Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum qarindoshlar. Hozir o'zingizga sunduğunimiz Doktor Necip El-Keylanining Türkistan keçilleri nomli tarixiy romanining Uyg'ur tarjimasi. Tarjim qiluvchi Roshangul Abdulim, Chashmzulal. Nashr qiluvchi Saja Islom tadqiqot markazi. Mas'ul muharrir Doktor Abdulaziz rahmatulloh. Beg'ishlama. Ushbu tarjima romanni Ana vatan muqaddas Sharqiy Turkistonning hurligi uchun barliqini fido qilgan aziz shahidlarimizning pak ro'yiga, kishan taqoqlar irodasini sundira olmagan azmatlarga, tog'larni makon tutgan, bo'shashmagan, bosh egmagan kurashchan mujohidlarimizga, ilgari ketganlarga, ketayotganlarga, kelajakda ketguchilarga, shahidona aziz diyorga, Sharqiy Turkistonning eng chet yaqinlariga, erlariga, ayollariga, oqsoqollariga va o'smirlarga, har bir g'ururliq hur qiz o'g'loniga, aziz Turkistonning qissasini butun dunyoga anglatgan Mustafa Murad Hazratga, Necip El-Keylaniga, shularning hammasiga bag'ishlaymiz. Sajiya. Kitobda tilga olingan ba'zi haqiqiy tarixiy shaxslar 1931-yildagi Qumul yig'iliq rahbari 1933-yili 12 noyabr Kashgarda qurilgan Sharqiy Turkiston Islom Jumhuriyati Jumhur raisi Xo'janiyaz Hoji Eminiyaz o'g'li. Turpan qo'zg'olonchilar rahbari Sharqiy Turkiston Islom Jumhuriyati generali Kashgarda turishliq 36-diviziya bosh qo'mondoni Mujohid Mahmud Mo'iti. Sharqiy Turkiston Islom Jumhuriyati boshqaruvchisi bosh vakil diniy ulamo Sabit Tamullam Abdulbaqi o'g'li. 1932-yili qurilgan Xotan Islom hukumati amiri Sharqiy Turkiston davosining xalqarolash boshlamchisi Muhammad Amin Bug'ra. 1944-yili 12-noyabr G'uljida qurilgan Sharqiy Turkiston Jumhuriyati tunji jumhur raisi Alixon To'ra Shakirxon To'ra o'g'li. Sharqiy Turkiston Jumhuriyati 2-jumhur raisi Ahmadjon Qosimi Nadir o'g'li. Altay qo'zg'olonchilar rahbari Sharqiy Turkiston Jumhuriyati Altay viloyati valisi Mujohid Osmon Batur Islom o'g'li. Majunning kishilarga qarshi Altayni qo'g'digan Mujohid Altay valisi qo'shimcha garnizon qo'mondoni Sharifxon To'ra Jangsqon o'g'li. Sadiq kommunizm jangchisi Sharqiy Turkistonning Xitoy Xalq Jumhuriyati tomonidan ishg'ol qilinishiga cho'ng rol o'ynagan atalmish Xinjiang o'lkalik hukumatining raisi Burhan Shahidi. Atalmish Xinjiang o'lkalik hukumatining siyosiy va harbiy rahbari Mustabid Jinshurin. Atalmish Zhonghua Mingo Xinjiang o'lkalik hukumatining raisi Wu Zhongshin. Atalmish Zhonghua Mingo Xinjiang o'lkalik hukumatining raisi keyin Xitoy kompartiyasiga o'tib olgan Zhang Jizhong. Milyonlagan Sharqiy Turkistonliklarning qotili 200lama atalmish Xinjiang o'lkalik hukumatining boshlig'i Xinjiang podshoyi Jallod Shingshisay. Muallif talantli adib Doktor Necip El-Keylani to'g'risida. Doktor Necip El-Keylani 1931-yili Misrning G'arbiya viloyati Sharshaba yezisida dehqon oilasida dunyoga kelgan. 1949-yili Tantada to'liq o'ttira diplomiga erishib, Qohira universitetining tibbiy fakultetiga o'qishga kirgan. 1955-yili musulmon qarindoshlar jamoatiga qatnashganligi uchun o'qish bitirish oldida qo'lga ilinib, 10 yillik qamoqqa hukm qilingan. Shu jarayonda turmalarda har xil qiynashlarga duchor bo'lgan. 1959-yili 2 putining paylari tortishib, sog'lomligi yaxshi bo'lmasligi sababidan qo'yib berilgan. Shuningdan keyin u universitet o'qishini qayta davomlashtirib, 1960-yili tibbiy fakultetni bitirgan. O'z kasbida mashg'ulotchi doktorlik xizmati bilan birga adabiy emgaklarini e'lon qilishga boshlagan. El-Keylani 1965-yili Jamal Abdun Nasir davrida yana bir qatim turmaga tashlangan. 1967-yili 6 kun urushi mag'lubiyatidan keyin qo'yib berilgan. 1968-yili vatanidan ayrilib, Arab Birlashma Xalifaligida doktorlik kasbida davom qilgan. Keyin Sahiya sog'lomlik madaniyati bo'limining mudiri bo'lgan. Keylani 24 yillik muhojirat hayotidan keyin 1982-yili Misrga qaytgan va oxirgi kunlarini savr chidam ishida rak kasali bilan elishib o'tkazgan. 1995-yil 7-mart kuni vafot bo'lgan va ona vatani Misrda dafn qilingan.
Necip el-Keylanining türmelerde tatqan mushaqqatlari uning zulm va zo'ravonlikni o'chkirish, mehr-muhabbat, keng qo'rsaqlik va insoniyatni hurmatlash qarashlariga cho'ng ta'sir ko'rsatgan. Shu jihatdan bu yuksak insoniy xarakter uning butun adabiyotiga singib ketgan. U ijodiyatlarining mo'l, sarxil va yorqinligi jihatdan hozirgi zamon islomcha adablarining oldingi qatorida turadi. U roman, proza, she'r, obzor, fikr ideya va tibobat sohalarida 70 dan ortiq kitob yozgan bo'lib, yozmalarining hammasida erkin parvoz qiluvchi talantli adib, shundaqla yaxshilik, fazilat, keng qo'rsaqlikdan iborat insoniy va islomiy qimmat qarashlarga chaqirg'uvchi edi. Adib Keylani din bilan fan, adabiyot orasida hech bir to'qinish yo'q. Agar bar deyilsa, islomga o'chmanlik qiladigan yoki islomning keng shariatini tushunmaydigan kishilar o'ydirib chiqargan to'qinish bor. Chunki islom fanga, adabiyotga qarshi turmaydi, balki uni targ'ib qiladi. Musulmon degan ruh va tandan iborat bo'lib, islomiy adab axloqlardan chiqib ketmasala, ruhiy va tinining arom va huzur elishini rad qilmaydi deb qaraydi. U nihoyat xushbichim va kamtar bo'lib, mutabassim, illiq chiroy, salmoq, kam so'z, yiroqni ko'rar, go'zal kelajakka ishonadigan, sog'lom logika, ravon uslub qatorliqlar uning har holatida, hatto qop-qorong'u kamerlardimi, zolim jallodlarning qamchilari ostidami uningdan ayrilmaydigan sifatlar edi. Adib Keylanimu Misrlik boshqa isil qarindoshlariga o'xshash yumoristik edi. Uning so'zlari, leksiyalari va yozmalarining hammasi yumoristik edi. U o'zining ijodiyat hayoti haqida mundaq deydi: "Men hayotimni shoirlik bilan boshladim. Faqatla she'r yozatdim. She'rlarimning ko'pinchisi siyosiy va hissiy she'rlar edi. Keyin hikoya romanga yo'tkilib, 2-Dunyo urushi mazgilini va uning Misr jamiyatiga, bo'libmi Misrning yezi sahrolariga bo'lgan ta'sirini ifodalaydigan Uzun yo'l degan romanim bilan Ma'arif ministrligining bir musobaqasiga qatnashdim. Bu mening tunji urinib ko'rishim edi. Natijada turmada turib mukofotga erishdim. Ta'limga romandagi ismim taxallus va shifr bo'lg'achqa, romanning bir mahbusning ekanligi faqat natija e'lon qilingandan keyin oshkorlandi. Arab va islom jamiyatining masalalarini tadqiq qilish haqida bir bo'lik qisqa hikoyalarni yozdim. Masalan, Arzul Anbiya, payg'ambarlar zamini, Qudusda namoyon bo'lgan Umar, Turkiston kechalari, Shimol giganetlari, Jakarta qizi qatorliqlar. Ahli salib urushlari haqida va'da qilingan kun romanini, islomning tunji davri haqida Hamzaning qotil romanini yozdim. Allohning dini uchun xizmat qilish mas'uliyatini har musulmon o'zining imkoniyati, iqtidori va kuchiga beqib o'rinlaydi. Adib va shoir doktor el-Keylani haqiqatanmi yaxshi yozuvchi edi. U o'zining adabiyotini dini uchun va dunyoning har yeridagi mazlum musulmon qarindoshlari uchun xizmat qildirgan edi. Uning hikoya romanlari, dramalari va she'r adabiyoti, hatto uning tibbiy kasbi hammasi Allohning roziligini ko'zlaydigan, islom va musulmonlarga izzat, musulmonlarning vatanlari uchun hurriyat va istiqlol talab qiladigan mushu cho'ng nishon va mushu buyuk g'oya uchun edi. Keylani islomning fikr ideyalarini go'zal yo'sinda o'ttirib qo'yib, islom tarixi va musulmonlarning realligini to'g'ri islomiy tasavvur bilan tushuntirgan utuqliq adiblardan bo'lib, bu hol xususan yosh o'g'il qizlarning, umuman butun musulmonlarning ko'ngillarida yaxshi ta'sirlarni qoldirdi. Turkiston kechalari romani haqida Adib Necip el-Keylani asarlarining bosh temasi islom dunyosining mavjudiyati va kimlik ko'rishidir. Turkiston kechalari nomli mazkur roman 1971 yil yozilgan bo'lib, asarning kirish so'z o'rnidagi qismida bayon qilinganidek, Necip el-Keylani hajga borganida Makkada tijorat qiladigan turkistonlik bir boboyning hayot hikoyasini o'z og'zidan anglaydi. Hikoya Sharqiy Turkiston xalqining qalbida chunqur o'rin olgan, Xitoy istibdotiga qarshi o'rlik izlagan Xo'janiyoz hoji yig'liqi bilan boshlab, Altay Bürkütü Osman Batur'ның köreşleri ve akıbeti yanıla Qızıl Xitayning çangilida qalgan ana vatanining 1930 yildan 1951 yillargacha bo'lgan qismatlarini bayon qiladi.
Buvayning haqiqiy kechirmishlaridan ta'sirlangan adib Keylani qalamini qo'lga olib, asliga sodiq bo'lib, joyida badiiy jonlantirishlar bilan bir adabiy roman yozib chiqadi. Roman mazmun jihatdan o'xshib ketadigan va Uyg'ur xalqiga tunishliq bo'lgan Uyg'ongan zamin 1988 yil nashr qilingan va Ana yurt 2000 yillar. Mushu romanlardan xeyli burun e'lon qilingan. Shundaqla chet elda hamda birinchi qo'l shoirning o'z og'zidan birinchi shaxs tilida har qanday tasqash va putashlardan xoli bayon qilingan hayot sarguzashtisining badiiylashtirilgan holidir. Necip el-Keylani hikoyani 1930-yildagi Xitoy istilosidan boshlab Uyg'ur qizga uylanish niyatida bo'lgan Xitoyning bir ofitser, qizning otasini bo'lsa Qumul amiri deb jonlantirdi. Sharqiy Turkiston xalqi 1884-yildan beri Xitoylarning istilasi ostida ezilmoqda. 1931-yildagi Qumul inqilobining pilsini tutashtirgan voqea haqiqatan bir Xitoyning bir Uyg'ur qizini majburiy nikohga ilishga tirishishidir. Lekin bu yuzsiz Xitoy bir ofitser emas, aslida 1931-yilning beshida Jinshurin tarafidan Qumulning Arturik noyisiga qarashli Shupulga joylashgan Eg'izga bosh boshqaruvchi bo'lib tayinlangan Jangoxu ismli bir Xitoydir. Qizi so'ralgan kishi saltanatli Qumul amiri emas, balki Qumulning 120 kilometr sharqiga joylashgan Shupulning durg'isi Salih Durg'u degan kishidir. Jangoxu zo'rliq bilan Salih Durg'uning Aysxon yoki Aynisaxon uyg'ongan zamin 169-yilda shuna qilinibdi ekan. Aysxon ismli qizini nikohga olmoqchi bo'ladi. G'ururliq Shupul Durg'usi Salih Durg'a va do'sti Uchbigi, Dehqonbigi, Charobigi, Suvbigi, Abduniyaz Mirab va atrofdagi ba'zi durg'ular to'yni ma'qullaydi va yerlik urf-odatlarga uyg'un to'y uyushtiriladi. To'y kechasi ayolchi kiyingan kelin Chimildiqda Jangoxuni, taladikilar Jangoxu bilan birga kelgan Xitoylarni naq maydonda yer tishiltidi. Shuning bilan Qumul tog'larida inqilob birdek portlaydi. Keyin Salih Durg'a va Abduniyaz Mirab qatorliqlar Xo'janiyaz hojiga bay'at qilib, inqilobda faol xizmat ko'rsatdi. Inqilob mag'lub bo'lgandan keyin Salih Durg'a Xo'janiyaz hoji bilan birga 108 kishi 1938-yilning oxirida o'ldirildi. Muallif Keylani Sharqiy Turkistonni shimolga joylashgan bir davlat, qizlarini sariqchach, ko'zi ko'k, xuddi Slav millatlaridek tasvirlaydi. Ba'zi dialoglarda dengiz to'lqinlari bilan elishish va qutqizish kemasi tilga ilinadi. Vaholanki, Sharqiy Turkiston dengizdan eng yiroq, O'rta Osiyoning kinikiga joylashgan, qizlari qunduz qarasi sochlari, qo'y ko'zlari bilan tasvirlangan bir yurtdir. Bulardan muallifning ehtimol texi yarashalashish degandek taraqqiy qilmagan 1970-yillarda cheklik imkoniyatlar tufayli Sharqiy Turkiston haqida atrofli quchurga ega emasligini, balkim hech qachon biriq boqmagan, hatto xarit yuzidami ko'rib boqmagan bo'lishi mumkinligini faraz qilishga bo'ladi. Shumi bir haqiqatdirki, badiiy asarlar reallikdan ustun turadi. Qalam egisi voqelikning texmi jonliq yoritilish ehtiyojiga qarab o'z tuyg'u tasavvurlarini qo'shib qo'ydi. Muallif O'rta Yer dengizi bo'yiga joylashgan Misr mamlakatida tug'ilib cho'ng bo'lgan biri bo'lish sifati bilan Misr va Arab dunyosiga tunishliq bo'lgan dengiz va shuningga aloqador tasvirlarni, shundaqla shimol ellarining xalqlarining tipik tasvirlarini qo'llanishi nihoyat normal ahvol deb tushunishga bo'ladi. Muallif balkim Turkiston nomidan chiqib turib, Turkiya turklarga o'xshatib qolgan bo'lishi mumkin. Muallif yana bir yerda Xitoy ofitserining Afyun urushini boshdan kechirganligini e'lon qiladi. Halbuki ikkinchi qatimliq Afyun urushi 1860-yil oxirlashgan bo'lib, romandagi tarixiy davr bo'lgan 1930-31-yillardan 70 yil burungi voqeadir. Demak, Necip el-Keylani Xitoy tarixidagi ikki qatimliq Afyun urushidan xabardor, ammo tarixiy davr haqida xatolik yo'l qo'ygan. Adib Necip el-Keylani mazkur romanda bayon qilgan tarixiy voqealarning ilgari-keyinligi, inqilobchi tarixiy shaxslarning ismlari va voqealarning chinligi cho'ng jihatdan to'g'ri bo'lib, ba'zi inchik tafsilotlarda yanglishib ketishi aslida o'ziga tamoman notanish bir aloqada qalam tavratgan biri uchun saqlang'ili bo'lmaydigan bir ehtimollikdir. Romanda avtor hikoyani Qumul shahar ichidan, Qumul Vangning sarayidan boshlaydi. İnqilobni boshlaganlarning birining Qumul amiri ekanligini ilgari suradi. Ammo tarixiy yozma manbalar va
iz, O'yg'ongan zimin qatorliq tarixiy romanlardimi o'z davridagi Shah Maqsud Vang yoki o'g'li Qo'rchoq Nazar Vanglarning hech qachon xalq tarafdori bo'lmaganligi bayon qilinadi. Mazkur romanlar yoki vatanda e'lon qilingan mavjud yozma manbalarni kommunist tarixchiligi va adabiyotining feodalizmga qarshi maydonining taqozosidan burmalanganmikin desak, 1949-yili vatandan hijrat qilib chiqib ketgan o'z vaqtidagi Xo'janiyaz oilaning kotibi marhum Hamidullah Muhammad Turpani o'zining Turkiston tarixi, ya'ni 1931-yildan 37-yilgacha bo'lgan aralıqdagi Turkiston inqilobi tarixi nomli asrida iz va O'yg'ongan ziminning maydonini tasdiqlaydi. Shunga Uyg'ur o'qirmanlarini qaymoqtirib qo'ymaslik uchun asardagi faqatla Qumul amiri Bekka, Qumul sarayi Bek qasriga almashtirildi. Romanda yana ba'zi bir haqiqiy tarixiy voqealarga aloqador xato ma'lumotlar bo'lib, muhimroqlaridan G'ulji qurilgan Sharqiy Turkiston Jumhuriyatining qurilish tarixi 1945-yili deb berilgan bo'lib, to'g'risi 1944-yili 12-noyabrdir. Romanning bosh personaji Mustafa Murat Azrat, ma'shuqi Cho'lpon, og'aynisi Mansur Durg'a, Razvangul, Xitoy saqchilar Chilli, Bavding, Satrash Abdulxoliq qatorliqlar muallif tarafidan yaratilgan personajlar bo'lib, Beg, Og'joyim va Bek qizi, Xo'janiyaz hoji, Sharifxon To'ra, Alixon To'ra, Ahmadjon Qosimi, Osmon Batur, Muhammad Emin Bug'ra qatorliq ijobiy shaxslar va Xitoy ofitser Jin Shurin, Shing Shisay, Wu Jongshin, Jang Jijong qatorliq ishg'olchi Xitoylar, qonxo'r istixborotchi Seydaji, boshliq pushajlar, Burxon Shahida qatorliq kommunistlar haqiqiy tarixiy shaxslardir. Romandagi ba'zi mazmunlar tarixiy saboq nuqtasidan bugungi qismatlarimizga intayin yorqin selishtirim bo'la oladi. Birinchi, romanning tunji temasi bo'lgan 1930-yillarda Sharqiy Turkiston qizlarining Xitoylarga atalmish qonunliq nikohga zo'rlanishi, ya'ni bu qismat 1933-yildan 44-yilgacha bo'lgan aralıqda hukm surgan Jallod Shing Shisay davrida texim avjiga chiqqan. Atalmış xalqlarning erkinlikka tarafdori bolshevik ruslar yoki tajovuzchi Xitoylarning har fursatda bir xalqning g'ururi bo'lgan xotin qizlarga ko'z tikkanligi, hatto ruslarning Sharqiy Turkistondagi nasllik sog'liqlarini tinch qo'ymaganligini, Shing Shisay davridagi majburiy ishpiyonlik va buning natijasi bo'lgan ota boladan, aka inidan xotirjam bo'la olmaydigan o'zaro ishonchsizlik, xohlagancha odam tutish, to'qilma bahonalar bilan turma lagerlariga qamashlar. Shing Shisay va Rus kommunistlarining razil abtibashlaridan biri bo'lgan ijtimoiy axloq dushmanligi, ayollarga chin ma'nodagi hurmatdan yo'qsul ekanligi nihoyat ro'shan o'tirib qo'yilgan bo'lib, Cho'lpon xarakterining o'zini qurbon qilish badaliga Bek qizi va oilasini qutqizib qilishi. Gerçi ko'rinishda bo'lsa-mu iymon etgan Bovding xarakteri bilan bir yashash jarayonida aroq o'rganib qilishi. Shing Shisay yoqtirib qolganlik uchun Oltay tarafdan elib kelingan, faqatla oilasining zavolini xohlamaganlik uchun Shingning ish pushqin chiqarishiga ishlab kelgan yosh qiz. Mansur Durg'aning ayolining oyoq osti qilinishi, kommunistlar besib olgan rayonlardagi ayollarning kiyim-kechak islohoti qatorliq oz ammo ibratli misollar orqali kommunistlarning naqadar nomussiz ekanligi, bu xil noinsoniy hokimiyat tuzilmasi ostida Sharqiy Turkiston xalqining naqadar ig'ir kunlarini boshdan kechirganligi bayon qilinadi. Halbuki bu faqatla kelmasib ketgan o'tmish emas, balki bugungi kundami buningdan kam qolmaydigan qo'rqinchli manzillar Sharqiy Turkiston zaminidan ko'tarilgani yo'q. Kunimizdami Sharqiy Turkistonda majburiy millatlar ittifoqligi ulgulik oilalari, tuqqandarchilik, atalmış tarbiyalash markazlari nomidagi lager va turmlarda erkidan majburiy mahrum qilingan qiz ayollarga, hatto erlarga qilinayotgan inson qalbidan chiqqan zulm haqorat, milliy xo'rliq, urf-odatga, diniy e'tiqodga, jumladan tiriklarning masjid jamoalariga, o'liklarning qabr mozorlarigacha qilinayotgan dafsandichilik, Sharqiy Turkistonda yoki Xitoy o'lkalaridagi korxonalarda majburiy arzon maosh bilan xizmatga selish, zamonning ne'matlaridan bo'lgan tor aloqa imkoniyatining xalqni ta'qib ostiga olishda foydalanishdek siyosat az kam 100 yildan keyingi bugungi kundami qonxo'r Shi Jinpingning rahbarligi va Jallod Chinchangoning bevosita yetakchiligida qayta o'tirib chiqdi. Bu musibat qarorlar kunimizdami Sharqiy Turkiston xalqi orasida haddidan ziyoda ehtiyotchanlik, dardini ichiga yutish, dunyo tugul eng yaqinig'imi anglatolmaslik, eng ig'iri
din, irq va madaniyat farqiga parvo qilmay ching tutilayotgan majburiy to'ylashish oz bo'lmagan Sharqiy Turkiston qizlarining va ularning ota-onalarining qanishiga sabab bo'lmoqda. Ikkinchi, romanda Sharqiy Turkiston xalqining o'z g'ururi va ar-nomusini qo'g'dash uchun Xo'janiyaz hojining atrofiga uyushib qilgan janglari. Jangga aktiv ovoz qo'shganlarni Uyg'ur yoki Qozoq, O'zbek yoki Qirg'iz demay, birli kimlik musulmon Turkistonlik salohiyati bilan ifodalab, xalqimizning azaldan beri tar doirada millat, qabila ayirmay, Turkiy musulmonlik kimlik ostida hur va ittifoq yashaganligi faqatla Misrlik adib Najib Keylanining adabiy tasviri bo'lmasdan, aksicha tarixnomalardami doim uchraydigan bir haqiqatdir va buning eng yorqin misoli 1933-yili Qashqarda qurilgan Ma'arif noziri O'zbek, harbiy qo'mondoni Qirg'iz bo'lgan Sharqiy Turkiston Islom Jumhuriyatimizdir. Ammo bugungi kunda bizlar Sharqiy va G'arbiy Turkistonda kommunistlar o'rnatgan necha avlod qizil ma'arifning natijasida Turkiston xalqini turli millatlarga ayirib, biz va ular deyishga boshladik. Eng muhim bo'lgan tigi bir turk, dini bir musulmon qavm ekanligimizni hammamiz unutib, tar millatchilikda jahillarcha azvaylamoqdamiz. Sovet ittifoqi parchalangandan keyin G'arbiy Turkistonda qurilgan Qozog'iston, Qirg'iziston, O'zbekiston qatorliq 130 millat yashasimi birli millat nomi bilan qurilgan jumhuriyatlarga qarab bizmi Uyg'uriston quramiz degichilar Uyg'ur xalqining butkul Turkiston tarixidagi madaniy va ma'rifiy o'rnini tar doiraga tushirib qo'yayotganligini, behuda tar millatchilik qilayotganligini to'nib yetilmaganligidan boshqa narsa emasdir. 3. Adib Najib al-Keylani asarlarining bir aloyiligi islomiy kimlik, sog'lom e'tiqod bakrak oldingi planga qo'yilganligi bo'lib, bu asardami Sharqiy Turkiston mujohidlari va rahbarlarining kallasida nihoyat aniq bo'lgan islomiy mavqe intayin ustulik bilan aks ettirilgandir. Asarda tilga olingan tarixiy sharoitda vatanimiz garchi zamonaviy ma'arif texi yangi bir surishga boshlagan, an'anaviy ma'arifmi nisbatan tar doirada va keyinda qolgan bo'lishiga qaramay, Xo'janiyaz hoji, Sobit Damullam, Sharifxon To'ra, Alixon To'ra va Osmon Botirlarning ummat yangi kuchlik, islomiy ilm asoslari mustahkam, xalqaro masalalarga qarta bor imkoniyat doirasida aloqador bo'lish va tangsashda o'z zamonasiga nisbatan qobiliyatli kishilar edi. Gerçi inqilob xeyli uzun davomlashgan bo'lsa-mu, shu davr sharoiti, xalqaroliq manfaatlar Sharqiy Turkiston xalqining orzusiga qarshi qo'dalganligi uchun oxir oqibatda mag'lubiyatga uchrab, vatan munqariz bo'ldi. 4. Keylani Kalkunda Xitoylarning Sharqiy Turkistonni kengaymichi chorliq Rossiyasidan keyin soxtipaz bolsheviklarning G'arbiy Turkistonni bosib olganligini tilga olish orqali azaliy qon qarindosh va dindosh Buyuk Turkiston xalqining majburiy ayritilganligini Imom Buxoriy, Farabi, Ibn Sina va olim Biruniylarning ona vatanini arab dunyosiga tunishtirgan. Gerçi bolşeviklardan qaçqan G'arbiy Turkistonlik ziyoli ulamolarning hikoyasi tilga ilinmagan bo'lsa-mu, o'z vaqtida 1949-yili atalmış Azodlik armiya Sharqiy Turkistonni bir pay o'q atmay istilo qilishdan burun Stalinning qonliq siyosatidan qaçqan nurg'unlagan ziyoli, adib va ulamolar, jumladan asli ushluq o'zbek ulamo, sobiq Sharqiy Turkiston Jumhuriyati raisi Alixon To'ra Sag'uni Sharqiy Turkistonda panohlik erishgan edi. Vaholanki, bugun mustaqillikqa noil bo'lgan bu zamonlarda qurilgan hokimiyatlar kommunist Xitoy hokimiyati bilan ig'iz burun yalishib, panohlik tilgichilarga kun ko'rsatmayotmoqda. Roman badiiy tasvir va adabiy til jihatda intayin muvaffaqiyatli yozilgan bo'lib, Tundi nashrdan buyanqi oz kam yarim asr ichida turkcha, inglizcha qatorliq nurg'un tillarga tarjima qilingan. Romanni haqiqiy qahramonlarga, asli taqdim qilinish kerak bo'lgan Sharqiy Turkistonlik o'qirmanlarga armag'on qilish vaqti nihoyat yetib keldi. Asar arab tilidan bevosita Uyg'ur tiliga tarjima qilingan bo'lib, romanda tilga ilingan haqiqiy tarixiy shaxslardan Sharqiy Turkistonlik mujohidlar, istilochi Xitoy tajovuzchilari va ularning kommunist gumochchilaridan ba'zi shaxslarning haqiqiy rasmlari mazkur Uyg'urcha tarjimaga xos qilib, kitobning boshida qo'shimcha qilib berildi. Roman ichidami mazmuniga munosib ba'zi bir tarixiy suratlar qistirildi. Tarjimada qo'ldan kelishicha asliga sodiq va ayni fasohatda ifodalashga tirishildi. Ammo tillar orasidagi muqarrar farqlar tufayli yanala savalliklarning xoli bo'lolmaslik tabiiydir.
Bu barada har bir o'qirmanning to'g'ri tushunishiga havola qilamiz. Sajiya Islom tadqiqot markazi 2020 yili İstanbul. Musulmonlar o'z yurtlarini bilmas bo'lib ketdi. Muqaddas Makka shahri har yili yuz ming'an hojilarga quchoq ochadi. Xilma-xil irq va millatlardan musulmonlar Kabe'nin etrafına toplandı. Afrika'dan kelgen qora tenlikler, Avrupa ve Amerika'dan kelgen ak tenlikler, Asya tağlarını işip kelgen seriq tenlik Müslümanlar, Araplar, Farislar, Türkler, Pakistanlıklar, Afganlar top bulup gelişip Kabe'nin etrafında tekbir ve tehlil sadalarını yanıtladı. Hemmisi ushbu muqaddas uyning etrafida tavob qilib, Safa bilan Marva orasida sa'yi qilib Hz. İbrahimning maqomida namoz o'qiydi. Zemzem suyidan bir qancha yutum ichib olish uchun bajoyiki bir-birlari bilan beslashadi. O'xshamagan taraf turli yo'llardan kelib, bu muqaddas kesishish nuqtasida jam bo'lgan bu mo'minlar o'zlariga xos rang va tillarni namoyon qilishadi. Ammo bir narsa hammaga o'rtaq ekanligini o'ylashandir. Allah'a ve Resulü'ne ve kitaba bo'lgan chin iman. Eşim namazını o'qib bo'lgandan keyin Makka Mukarramda turayotgan uyimga qarab mangdim. Arqa yo'llardan, tar ko'chalardan aylib me'matatdim. Bu arqa ko'chalarda tasvirlar, jaynamozlar, har xil bezalgan bosh kiyimlar va duo kitoblari qatorliq narsalar sotilibdi. Do'konlardan birisi kirib o'tirdim. Do'konlarning chiroyi turqi rengroyidan 70lardan oshganligi va o'ziga xos talaffuzidan uning arab emasligini taxmin qilg'ili bo'libdi. Bir tarafdan chiroyli tasvirlarni ko'rgach, "Nereden bo'lasiz?" deb so'radim. Qayg'uga o'xshab ketadigan bir ifoda bilan lappida birni qarab qo'yib, "Allohning kang yurtlarining biridan" dedi. Tushundim, ammo qaysi davlatdan deysizkin? Yoshga to'lgan ko'zlar bilan yana bir qitim qaradi. Titrangi bir o'sinish bilan qo'shib, "Turkiston" dedi. Azroq o'yinib olgandan keyin qayta so'radim. Turkiston degan Turkiyaga qaramdi. Meyusada kulimsirab turib, "Musulmonlar o'z yurtlarini bilmas bo'lib ketdi" dedi va "Nima ish qilasiz?" deb so'radi. "Misrda doktorman." "Demak, shon shavkatlik Al-Azhar joylashgan davlat yashaysiz va Turkistonning neligini bilmaysiz deyli. İmam Buxoriy, Ibn Sina, Farabi ve Biruni'ni bilmay qolmaysiz aqcha." "Albatta bilaman." Ana shular mening yurtimdan." Onundan keyin Mustafa Murat Hazrat ismli bu müsbit kishi menga Turkiston va Turkistonning beshidan o'tgan ko'lpatlar haqida so'zlab berishga boshladi. Turkiston shimolga joylashgan bir davlat bo'lib, mustamlikchilar bu go'zal yurtni Sharqiy Turkiston va G'arbiy Turkiston deb ikkiga bo'ldi. Ruslar G'arbiy Turkistonni ishg'ol qilib, Sovet ittifoqiga qo'shib oldi. Sharqiy Turkistonni bo'lsa Xitoylar bosilib o'z chegaralariga qo'shib oldi va yangi chegara ma'nosida Xinjiang deb ism qo'yib oldi. Ya'ni bütün Türkiston sotsializmning ikki temir panjasi ostida yezilishga boshladi. Shunday qilib, Allohning nomi zikr qilinadigan sharafli tarix va ko'z qamashtiruvchi madaniyatlar yaratgan ulug' bir qadim islom diyorini nobud qilishdi. Turkiston ikkinchi Andalus bo'lib qoldi. Musulmonlarning nihoyat ibratli bir xatosi o'z tarixlaridan cho'rtli degidek bexabarligi va dunyoning har qaysi joylarida yashaydigan mo'minlar haqida asosan bir narsa bilmasligidir. Ya'ni musulmonlar bir-birlari bilan aloqasi yo'qdek yashaydi. Oppoq soqollari titrashga boshlagan edi. Shunday bo'lsa-mu, gapini davom qildi. Menga yaqinroq kelib, "Choy ichimsiz?" deb so'radi. "Ichay, lekin hayot hikoyangizni boshdan anglag'im bor", dedim. Navisi bo'lsa kerak, bir bolaning qo'lidan bir piyola choyni ilib, ichgach gapini davom qildi. "Hayot hikoyam qayg'u-hasrat, dard-alam va iztiroblardan to'lgan. Har yili bu muqaddas tuproqqa ming'lagan kishi kelib, haj farzini ado qilib, yana bir necha kundan keyin kelgan yo'llar bilan qaytishadi. Haj degan musulmonlar qandoq kelgan bo'lsa, shundoq ketishlar uchun faraz qilinadi ekanmi? Men undoq qaramayman. Bu muqaddas diyorning ziyoratchilariga o'rg'oq va bo'lqasida ezilib, ingrayotgan bechora musulmonlarning hikoyasini anglatmaymanmi? Deganingizdek bo'lsin. Oqshomliq ko'rishaylik. Men bir necha kitob ekelay va sizga uzun hikoyamni so'zlab beray. Men bu yer turg'anim bilan yeshil yurtimning muqaddasligi tangirtoq ko'z oldimdan ketmaydi. Sizga Pokiston bilan Turkiston orasidagi Pamir tog'lari, Chumbel romanlari yirtib tashlangan ayollar, zamonaviy maktablarda dinsizlik bilan tarbiyalanib, manqurtlashtirilgan bolalar, batil va yolg'onlar orqali dini va tarixi unutildirilgan yoshlar,
Çeylengen munbar ve kubbeler Sibiryaga sürgün qilinib, kishining aqli ko'tarmaydigan qiyin qistoqlarga duchor bo'lgan kishilar haqida so'zlab berishga kirishiman. Men bir Sharqiy Turkistonlik. Emese hikoyamga boshdan quloq soling. 1930-yili. Shu yili Xitoylar tarafidan ishg'ol qilingan Qumulda yashaydik. Ishg'oldan keyinla bir Xitoy ofitser bu rayonning haqiqiy hokimiga aylangan, hamma ishlar uning deganidek bo'lishga boshlagan edi. Qayg'u Sharqiy Turkistonlik musulmonlarning o'rtaq tuyg'usiga aylangan bo'lib, haqiqatni ko'ra olganlarning ko'zlaridan alam va hasrat qo'yiladi. Bichara Qumul beglari bo'lsa, namda bor, amalda yo'q qo'rchoqlarga aylangan bo'lib, qasr saroylarida bicharalarcha bar bilan yo'qning orasida yashayotdi. O'z ko'zim bilan shohid bo'ldimki, Xitoylar top-top bo'lib, Qumul shahri markaziga qarab yiqyotdi. Xitoy hukumatimi bulab talagan mal dunyolar bilan bu oqqullarning shaharga yerlashish uchun sharoit hozirlayotdi. Uy selib, do'kon ochib va dangsaroylarni barpo qilib, ularning o'rnashilishiga yordam qilyotdi. Yeshim 25 atrofida. Masjidda Qur'on Karim yodlab qori bo'lgan, arabcha va turkicha o'qib yoza oldim. Endi Xitoy qo'shni bo'lg'achqa Xitoychani biletdim. Bizga yaqin bo'lgan u vaqtda Sovet mustamlikasi ostidagi Mo'ng'ullarning tilini biletdim. Chingizxon va avlodlari hukm surgan u zamonda har soatga nurg'un qahramonlarning hikoyalari tillarda daston edi. Bir kuni Xitoy ofitser butun yurtni titritib, ostini ustidan qilib o'tadigan bir uqtirish e'lon qildi. Bu uqtirishga ko'ra har bir Sharqiy Turkistonlik e'tiqodlariga har qancha yot bo'lsa-mu, o'zlaridan qiz so'rab kelgan har qanday bir Xitoyga qizini berishga majbur edi. Zaminning ishg'oli, mustamlika vaqtlik ish edi. Dushman bilan qayta jang qilishdan bosh tortmasaqla, hamon bir kuni ularning qo'rg'ini yimirlatdi. Lekin xalqning jonidan aziz ko'radigan e'tiqodiga qilingan buzg'unchilik, diniga qaratilgan masxara, qimmat qarashlarga keltirilgan haqoratlar chidab turg'ili bo'ladigan ish emas edi. Xitoy ofitser bichara Qumul beglaridan birini chaqirtib, "Janobingiz bilan tutqun bo'lish niyatim bor", dedi. Begning chiroyi tatirib, qo'llari titrab ketdi va andisha aralash. "Sizni bilasiz qo'mondan, bu mumkin emas", deb javob berdi. Xitoy ofitser masxaralik kulib tashladi va "Men mumkin emas deganni bilmayman, bek janoblari", dedi. "Bu degan Allohning buyrug'i. Qalblarning ishlariga ilohlar aralashmasin. Men qizingizni yaxshi ko'rib qoldim. Almisaqdan beri Fatihlar fatih qilingan xalqning e'tiqodiga hurmat qilib kelgan. Bundaq gaplarga men ishonmayman. Hammasi afsona. Lekin bu bir musulmon uchun o'lgandan battar." Ofitserning yuzi g'azabdan qizarib ketdi va "Qaror bergichi sen emas, qizim. Darhol berib qizim xabar ber. Javob berish uchun bir necha soatlar vaqtim bor", deb gapni kesib o'tdi. Beg beshining ichimi, teshimi qatgan holda talava chiqdi. Atrofida bo'layotgan bu paskashliklarni o'ylab berib, shuncha keng saroy uning tor kelishga, jinini iskanjaga ilishga boshlagan edi. Ayoli va bolalarining yuziga qanday qarar? Hayot nima degan qidirsiz-a? Bu rezilliklarni ko'rmaslik uchun tog'larga chiqib, vahshiy hayvonlarni do'st tutib, o't-cho'p va novot yaproqlarini yeb jon saqlasinmi? Zulmga uchragan ojizlarning kuni nima degan ta'sir? Lekin Raurus kuch-quvvat, nupuz va sha'ni shavkat egisi bir begning qo'lab tushgandan keyingi kuni texmi ichinishq bo'lishi kerak. Beg qasriga kirdi. Tarixiy qilishlar dardu iztirob ichida sanglab turardi. Tamdiki ishquruq mintiqlar sesiq taab o'xshab qolgan edi. Ajdodlarning tarixini beayni to'pib besib ketgan varaqlar orasida uyquga g'arq bo'lgan edi. Ag'achayim yaqin kelib bo'sh ovozda "Nima ish bo'ldi?" deb pichirladi. Ko'zlari yosh yo'qibek ayoliga qarab, "Alloh bizga nima kunlarni ko'rsatarkin", dedi. Erining nima demoqchi bo'lganligini anqara olmagan Ag'achayim, "U yerda o'zlariga biror adabsizlik bo'lmagandu. Mening ko'zimga bu Xitoylardan biror yaxshilik kelgandek ko'rinmaydi." "Allohni tanımagan ekan marhamatning nima bilmaydi shu." "To'g'ri deydilar. Xitoy ofitser qizimiz bilan to'y qilaman deydi." Beg ishini mushuk atlagandek tutildab, nima qilishini bilolmay qolgan edi. Yuqori ovozda qizini chaqirdi. "Qizim, bu yoqqa kelsizlar." Beg kirpiklari orasidan sirg'ib chiqqan yosh chamchilarini surtgach qizga, "Qizim,
İflas qilgan o'zlari bilan to'y qilaman deydi. Bu mumkin emas. Bilaman. Shundaqmi yana so'rab boqay. O'zlar qo'shiliblar. Qiz qulqiga ishongan holda dadasiga qarab, Nima da'vatlar dada? dedi. Turkistonlik bek zo'rg'a kulimsirdi. Yuzi qip-qizil edi. Hozir tetiqsizliklar bek ko'p. Hayotning o'zini bilmadi. deb javob berdi. Lekin meni uning bilan to'y qilg'im yo'q. Uning o'zlari bilan to'y qilg'usi bor ekan. La'natga ko'r qavon. La'nat doimo mag'lub bo'lganlarni topadi. Qaysi qonun, qaysi din o'z xohlamgan bir qizni to'y qilishga zo'rlaydi ekan? Yangichi bilan yamanguchi o'rtasidagi munosabat qoida tuzum yoki erkin iroda deganlarni ko'zga ilibmi qo'ymaydi. Andın bek etrafiga iztirob bilan qarashga boshladi. Atrofdagi havo jon qapsini qamallab, nafs qilgandek his qildi. Dasturxonning bir burchini g'azab bilan ching siqimlab olgan edi. Yana qayta so'radi. Qo'shiliblar, qo'shilmamlar. O'lsammi qo'shilmayman. deb javob berdi qizi. Nemishqa? Chunki Allohning buyrug'i Xitoyning buyrug'idan ustun. Bek bo'yga yetib qolgan qizini qoyillik bilan ching quchoqladi. Qizining mas'ulg'ichi go'zal ko'zlariga qarab turib, gul bergidek yumron va g'uborsiz yuzini siyladi. Qiz esa deb yig'lab turib, Aqlim yetmaydi dada. Bir kichik qizning bundoq bir ishga zo'rlanishiga, dar maydoniga menish buningdan ming marta oson. dedi. Bek qizining namdalgan kirpik va mangzillarini surtdi. Sapsariq va yumshoq sochlarini siyladi. Ondan yerga qattiq birini tepdi va Hargiz yo'l qo'ymayman. deb vaqiradi. Og'ichoyim titrak ovozda Bu ishni yaxshi bajarib qilmasak bo'lmaydi. dedi. Bilaman. U Abdullah yig'liginiga tandirmaydi. Shundoq, texmo qattiq qo'lliq qilishga boshlaydi. Xitoy ofitserlarni o'zlari bildilar. Hamon oiladan kelib yana nima taqirdi shu. Nihoyat ketsa jinim ketar. Hamini bir o'lim. Men baribir yashaydiganni yashab bo'ldim. Og'ichoyim tasdiqlagandek hazrat bilan beshini langishdi. Turkistonlik bek yuqori ovozda Mustafa Murod. deb chaqirdi. Labay begim darhol ichkari kirib yerga qarab turdim. Mustafa, duat qalam tayyorla. deb buyurdi. Baja keltirishim bilanla begimiz o'ltirib Xitoy ofiseriga xat yozishga tutish qildi. Maktubga munolar yozilgan edi. Ey zafar quchgan qo'mondan, janobingizning orzusi tamoman fiqrning tish batmaydigan bir ishdir. Chunki dinimiz buningga yo'l qo'ymaydi. Uning ustiga qizimmi hozir to'y qilishni xohlamaydi ekan. Janobingizni aqidamga bo'lgan sadoqatimni to'g'ri tushundi deb o'ylayman va ishonamanki, Esilzodi bir Xitoy qo'shnisining diniy e'tiqodiga sil qaraydigan, urf-odatini inkor qilib, qoida usullarini ko'zga ilmaydigan ishni qilmas. Shundaqla bu voqea Xitoy kattalarining va g'olib armiyasining diqqatini tortib ketmas. Bundaq arzimas bir ish bütün shaharlarni moddiy va siyosiy jihatdan qo'lga tutib turgan sizlarga ziyon yetkazolmadi. Qo'rqinchim shuki, bu qaroringizda ching turish Turkiston va Xitoy xalqlari orasidagi tarixiy munosabatni buzg'usi ig'ir oqibatlarga sabab bo'lib qolmag'ay. Mabodo Turkistonlik qizlarni Xitoylar bilan to'y qilishga zo'rlaydigan bu qonunni obdan ko'zdan kechiradigan bo'lsak, ig'ir xatolik va xavfga yo'l qo'yilganligini ko'rib olamiz. Bundaq ish orqali asla sizga tahdid selish niyatida emasman. Maqsadim aniq. Do'stlikning o'rnatilishi va butun yurt davasida asoyishlik barpo qilinishi uchun bu intayin muhim va keraklidir. Iroda va qarorlaringizni qayta ko'zdan kechirishingizni umid qilaman. Shundala xatarni texmi aniq ko'ra oladiganligingizga ishonchim komil. Salom va yaxshi niyatim bilan Qumul Beglardan 1930-yil dekabr. Xabarlar paxalliq toshqan uchqundek tez suratda qasrning qilin tomlaridan olqib, shaharning bulung puchqoqlariga yeyildi. Ayollar uylarda mushaqda pishirilishadi. Erlar g'amga patgan holda kelib chiqqisi ayonchilik oqibatini kutib o'tadi. Zemin mustamlikasi qutulish fursati kelguchilar davomlashadigan vaqtlik bir ish edi. Lekin bu zemin ustidagi kishilarning xususiy ishlariga bu darajada aralashish, ar-nomus, izzat sharaflarga qo'l so'lish bo'lsa, xatarlik oqibatlarini keltirib chiqargan ish edi. Xitoy qo'mondan Begning xatini qo'limdan ilib o'qiblar, chiroylari o'zgarib ketdi. Maktubni g'azab bilan purlab yerga etib, ustiga tukirib etdi va men qarab, Begimga yetkoz, kichik bo'lib ahmoq etsin. Bu qonunga uloqda atimiz so'nggi o'shanning qonunlari. Yer yuzida uning qonunlarini amaldan qoldira oladigan hech qanday kuch yo'q. deb vaqiradi. Shu kechasi begimiz zindonga tashlandi. Shahar texi tungilli urushda shahid bo'lganlarga yig'ilganidek bu voqeaga yig'ildi.
Ko'p qism avom xalq bu voqeadan keyin tushundiki, Xitoylarning hujum va mustamlikasi hargizmi nuqul oldi zamin islohsi bo'lmasdan, ularning texnik xatarlik g'arazlari bor edi. O'xshash ishlar o'xshamagan shakllarda kommunist ruslarning ishg'oli ostida qolgan G'arbiy Turkistondami yuz beryotdi. Bu voqealardan keyin Turkistonlik yosh qizlar Xitoy askarlarining va bu yerga yerlashish uchun kelgan Xitoy aqllarining qo'liga o'lja bo'lib tushib qolmaslik uchun o'zlarini amriga oladigan musulmon ellarni izlashga boshladi. Bu asnoda mening beshimdan bir ish o'tdi. Bir yilning yoqi qasrda xizmatchilik qiladigan bir qizni yoqtirib qolgan edim. Lekin u mendan o'zini qochirib, to'y taklifimni rad qilib kelyotdi. Ko'zi yuqori mansabdagilarda edi. Men bo'lsam, odam oyoq uzilmas qasrdagi oddiy bir qo'g'diqchi edim. Bag zindondan qilingandan keyin ko'z yoshlari yomg'irdak to'kilgan holda yanimga yugurib kelib, yolvorishga boshladi. Mana men keldim, meni amringga ol. Sendan o'tinay. Bagning holi meni qayg'u alamga patqizgan bo'lib, dunyo va uning ichidagilardan so'plab ketgan edim. Shunga yuziga zarda bilan qarab baqirdim. Ko'zimdan nari tur, Cho'lpon. Balkim dilingni ranjitgandiman, lekin seni yaxshi ko'raman. Bütün xayolim zindondagi bagda edi. Yurt cho'nglarimizning put-qo'llari zanjir kishanlari bilan bog'lanib, qullardek so'rilishini tasavvur qilish og'ir kelyotdi. Bu men umr bo'yi unutolmaydigan bir ko'rinish bo'lsa kerak. Shundaqdimi, begimiz Xitoy gundupaylarining orasida beshikdek mag'rur turardi. Sukutida isyon, taslimiyatida shivirg'on va keskin biqishlarida qonliq nido bor edi. Ko'n mahbubam. Nimishqa qolmaysan Mustafa? Nimani kutyapsan? Xitoydan birisi kelib, meni o'lcha ilib, bo'zaq qilsa, umringning oxirigacha pushaymon qilasan. Xorlangan g'ururimning uchun elayotgandek majburlangan to'yga men qarshi dedim. Hey sarang, hem arzuyun amalga oshadigan, hem meni quzadigan, hamda nomusimiz, dinimiz qo'g'dildigan ish tursa, nima deb unumaysan? Uningga qaraganimda ko'zlaridan yoshlar quyulayotdi. Yig'lama deb baqirdim. Ishonsam, hech kimning chiroyi qarg'im kelmaydi. Nagil qarasam qon yosh. Bundaq hayot qandoq chidiqliq? Bilib ol. Begimiz zindondan chiqmoqcha o'ylanmayman. U menga yaqin kelib pichirladi. Hey ahmoq, begning davri oyoqlashdi. Kelachagingni zavolga yuzlangan, erib ketib borgan sultonatga bog'lab qo'yma. Bilikidan tutib ittirib etdim va mana bu xiyonatning dal o'zidir, Cho'lpon dedim. Xato tushunib qolding Mustafa. Men begimizni va oilasini jinimdinmi aziz ko'raman. Lekin saqlaymiz deb fursatni qochirib qo'ysak bo'lmaydi. Buni begimiz muxoliman bo'ladi. Uning taklifiga qiziqmagan holda u yerdan ketdim. Saroyni qayg'u bulutlari qoplab olgan edi. Og'joyim elishib qolgandek u yoqdan bu yoqqa menib yurardi. Osh taomdanmi qolgan edi. Bollari va o'roq tuqqanlari qayg'u asratga patgan holda o'ltirishadi. Bek qizi bo'lsa qasrning qalin gilimlar bilan bezalgan yasadoq ayvonida turib o'z-o'ziga to'yga ma'qul deb berib o'ltirvasan-chi deyotdi. Uning bu gapiga hech kim quloq solmaydi. Lekin o'zi bu xayolini qayt-qayt o'ylayverib, texmi beyitib, planlab to'xtamaydi. Og'joyim farosatli ayol edi. U oxiri qizini mo'risini tutib o'ziga qaratib, "Ishlar sen o'ylagandan jiq murakkab o'tam", dedi. Ertesi Qumul shahri odamni seskandiradigan ko'rinishlarga alam va g'azabga to'lib teshib boshladi. Turkistonlik qizlar Xitoy askar va oqqullar bilan to'y qilishlari uchun yo'llarda so'rilib elib minayotdi. Qarshi chiqqan dadalar o'shining ketkichi qamchilanatdi yoki miltiqning paynaklari bilan boshlari yerilib tashlanatdi. Obro'li oilalarning hammasi uylarini tashlab shahar sirtiga qochishga boshladi. Qarong'u tushguncha tog'larga yoshinib olishni yoki osmoni kengri cho'llarga tarqalib bo'lsa-mu, qanoqlanishni o'ylashadi. Kunlar hasrat ichida o'tib. Shahrimizda Xo'janiyoz Hoji otliq bir mashhur zot bor edi. O'zi hammaga tanilgan fikr arbobi va qahramon edi. Davosiga bo'lgan sodiqligimi hammaylanga tunishliq edi. Nima qilarini bilolmay gangarab qolgan nurg'un qumulliqlar uning yoniga berishga boshladi. Yuz bergan voqealar haqida uning fikrini anglab, maslahat olmoqchi bo'lishadi. Ziyoratga kelgan mehmonlarga Xo'janiyoz Hoji mundaq dedi: Muvaffaqiyatga yetishishni yo'lini bilasizlar. Sabr, chidam, qarshilik va adoqatga jihad qilish. Hazrati Muhammad sallallohu alayhi vasallamning bizga omonat qilganidan yana go'zal va to'g'riroq bir yo'l yo'qdir. Temirga faqat temir bilan taqobil turg'ili bo'ldi. Bilaman va ishonamanki, Allohning diniga ishonmaydigan
Allah'ını inkar kılgıcı bu kafir milletinin yep içip nefes edip yürüyen bilen öleklerden farkı yok. Düşmanın kılgan etkenlerinden ötürmey, özümüzün doğrun, bipervalıkı ve teslimiyetçilikini taşlap, şallık cihat mürasibini kolga alaydı. Aman bir günü her canlılara okşayış ölümüz var. Eğer sen demek için zafer ve şehadet önünü tanımayınız, demiş ki Xitay kontinentinin taraslaştırma, kulak yopurıp yürümez, oylap baktınlar mı? Zulümnің dəhşəti künsürü küçüyüvatatdı. Töt ətrafdan nalı feryatlar üzülmeydi. Qamçılar yalang'aç bedellerine kanı boyashdan hiç toxtamaydı. Qızlar Xitaylar e'lon qilgan qonun bo'yicha Xitoy harbiy gazarmalarga yirginlik suyosunda söverilib menglavatadi. Musulmon erkaklar qo'lidan biror ish kelmaganligining tangligi, xijalati va achchiqida puchlanadi. Xitoylar bo'lsa o'yin tomosha va kulgi chaqchaq bilan aldirash. Ayollarning badanini xuddi chaharpay setib olgandek hayvonlarcha tutib, siylab po'xorlik qilishadi. Qumul qaynayotgan qozonga o'xshab qolgan bo'lib, xalqning o'chmanligi ichiga sig'mayotadi. Shaharning katta beglaridan biri zindonni yolg'iz alam chekayotadi. Men Mustafa Murat. Allohning ojiz bir quli bo'lishim bilan qo'limdan nima ish kelar deb o'yib batgan edim. Yurtimizning oqsoqoli Xo'janiyaz menga Mustafa, turmaga bor va bakka zindondan chiqishning bir yo'lini qilishni aytdim, dedi. Haqiqat aslida talash tortishsiz darajada ro'shan va keskindir. Lekin nafsoniy istaklarga g'arq bo'lib ketish insonlarga haqni batil, batilni bo'lsa haq qilib ko'rsatadi. Qasr palvonlaridan biri bo'lishimga qaramay, qalbim nihoyat nozik, hissiyatchan biri edim. Kichikgina yomonlikmi ko'nglimni og'ritib, g'azab quchqinlarini chachig'ata olaydi. Masxar qilinib qoldimmi? Bo'ldi. Bu g'azab quchqin pit qolmasdan butun vujudimni lavildab yondirib o'tadi. Möhrt kelsa, tunugun texi meni so'yilganligini aytgan, uningdan burun bo'lsa, menga masxarlik baqirgan u go'zal qizmi mustasno emas edi. Yuz bergan fojialar uning maydonini o'zgartirdi. Acaba ko'z qarashini o'zgartiradigan narsa his tuyg'ularini o'zgartganmidi? Rostini aytsam, bilmaydim. Dunyo ostin ustin bo'lib ketgan edi. Qumulda hech ish o'z yo'lida yurmaydi. Xitoylar qizlarimiz bilan to'y qilishni tamoman yo'lliq va qonunliq deb qarashadi. Dalillari shu qadar bema'ni ediki, butun insonlar qarindosh emish. Din degan ularcha ilohlarning ishi emish. Ular atalmış insoniy qarindoshlik o'rnatadi. Ular bizni mag'lub qildi emasmi? Qizlarimizni mol podlarni olgandek sur to'qay qilib olmay, qonunlarning soyasida elishi ularcha bizga qilingan iltifatmish. Halbuki biz Türkistonliklarning qarshi bo'lganda, ularning bu qilganlari to'limi haddidan oshgan zulm edi. Agar Xitoylar Allohning hukmini davomli ko'zga ilmoversa, bizni adoqqicha elishib, jon berish kutib turardi. Ming afsus. Jang oxiri bizning mag'lubiyatimiz bilan oxirlashdi. Xitoy qo'mondan bagni qattiq zindondan elib olgan bo'lsa-mu, ba'zi odamlar bilan ko'rishishga yo'l qo'yatdi. Sababi kelganlarning amal qilib bagni to'yga ko'ndirishini umid qilardi. Bag bo'lsa zindondagi kunlarini etkabda o'ltirib, namoz o'qish va tafakkur qilish bilan o'tkazatdi. Falakning kajliq qasrdan qafasga tushib qilishi, buyruq qilg'uchidan buyruq olg'uchiga aylanib qilishi bakka alam qiladi. Uning ustiga buyruqlarni kimda oladi? Allohni va Rasulini tonimaydigan bir qari kafirdan. Agar mendan mag'lub bo'lgan hukmdorlarning haqida so'rasangiz, ularning ko'zlaridan asonlikcha yosh chiqmaydi, balki dardini qalblari ko'mitadi. Bu dard, qayg'u qalbida texim kuchayib, o't elib yenib, lavildab, yalqinlashga boshlaydi. Begning yanoq barg'inimda ko'z oldimdagi manzardan butun vujudimga titrak olishib ketgan edi. Nima gaplar Mustafa? O'zlar bo'lmaslar, biz hech nima ekanmiz bugun. Undaq dema Mustafa. Sizlar degan azamatlar, bumi Allohning hikmati. Shu azamatlar o'zlarini aralarida ko'rishni xohlaydi ekan, xo'jam. Qandoq? Menga hayronlik va taajjub bilan qarab qoldi. Menga Xo'janiyaz aka shundoq dedi, dedim. Nima dedi? Bag zindondan chiqish kerak, dedi. Bag asatib kulib qo'ydi. Ostini qamallab, qanti bo'g'ishlangan lachin misoli ko'zlarini bo'shliqqa tikib qarab qoldi. Mushtini bir egiz ko'tarib alam bilan.
Qo'limda zindanning ochiqchi yo'q-da, dedi. Tamlari kesakdan begim. Beg yana achchiq kulib ketdi. Yolg'iz janimga qandoq o'ray bu tamlarni? Xo'janiyaz hoji o'zlariga zindonning ishkini ochadigan ochiqchi yoki tamlarni o'raydigan kuch-quvvatlari bo'lmasa, qanotlarida ko'tarib sirtqa olib chiqadigan aqllari borligini aytib qo'yishini topilgan edi, dedim. Beg birdan o'ylanib turib qoldi. Ondan men qarab, Bo'ladi. Sen berib Xo'janiyaz hojiga beg aytilgan bo'ldi deb yetkizgin, dedi. Beg rostchil odam edi. Hech qachon meni aldab qo'ymaydi. Shunga oldirab tunab sirtqa chapdim va xabar yetkazish uchun Xo'janiyaz hojini izlab yurib ketdim. Bir ozdan keyin uni shahar sirtidan topdim. Yenidagi bir to'p kishilarning ba'zilari namoz o'qib, ba'zilari qiroat qilib, yana ba'zilari paranglashib o'tirardi. Mening yetkazgan xush xabarimdan ko'pchilik jallanib ketishdi. Xo'janiyaz hojining qarashlari keskinlashdi, ammo andishiga to'lgan edi. Qo'llarini havoga ko'tarib past ovozda: Bizni mag'firat qilgan Allohim, bizga nusrat ato qilgin, dedi. Ondan jamoatga burilib, hayot tajribalarini so'zlab berishga boshladi. Bunda xatarlik va cho'ng voqealarda tartibsizlik bilan ishni hal qilg'ili bo'lmaydi. Qo'lma-qo'l mo'rini mo'riga terib tirishish va raulus plan bilanla hal qilg'ili bo'ladi. Sülük sala bilan qat'iy ishimiz bo'lmasligi lozim. Chunki g'oliblar hech qachon mag'lublarga mardlik qilgan emas. Barcha past va arzimas ishlarni yengilganlarning patanga ortidi. Ma'sum xalqimiz Turkiston xalqi ikki do'zaxning o'tirisida qisilib qoldi. U yoqda Qizil Rossiya, bu yoqda nejis Xitoy. To'rt atrofimiz zaharlik nezi shamshar, miltiq, zambirak, o't yolqinlari, fitna fasod bilan qo'rshalgan. Buni qilayotganlarga buyruq Iroqlardan keladi. Men dunyodagi xristian missionerlarni obdan bilaman. Ular biz ojizlashgan hamon fursatdan foydalanib ustimizga tashlandi. Milliy fojialarni keltirib chiqardi. Ular bizni islomdan chiqarish uchun vositalar o'tirmaydi. Tushundinglarmi? Shunga ular askar va saqchilarga qizlarimizni o'zlari bilan to'y qilishga zo'rlash buyrug'i beryapti. Ularning niyati ayollarga ega bo'lish emas, bizni tamoman yo'q qilish. Bor kuchi bilan aramizga yava ko'z qarashlarni terish. Ular bizning e'tiqod, urf-odat va an'analarimizni dafsanda qilmoqchi. Birdan-bir chiqish yo'limiz qo'limizdagi Qur'oni Karimga hech qachon adashmaydigan yagona yo'l ko'rsatkichimizga ergashish, uning atrofiga uyushish va o'zaro mahkam yopishishdir. Tushunishlikmi? Mana bular bizning asrlardan biri mustaqillik va hurligimizni saqlayishimizdagi birdan-bir sababdir. Zindon band qilingan bek oqibatining o'lim ekanligini bilardi. Biz o'lim degan so'zni og'zimizdan bek osonla chiqaramiz yoki qalbimizda ozroqni qo'rqinch, tinimizda shirkinish his qilmayli yozamiz. Bek o'limning bu so'g'isiga kelib qoldi. Halbuki o'limni kutib olish uncha oson emas. Kishi o'lgan chaqda amalga oshira olmagan shirin xiyollarini tashlab ketadi. Ba'zilar tehi sulishga ulgurmagan, hayoti kuchga to'lgan yoshlik bahori bilan vidolashadi. İnsan o'layotgan chaqda ubarsiz bolasining ko'zlaridagi eng go'zal qasidalarni o'qiydi. O'zi yaxshi ko'radigan kishilarga qaraydi. Ondan o'zining endi his tuyg'udan asar bo'lmagan bir qorong'i ko'rib ketib qolganligi va u yerda minglarcha yillab bechoralar yetib qolishi mumkinligini tasavvur qiladi. Atrofda dunyoni larzaga soladigan voqealar yuz bersimi, o'lik bunga qatnasha olmaydi. Balalar sho'x kulishidi. Mahbubalar tabassum qilishidi. Bog'chilar g'azonga to'ladi, tog'utlar yurt vatanlariga besib kirishib, ishg'ol qiladi, talon-taroj qiladi va musulmon qizlarni to'y qilishga zo'rlab, so'rab mangadi. Lekin u bek yetti ketman to'pining ostida chirg'an ko'takka o'xshash yotgan bo'ladi. O'lim dahshatli emasmikan? Bek Xitoy ofiseriga jiddiy maktub yozdi. Xatida uni ranjitganligi uchun kechirim so'radi. Masala haqida qanday qilsa yaxshi va foydali natija chiqadigan yo'sinda qayta o'ylanadiganligiga va'da berdi va uning bilan ko'rish talabini o'ttirib qo'ydi. Xitoy ofitser kulimsirab ko'zlarini yumdi. Begning go'zal qizini, to'y kechisini va o'zini mas qiladigan xushallikni xayol qilyotdi. Bu vaqtda u o'zini nihoyat qudratlikdek, hech kim o'ziga osiylik qilishga jur'at qila olmaydigandek his qilmoqda edi. Bu doim har qanday kuchli holatni yumshatadigan tuyg'u bo'lib,
bu daqiqalarda u g'ilpal qilib o'tib ketadigan bo'lsa-mu, insoniyatga ich og'ritish va shafqat nazari bilan qarab qoladi. Bu shafqat qudrat, ustunlik va mag'rurlikning aksi bo'lgan shafqatdir. Andın offiser: Begni o'ziringlar aytinglar, qani anglab boqayli, nima demoqchi ekan? dedi. Beg kelib o'tib o'yib batgan edi. Söyüngin ey beg, qayg'urma. Put-qo'llaringdagi zanjirlik shallar yoki atrofingni qorshab turgan o'zi past, ammo xo'rga ustun Xitoylar sana hech qanday xavf elib kelmaydi. Shatlan ey beg. Ko'zlaringni yumib ol. Yumib olsang seni cho'kirib ahmoqlarni ulug'laydigan chakinliqlarni va kibrli qarashlarni ko'rmaysan. Har qadamingni diqqat bilan ol. Quloqlaringni yopirib ol. Yopirib olsang pastkashlarning bildirlashlarini anglamaysan. Xayrli sahar offiser. Merhaba beg janoblari. Beg nihoyat tamkinonda o'tiradi. Xitoy offiser zaldagi odamlarni chiqib ketishga buyurdi. Ikkisi xoli qilgan chaqda beg bo'sh ovozda: Bundoq bir ishni zo'rlik bilan hal qilib bo'lmaydi, dedi. Xitoy offiser: Meni siz shunday qilishga majburladingiz. Qizingiz bilan o'ynashimga unamadingiz emasmi? Offiser do'stim, bu ishni chiroyli hal qilishning yo'li bor. Qanday yo'l deysiz? Mening bir o'yim bor. Xo'sh. Beg o'z fikrini o'ttirib qo'ydi. Bu fikr Begning qo'yib berilishini cho'rida etdi. Shundoq bo'lganda Beg shariat ulamolarini yig'ib, bu vaqtda muzokaralashish va qadimiy kitoblardan dalil aqtirish orqali bundoq nikohni mubah qiladigan fatvoni izdiyal etdi. Agar u ulamolarning imzosi qo'yilib, muhr bosilgan mushundaq bir fatvo chiqarg'iza olsa, masala hal bo'ladi. Tinchlik o'rnab, hammaydan baxt saodatga cho'madi. Xitoy offiser miyqid kulib, qo'lidagi qadahni o'ynatib turib pichirladi: Qarasam, biz borgan sari yiqilishyapmiz. Oramizdagi hang kichiklayotdi. Ishonsangiz, sizning beglik martabangizni saqlab qola olmayman. Buningga kuchim yetadi, tepim o'tadi. Ondan Xitoy offiser qaqahlab kulib ketdi. Beg sel tinchirkangan holda: Qaraganda da xush bo'lganda qilsiz, dedi. Beklar xushalman degan. Har qatam bek qizining quchqinda turganligini, uning menga umaq budruq bolalarni tug'ib berdiganligini tasavvur qilsam, shodlikdan xudimni yo'qday deb qolaman. Endi biz baxtli bir oila bo'lamiz. Bundan keyin aramizda yengichi yoki yengilguchi mavjud emas. Bu insonparvarlik va qarindoshlik to'g'ri o'rnab olgan ahmoq nejislarning o'zining qilmishlarini yushirgan tasabbusidir xolos. Qarg'ish tekkur. Qizim sening quchqinda ha? Tushakapsan. Yerginganimdan qusutay deb qoldim. Bechora qizim agar mushu hayvonning panjalari orasiga tushib qolsa, nima bo'lib ketar? Shu nozikkina mushu maxluqning tetqisiz gaplarini anglab o'tirarmi? Mushu yiritquch bilan o'tirib qopamdi. Qanday mumkin bo'lsin? Inson degan go'sht, qon, badan, rangdan iborat emas. Inson degan tafakkur qiluvchidir, e'tiqod egasidir. Bir kishi ishinib ulug'laydigan narsalar mening u kishini qadrlab yaxshi ko'rish yoki nafratlanib o'ch ko'rishimni belgilaydigan o'lchamdir. Chunki fikr go'sht va so'ngakka sevgi, qimmat va ulug'vor ma'nolar baxsh etadi. Fikr yalamaç haykal misoli badanni yo'gaydi. Ang libosi kiydiradi. Uni kishiga yoqadigan tabassum va ko'ngil suv ichgan suhbatga qodir qiladi. Qisqasi, fikr badanni inson qiladi. Beg xayol dunyosida o'z-o'ziga shu so'zlarni qilayotganida Xitoy offiser so'rab qoldi: Beg janoblari, sizcha Xitoylar bilan Turkistonliklarning farqi bormi? Osmon zamin farqi bor. Offiser buni anglab ko'chgunicha darhol burilib qarab: Farqi nima? dedi. Xitoylar g'olib. Xitoy offiser qaqahlab kulib tashladi. Buni kim bilmaydi? Biz har doim g'alaba qilamiz. Uzun va shonli tariximiz zafarlar bilan to'lgan. Apyun urushni olganligi nimdiguluk? dedi Beg. Xitoy offiserning chiroyi o'zgarib ketdi. Ondan o'zini azroq o'ngshib olib: Mustamlika bizning milliy xarakterimizni yo'q qilib o'tolmadi, dedi. Birdamlik sukutdan keyin yana mundaq deb qo'shib qo'ydi: Bilsangiz kerak, olimlar bizni ustun xususiyatlarga boy millat deb qaraydi. Qandaqsiga? Xitoy offiser Beg tarafga burilib, astoydillik bilan tushuntirishga boshladi. Irsiyat olimlarining bayqishicha, agar bir Xitoy boshqa bir millatdan, masalan, Yevropalik bir ayol bilan to'y qilsa, tug'ilgan bolalari Xitoyga mos aloyiqlarga ega tug'ilarmish. Buning sababi Xitoylarning genlarining nihoyat kuchli ekanligidanmish. Bundaq saviyasiz mamadallikdan bezgan Beg Xitoy offiserga:
Gen degeni nima ekan? deb savol qo'ydi. Tangay, bilmayman, taqsir. Ashundaq deyishir ekan bu. Voy Xudoyim, endi sen qizlaringlar va bolalaringlarni nima ishga sotgan bo'lg'aytinglar? O degan afat va yo'qsizlik vaqtlari edi. Menga o qarkunlarni eslatmang. Xitoy ofiserining abdi birdan qaradab ketdi. Nursiz talatida ochiq alamning izlari ochiq oshkora ko'rinishga boshladi. Birdan qetib qolgandek turgandan keyin chabdas qadamlar bilan kichik qaznaqqa kirib ketdi. Ayol o'tmay bir shisha aroqni ko'tarib chiqib, talvalarcha ichishga va o'zini qachotlab, bosh oxiri yo'q g'azab aralash vaqirashga boshladi. Uni yillarcha izladim. Nima deysiz? Singlimni. Urushda yo'qolib ketganmidi? Uni apyon urush mezgilida bulab ketishdi. Ba'zi bo'lmug'urlar, ahmoqlar onamning bizni to'yg'izish uchun singlimni sekayotganligini jo'ylab yurishdi. Lekin men ishonmayman. Yolg'on, hammasi yolg'on. Beg o'rnidan dastur. Qayg'urmang, ofitser. O'lmalar bilan ko'rishgandan keyin sizni xush qilgan xabar elib kelaman. Endi chiqib ketsam bo'lamdi? dedi. Xitoy ofiserining yuziga qon yugurdi. Qadahni siqimdab turib. Azod bo'ldingiz, bek janoblari. Chiqib kelsangiz bo'ladi. To'y kechasida toza ichimiz, naqshi yetib usul o'ynaymiz. Ayollar bilan ko'nglimizni ochamiz. Qani qarab boqayli, qaysi millatning sifatlari g'olib keldikin. Mashriqda va mag'ribda urush qildim, doim yengib keldim. O'lim degan arzimas bir narsa. U haqda ko'p o'ylab boqmadim. Shunga ancha qo'rqib ketmayman. Men qitimlab o'limga da'vat berib yongandiman. Mana yanada g'alb quchib oldingizda turibman. Qumol mening ilkimga o'tdi. Bütün xushalliqim g'olibiyatimning fayzini surishdir. Uningdan boshqasi bir tiyin. Sizlar jannat, jahannam haqida bak ko'p o'ylab ketgansizlar. Chunki bular haqiqat. Qandoq deysiz? Alayliq, siz hozir liq to'lgan qadahni tutib turyapsiz. Xo'sh, sizning bu qadahdan olgan zavqingiz, topgan huzuringiz nerda? Zavq va huzur? Ha, zavq va huzur nerda? Bular moddiy bir narsa bo'lmasa, bu haqda Markes ingliz va Leninlarning kitoblarida biror narsa o'qimadim. Zavq va huzur haqida hech nima yozmabdi. Chunki modda emas bular. Lekin uni his qilasiz. Shundoq bo'lmasa hech nima qilay? Demak, u mavjud. Albatta, shubhasiz. Shu huzurni tutib baqdingizmi? Sizmi, menmi uni tuta olmaymiz. Bu mumkin emas. Beg pichirlagandek past ovozda. Zavq va huzurning eng ulug'i Allohning jannatidadir, ofitser. Biz undan harob-sharobsiz bahramnimiz. Beg tutqun qilingan vaqtdagidan butunlay farqli bir kayfiyat bilan qaytib keldi. Chiroyida Beg'ditdan asar ko'rinmaydi. Kimxob to'llariga o'rangan qo'g'dug'chilari, atrofni qo'rshigan qasr darvozalari uning sharpiga dog'dam echilgan, yurt ayollari ziyorat kelishga boshlagan edi. Xizmatkorlarning kiyimlari bir-biridan esil, ko'z qamashtiradi. Lekin begimiz dili sunuq, parishon hol edi. Bir chog'da men tarafga sal yangishib turib, Mustafa, sencha beg bo'lish degan nima deganlik? deb so'radi. Savolning tagiga yetolmay, nima deyishimni bilolmadim. Tilim bog'lanib qolgandek. Og'zimdan bir og'iz gapni chiqmayotdi. Gap qilsang-chi, hay ahmoq, dedi u zarda bilan. Kekashlab turib javob berdim. Itoat o'zlariga. Atroflarda shuncha ko'p xizmatkor parvona. Tilim kalvalishib boribdi. Beg ochiq kulib qo'ydi. Ondan beg deganim o'z-o'zidan rozi bo'lgan har insondir. men sukut bilan saqlab turibdim. Gapiga afsuslangan ravishda davom qildi. Ammo mening hurlikim qani? Dushman bizning tuproqlarimizni pasatchilikqa to'ldirib, sharafimizni dastlab chaylab olsa, men qandoqmi o'zimdan rozi bo'la olmayman? Uning ustiga sharafimizni patqoqqa milab, bir tiyinga oluvsiz qilib etdik. Ey Mustafa, dinimiz shon sharafimizdir. Men o'zimdan qandoqmi rozi bo'lay? Ondan uduldagi aran ko'z yetkidek yiroq tog' cho'qqinlarini ishorat qildi. Shu ko'rinayotgan tog' cho'qqinlarda qahramon podsholar yashaydi. Dushman ularni qahr g'azabga qo'ya olmadi. Ayollarga qo'l so'za olmadi. Ular qo'y o'chkilarini sevib ichib, yonidan yeb egirib, xotirjam holda Allohga ibodat qilib yashaydi. Ular Allohdan boshqa hech kimdan qo'rqmaydi. Mana shular toji yo'q shahlar, taxti yo'q sultonlardir. Menmi ashundaq bo'lishni orzu qilaman, ey Mustafa. Ular sizning fuqarolaringizdir degan. Qul deganning fuqarosi bo'lmaydi, Mustafa. Qullar bo'yinturuq va xurliqdan boshqa bilmaydi. Beg
qasrga nihoyat perişan holda kirib keldi. Bola chaqalari atrofiga o'lashdi. Undan keyin ulamolar va har soha yurtjonlari top-top bo'lib uning ziyoratiga keldi. Shu kuni kechda unutilmas tarixiy yig'ilish o'tkazildi. İştirakçılarning ichida Xo'janiyaz hojim bor edi. Cho'nglarning boshlari g'am qayg'u, iztirobdan sanglab ketgan edi. Bek, Azbatlar, nerede yıkılgan bolsak şu yerden ders duruşumuz gerek. Qandaq qilib? Bek Xo'janiyaz hojining bu savoliga javoban mundaq dedi. Beglik, ulug'luq to'llarimizni silib o'tib, yilqi pada boqadigan cho'pon hotimizga qaytamiz. Ondan urushni qaytadan boshlaymiz. Bu yo'lda o'lsak, biz uchun sharaf. Hayat qolsak, ana shu chaqda xalqqa o'zimizni beg deyalaymiz. Mag'lub bo'luvchining beg tugul, poshshob bo'lishimi to'g'ri emas. Mag'lublarning odam boshqarishi masxara xolos. Biz o'zimizni beg deb yurimiz. Bir kofir Xitoy bizga jo'ruqchilik qiladi. Buning o'zi bechorlik va yaramaslik bo'lmay nima? Xo'janiyaz hoji qasrni qoplab olgan umidsizlik tumanlarini tarqitib etmoqchi bo'lib, yuqori ovozda: Bek janoblari, oqsoqollar, Xitoy ofiserining talabiga qo'shilishimiz lozim, dedi. Uning bu gapi o'ltirganlar orasida g'ulg'ul qo'zib etdi. Qattiq e'tirozlar ko'tarilishga boshladi. Lekin beg tamkin kulimsirab turib: Men Xo'janiyazning fikriga qo'shilaman. Qavan Xitoy suyunli qizi bilan o'ylanadi. To'y murosimi bu qasrda o'tkaziladi. Mushunda qilish orqali Qumul xalqining aziz jonlarini qutqizamiz. Qumulning hech kimni saq qo'ymaydigan qushxonaga aylanib ketishining oldini olamiz. Ulamolardan biri nido qildi: "Alloh o'zing bor." Bek qaytirib: "Alloh biz bilan billa, bizni hargiz xor qilmaydi", dedi. "Biz shariatni oyoq osti qilib olsak, Alloh qandoq bizni xor qilmasin?" Pichirlashlar, kusurlashlar avj oldi. Yig'in ahli past ovozda talash tortishga tushgan edi. Birdam Begning, birdam Xo'janiyaz hojining yana qator etdi. Ularning og'izlari midirlab, qo'llarining ishorat qilgani, ko'zlarining hayronlik va hushyorlik bilan goh qisilib, goh baqirab ketganilar ko'rinadi. Atsi Xitoy ofiseriga bir maktub elib bordi. Maktubda Begning o'z qizini Xitoyga berishga rozi bo'lganligi, to'y marosimining Beg qasrida o'tkazilganligi yozilgan edi. Ziyofatga butun cho'ng-kichik Xitoy boshliq va qo'mondonlar taklif qilingan edi. Xitoy ofitser xabarni ko'rib, xushalligining qo'lini yo'qotay dedi. Diniy to'salg'ular bo'silgan edi. Qumul xalqining noroziligi va g'azabi amdilikda Beg va ulamolarga to'g'rilandi. Kichik qo'zg'olonchi jamoatlarmi shakllanib ulgurdi. Ba'zi jamoatlar ulamolarning fatvosi Begning taslimiyatiga norozilikni ochiq-oshkor ifoda qilishga boshladi. Xitoy askarlari ularni qurol kuchi bilan to'sib qolmoqchi bo'lishdi. Lekin begimizning sharti bo'yicha murosimni sog'-salomat tugatib olguncha yerliklardan hech kimga ziyon zahmat ketmasligi kerak edi. Ish o'tsa, xalqma amal yo'q qabul qiladi. Bosh egatdi. Oxiri to'plangan olomon har xil va'dalar bilan tarqitildi. U kecha Qumulni qoplagan zulmat va bu bo'lg'uliqlar g'ururliq erkaklarga har kelyotdi. Dal shu zulmatlik kechida qasrda ajoyib bir voqea yuz berdi. Begning qizi dadasining yoniga kelib: Uningga tegmayman dada, qandaqmi sizlarga itoat qilish badaliga Allohga osiylik qilay. Alloh mendimmi va sizlardimmi azizdir, dedi. "Alloh o'zlarining mushunda qilishlarini xohlaydi qizim. Alloh faqat xayrli ishlarni xohlaydi. Xayrlik ishlab o'ylaganimizning xayrlik bo'lishini kutamiz." Qiz esa degenicha: Senden ada juda boldum, qaysırdimmi ada juda boldum, meni ketgil qo'y, dedi. Beg qizining oltindek sarg'ish sochlarini silab turib: "Chilbörlarning orasidan qandoq chiqib keturlar?" dedi. Qiz o'zini ichkirki uyga otdi. Kishining qalbini laxt-laxt qilib yig'layotdi. O'zi bir kichik hujraga bikinib olgan bo'lib, onasining "Ishni ochqin qizim" deb yolvurishlariga parvo qilmaydi. Ana ansirab eshik yo'chqidan marilgan edi. Qizining qo'lida xanjar tutib, Allohga iltijo qilayotgandek osmon qaravotganligini ko'rib qoldi va darhol qizining dadasiga xabar qildi. Dada eshikni bor kuchi bilan ittirib boshladi. Xanjar qizining ko'ksiga petishdan burun uni to'xtatib olishga ulgurdi. Xitoy ofitser boshchiligidagi harbiy orkestr, o't purgaydigan serikchilar va Xitoycha usul o'ynaydigan san'atchilardan shakllangan bir to'p Xitoy yetib keldi. Albuki bechora Qumul xalqi shaharning qalbidan barg'ansir yiroqlashayotdi. Yolg'iz daraxtlarning daldallarida, eriq o'stan bo'ylarida Allohga yalvorib sajda qilib duo qilishayotdi.
Ba'zi so'pilar ko'na mazar g'ojamlarda, texi chiroqlari sundirilib o'chirilishga ulgurmagan qadimiy masjid xonaqalarda soqollarini ko'z yoshlari bilan yuyayotdi. Baq qasrini bundaq baxsaodatlik oldi ko'rish meni hayron qoldirdi. Begning tog'dan keladigan bir jamoati bo'lib, har qatim muhim faoliyatlarda ularni jazman taklif qiladi. Ular ko'rinishda beglik ayibini oshirish uchun keladi. Amaliyotda beg birer öktüşünün ahmaqlik qilib ziyofatni fojiaga aylantirib qo'yishidan ansiraydi. Shunga bu tog'liq palvonlarni qasrning taraf-taraflariga o'rinlashtirib, yuksak intizom bilan kelib chiqishni qattiq ta'qib qilish haqida buyruq bergan edi. Xitoy ofitser Xitoy va Turkistonliklarning do'stligi uchun deb ichiverdi. Hatto masjiddan daldanishib qoluvchi ishdi va so'zlashga boshladi. Kona urf-odatlarining bo'yinturuqidan qutulgan chig'imizda zamonaviy insonlarga aylanamiz. Zamonaviy insonning ilohi dal o'z nafsidir. Uningga osmon ilohi hukmronlik qila olmaydi. Ko'rinmas quvvat uni qo'rqitolmaydi. Odam menga faloni ishni qilma, tangni ko'chirmaydi degan chaqlarda men qinikan shu tangni deydim. Onam ko'zlari yashangan holda osmonni yoki boshqa bir tarafni yoki bo'lmasa biror butni ko'rsatdi. Men qaqoqlab kulib ketdim va ko'nglim xush bo'lgan ishni qilaverdim. Onam menga xuddi men qattiq cho'ng gunoh qilayotgandek dahshat ichida qarab qolibdi. Singlim bulab ketilgandan keyin onammo o'lib ketdi. O'lar chig'ida qo'lida bir tal kichik butni ching siqimdab quchoqlab olgan edi. Onam o'lgandan keyin uyimizga barliq cho'ng kichik butlarni yig'dim va ozroq bug'doyga tegishdim. Qadrli turkistonlik do'stlar, marazdek chaplashgan kona urf-odatlarning tugaligi uchun shayli, ulug'liq, azizlikning biz o'zimizga insonlarga xos bo'lib ilohlarning yiqilganligi uchun ko'taraylik. Xo'janiya zoji puchilib ketdi. O'limalardan birining didorida qon qilindi. Yana bireylarning tutqoq kesil tutib qolgan ekan, biz uni darhol sirtqa olib chiqdik. Qasrning to'rt tarafidan yangragan Allohu akbar sadosi anglandi. Tekbir 4-qatim to'nish bilan tang qilishlar yalang'ochlandi. Miltiqlar betlandi-da tayyorlik buyruq tutib turgan tog'liq palvonlar tutashtirgan jang boshlanib ketdi. Palvonlar o'g'zidan, yer tagidan, tomlardan paydo bo'ldi. Ko'zni yumib ochqicha Xitoy ofitser va birga kelgan boshqa Xitoylarning to'plari qasrning har tarafida sunayinib yetishga boshladi. To'yga kelgan butun Xitoylar yarishilgan edi. Qumul qaynab ketdi. Xalq uylaridan chiqib, bechora qizlarni zindon va soqchiqonlardagi mahbuslarni ozod qilish uchun otlandi. Xitoylardan saq qolganlari yo quyruqini xada qilib tikitishga, yo qacholmay yolvorib yelinishga, hatto ba'zilari apotilib sizlanganicha sajda qilib iymon etishga boshlagan edi. Beg maydonning o'ttirida turib, yuz berayotgan ishlarga qarab, ko'zlari yashnayotdi. Qizi aniq keldi. Beg qizini mehri bilan quchoqlab turib, "Mana endi o'zimni beg deyalaydigan bo'ldim", dedi. Qiz hasrat bilan, Ular bizni hargiz bundaqla qo'yib etmaydi, dedi. Beg kulib qo'ydi va "Endi hayotimning oxirigacha beg bo'lib yashayman. Ya'ni Qur'onni tashlamayman. Yana bir qatim yanglishni qabul qila olmayman. Agar mag'lub bo'lgandek bo'lsaq, jihad yo'lida o'ligicha erishaman. Faqat mush yo'l bilan beg yashab, beg peti o'lib, Allohning oldiga musulmon holatimda bora olayman", dedi. To'rt atrof nurga to'ldi. Safar bayrog'i qumulning har tarafida lapildidi. Bayrog'ini begimiz ko'targan Xo'janiya zoji qo'mondonlik qilgan Pilalliq qissasining xabari nihoyat tezla atrofdagi yurtlarga tarqadi. Dinim va vatanim uchun shiddatli qissas qaynamiga o'zimni atgan biri bo'lishimga qaramay, qiziq jangning taqi boshlanmaganligini his qilmoqda edim. Xitoylar vahshiylarcha o'ch elib, yop-yeshil tuproqlarimizni qip-qizil qonga bo'yimog'icha bo'ldi qilmaydi. Hayot va mavt haqida o'ylanishga boshladim. Bu dunyoda hech nima baqiy emas tursa, Allohning huzuriga ketishdan nima qo'rqamiz? Shehidlarning barar joyining jannat ekanligini bilib turib, o'lim maydoniga mardonlarcha ko'krak kirib, sho'ng'ib kirib ketishdan bizni nima to'sib qoladi? O'limalarimiz masjidlarda bizlarning insoniyat ichidan chiqarilgan eng yaxshi ummat ekanligimizni so'zlaydi. Halbuki bizga Xitoyning hukmron bo'lib olganiga, g'arb tarafdagi qarindoshlarimizning yurtini ruslarning ishg'ol qilganligiga qarab, o'zimizni bechora ummatdek his qilatdim. Xo'rliq ishida qolgan, putimizdagi razil kishilar qadamlarimizni ostilatgan, hurmatimiz va odimiyligimiz iymonsiz bir millat tarafidan dafsanda qilinayotgan, ornimiz ishidagi bir ummatga aylangan edik. Men keldim Mustafa. Indab kelding Cho'lpon. Sen mening hayotim, ruhimsan.
Senin kılıçını oynatıp düşmanlarını yer işletken kahramanlıkını görüp sen bilen görüşüşke taqasa buldum. Çolpan, yaxşı gördüğünga başqa birini depip al. Mening izdegan kishim dal sen Mustafa. Zulmet basqan dahshatli kecha osmonga qaradim. Mushundaq kechalarda ko'pikka aylangan arzular va aslimlarni o'yladim. Çolpan, kechalar shirin, lekin haqiqatdan yiroq xayollar bilan to'lgan. Bu kecha ko'ngil berishganlarning kechasidir. Yo'q, men bu kechada qonliq elishlardan boshqa bir narsa ko'rmadim. Menga yaqinlashdi. To'nglab ketgan qo'llarimni alqiniq olib turib, Keynimiz qarg'ana, rengarang xushbiroqlik gullar bilan to'lgan qasr gullik turibdi. deb pichirladi. Bu ishlar yuz berishdan burun o'ylanishni o'ylaydim. Chunki arzu qilgan boshqa armonim yo'q edi. Hozirchi Mustafa? Hozir hammaydan ko'ngil arzularini ata qo'yib qo'ygan vaqt. Chunki jihad bor. Jihad bo'lsin nima bo'pti? Hem düşman bilan elishishga, hem balliq bo'lishga kuching yetadi sening. Çolpan, bu kecha visol zamonimiz emas. Qachon emasa? Buni Alloh biladi. Menga alamli tikilib qaradi va ovozini ko'tarib g'azab bilan: Sizlar o'zinglarni zodi kim chaqlab qoldinglar? O'zinglarcha lek minglab odam bor shu Xitoyni yengalaymiz deb o'ylab qoldinglarmi? To'yimizni qilib bu yerdan ketayli. Ochiqqina kulib qo'ydim. Uning qo'lini siqib turib: "Biz xotirjam yashaydigan yanada sharqdan Xitoy balasi kelyotidi. G'arbdan qizil o'lim qistavotidi. Bizning boshqa tanlashimiz yo'q. Ya o'lim, ya ko'rim. Nima ko'rsak, mush yurtni ko'ramiz." O'lim kelmay turib, sening qalbing o'lib bo'pti. deb qo'lini silkib tortib oldi. "Men jang uchun yashayapman." Urush hech narsani to'xtatib qo'ygani yo'q, Mustafa. Gullar bixsuridi, g'unchilar chechaklaydi. Eg'ir oyoq onalar yengiydi. Cho'ponlar tog' bag'rida naqsh to'laydi. Dehqonlar ziroat teriydi va hosil yig'idi. Senchu, kallangda urushdan boshqa narsa bormi? Bajoyiki tark dunyo bo'lib, xilvatda o'ziga butxona silib, ichiga bekinib olgan ahmoq royiblarga o'xshab qopsan. So'zlari ta'sirlik edi. Samimiyat bulqining tamchilaridek illiqlik to'lgan hayotdek kishini eritdi. Peshonamdan ter oqayotganini his qildim. Demak, jiddiylashib, ching'i chiqib, nervlarim asta-asta bo'shayotdi. Ko'zlarim oy nurida go'zallik texim namoyon bo'lgan yopishil to'pliklarga tikilib qolgan edi. Namxo'sh, salqin havodan qoniquvchi nafas oldim. Seni so'yman, Çolpan. Amisi visolimiz qachon? Ishqilib, sen o'ylagandan tez bo'ladi. Atlarning kishnashlari, harvlarning taraqlishi va boshqa ovozlar anglanishga boshladi. Bu yerda madirlayotgan ko'langilarni ko'rdim. Bildimki, kengash yig'ilishiga oz qolgan edi. Buningga ergishibla oldin olg'ili bo'lmaydigan shiddatli voqealarning yuz berishi muqarrar edi. Darhol bu yerdan ketgin, Çolpan, dedim. Farishtalardek yengil qadamlari bilan qasrning yon eshig'idan chiqib, tun pardasi ichida g'oyib bo'ldi. Jismi ko'z oldimdan ketgan bo'lsa-mu, uning go'zal simasi, yeshil yoqutdek nurli ko'zlari, oq suzuk yuzi, hayot baxsh kulimsirashlari qalbimga cho'nqur o'rnab ketgan edi. Bek qasrda cho'ng bir yig'ilish o'tkazildi. Adib ulamolardan margan palvonlargacha yurt cho'nglarining hammasi qatnashgan edi. Sharqiy Turkistonga tava boshqa yurtlardanmi vakillar kelgan edi. Bek so'z boshlab: Bilishimiz kerakki, to'nögünki jangdan qochqil bo'lmaydi. Chunki Qumul xalqlar emas, butun Turkiston xalqi islomiy qadr-qimmatlarimizning oyoq osti qilinishiga qo'l qo'yishtirib qarab tura olmaydiq. Xitoy ofitser o'zi chiqarib olgan qonunni amaldan qoldirishga urinmadi. Shunga qurolli to'qinishdan boshqa yo'l qolmadi. Ba'zilar bizning harakatimizni ahmoqlik deb ayblabdimish. Ularcha biz ishning oqibatini, xavf-xatarni hisob olmay ish tutibdimizmish. Lekin shunda qilmagan bo'lsak, taslim bo'lsak bo'ladi shu. Boshqa tanlash bormidi-ya? Burunmu taslim yo'lini tanlab boqqan edik. Mana dardini hozir startyapmiz. Mag'lub bo'lg'ushining qanchalik past o'ringa tushib qolganligini ko'ryapmiz. Shunga natijasining qanday bo'lishidan qat'iy nazar, bularga bizning g'azablanayotganligimizni bildirib qo'ymoqdan boshqa tanlashimiz yo'q edi. Yig'in ishtirokchilaridan biri bu voqeaning bir xatolik ekanligi to'g'risida gap qilib, Turkistonliklarda Xitoylar bilan erishgan quvvat yo'q. 8 million Turkistonlik xalq 400 million nüfuzlu Xitoyga taqobil tura olmaydi. Shunga Xitoyning yuqori darajalik amaldorlariga elchi avatib, tinchlik so'kit elib berishga tirishib baqsaq bo'ladi. Balkim zulmni yenikib qolar. Dinimizga va urf-odatlarimizga qarshi chiqadigan qonunlarni amaldan qoldirib qolar. Urush ularni yengilmasligimiz aniq. Shunga siyosat yo'li bilan
ya'ni so'lik yo'li bilan hal qilishimiz lozim, dedi. Bu gapni yig'indagi ba'zi cho'nglar qo'lladi. Xitoyning Sharqiy Turkistondagi oliy hukmdori Jin Shoringa elchilar umk avaz taklifini berishdi. Bu gapni anglagan Xo'ja Niyoz hoji g'azablangan holda barmoqlarini shiltib turib so'zlashga boshladi. Janoblar, agar elchi avazsanglar, avatga elchilaringlarningki qo'yga o'xshash bo'g'izlaridan boshqa xabar keladi deb o'ylamanglar. Qumulda odamlarning jajisini berdik. Xitoylar bizni hargiz afv qilib etmaydi. Meningcha bo'lganda urushmoqdan boshqa yo'l yo'q. Tinch yo'l bilan hal qilishning usulini izlab o'tirishimiz vaqt isrofchiligidan boshqa narsa emas. Bu xalqning qinida bir vahshiylik, qotillik, hech qanday sabab bo'lmasa-mu qatl omdan chekinmaydigan bu xalq bir ofitserni odamlar bilan qo'shib yo'qotgan tursak, ahvol qanday bo'lmoqchi sizlarcha? Ondan Xo'ja Niyoz hoji o'rnidan turdi va jarangliq ovozda so'zini davomlashtirdi. 400 million Xitoy deb ketibsizlar. Bu gaplaringlarni xalq anglab qolsa, bu yig'inga musulmonlarga emas, Xitoyga vakolatdan qatnashyapman ekan deb qoladi. Agar eng dastlabki musulmonlarmi sizlardek o'ylab qo'shinlarni odam soniga qarab selishtirgan bo'lsa edi, Alloh bilan qasamki, islom butun yer yuziga tarqalmagan, Allohning bayrog'i ustunlikka ega bo'la olmagan bo'ladi. Sizlar xuddi Alloh taoloninki Allohning izni bilan oz jamoa ko'p jamoa ustidan g'alaba qildi degan oyatini o'qib anglab boqmagandek gap qilyapsizlar. Dushmanimizni dinimizga hurmat ko'rsatishga majburlash uchun biz musulmonlar avval o'zimiz Qur'onni yo'l ko'rsatkichi qilishimiz lozim. Qur'on bizning dunyo va oxiratligimizning yaxshi bo'lishiga kafolatdir. Biz dinimizda susishib qolganligimiz uchun, Allohning kitobidan yiroqlashganligimiz uchun Alloh taolo dushmanimizni bizga hokim qilib qo'ydi. Men taki dinim, vatanim uchun intiqom elib Alloh bilan uchrashganga qadar Qur'onni tashlamasga qasam qildim. O'zini musulmon avlodi sanaydiganlar menga ergashsin. Xo'ja Niyoz hoji begning qasridan chiqib, o'lgan Xitoy askarlarining qurol yarog' ambiri qarab mangdi. Yig'indagilarmi uning ergashib mangishdi. Menmi qo'zg'alganlarning izidan mengatatdim. Bir yangi ruhning umidsizlikka to'lgan qorong'ulikni yerib tug'ilayotganligini ko'rdim. Xitoylarning ko'pligi hech kimning xayoliga kirib chiqmaydi. Mujohidlar o'q dora va qurol yaroqqa erishish uchun musobaqaga tushgan edi. Xitoylarning odam soni va qurol yaroq jihatdagi ustunlik haqidagi tashvishlar mujohidlarning oyoqlari ostida ezilib yo'q bo'ldi. Bilarman kishilarcha bo'lganda bu talbilik edi. Jasur odamlarcha bo'lganda yer yuzida hech qanday kuch bu inqilob qo'shinini to'sib qola olmaydi. Allohga qalbining cho'nqur qatlamlaridan iymon etgan mo'minlar bo'lsa, jihatning o'zlariga farz qilinganligini bilgachga, qurolli urushning oxirigacha davom qilish kerakligini tunib ketdi. Ularning vazifasi kufr va tag'utlar bilan ilishishda chekinmay ilgirlash bo'lib, yengilish bo'lsa Allohning ilikidagi ishlar edi. O'lim ular uchun arzimas bir narsa edi. Podachilar xalq naqshlarini tovulg'ach, tog'lardan top-top bo'lib tushdi. Dehqonlar yamoq tushgan kiyimlari bilan dat bosgan qorallarini ko'tarib, takbir va tahlil tovulg'ach yetib keldi. Qasrning eng egiz peshtoqlarining biridan qarab o'tdim. Ko'chalar odam dengiziga aylangan edi. Ulug' ajdodlarimiz bino qilgan azon munorlari va qubbalarga tong nuri chechilishga boshladi. Suyimli yurtimiz yop-yeshil jannatdek bog'lari, yemirilmaslikning simvoli bo'lgan mustahkam imoratlari bilan oltin tongga ulashgan edi. Aldirab pastga tushdim. Peshtoqdan tushibla uni ko'rdim. Nima bo'ldi, cho'lpon? Uning qiyoqdek kirpiklari namlashgan edi. "Ma'nisi?" dedi. Qayg'uliq biqishlari yurakka nashtardek sanjilatdi. "Amsichu, Mustafa ot eshakka yem berib, qadi biqib qilib qolamdikan deganmi?" "Hammanglar ketisizlar." Shundoq, xo'rliq ishida yashagandan men afzal. Menga uzundan uzun tikilib qaragandan keyin "Seni qaytib kelmaydigandeklar his qilyapman" dedi. "Menga bo'lgan sevging chin bo'lsa, qalbingga bir ishlar ayon bo'lgan bo'lishi mumkin." Endişe hatta cho'nqur sevginimi charchitib o'tadi. "Endisha?" dedim beshimni chayqab. Shundoq, sen yolg'on so'zligim yo'q. "Güzelim, haqiqiy sevgi degan o'lmas bo'ladi. Uni endishimi charchitib o'tolmaydi. Sevgi chin, samimiy bo'lsa, mayli beshimizga o'lim kelsin yoki peshonimizga yashash tutilsin, o'xshashil turaveradi, o'zgarmaydi." Cheqishib yelkimga urib qo'ydi va "Men ya boshqa ayollardek muhabbatni ta'min etib baxmagan tursam" dedi. Ko'zlarim yiroqlarga tikilgan holda pishirladim. Seni xayol qilish bilan tong atqizgan kechalar go'zal chaqlar edi. Sening nozlanib o'zingni qochirishlaring qalbimni boshqa hayajonga solatdi. Ah, bir bilsam.
Şu an yürükim şadlıqdan tıpırlaydı. Çünkü jang maydoniga barganda mening söygüm bilan liq to'lgan bir qalbning barligini bilib turaman. Zulmatlik jang maydonlarini aydınlash uchun seni xayol qilishim yetarlik. Sening g'ururing va o'zimning arnumus uchun elishiman. Sharaf, arnumus Alloh taolo bizga ato qilgan ne'matlardandir. Qaytib kelgan chig'imizda to'y qilamiz. Cho'lpon, Ağçayımning yana qaytqin. Umo yolg'iz qoldi Aqchan. Erlarning hammasi yo'lga chiqdi. Mujohidlarning yo'lga chiqishi bek ahamiyatli bir voqea. Sizlar ko'z yosh qilib o'tirishmay, usul o'ynab, naqsha aytib tantan qilsanglar bo'ladi. İmani uchun qilingan jang erlarni tavlab haqiqiy erkakka aylantirdi. Begning qizi dadasiga o'zini billa apirishni aytib yolg'irdi. Hatto o'zini mujohidlar bilan jang maydoniga o'q yomg'irlar orasiga berishiga yo'l qo'yishini o'tinib yig'lab boqdi. Lekin beg qizga: "O'zlaring bilala, ona qizim. Erlar dushman bilan yuzma-yuz elisha oladi. O'limga tayyor. Lekin havosi qattiq sovuq tog'larda qiz ayollar mujohidlar uchun bir ish qilib berilmaydi. Hatto yuk bo'lib qoladi. Qiz ayollarni bexatar joyga qo'yib qo'yishimiz lozim", dedi. Kishilar taraf-tarafdan kelib safga qatilishdi. Sharqiy Turkistonning har qaysi rayonlaridan kelib qatilgan fidoilar yig'ilib zo'r bir qo'shin tashkillandi. Xitoylar amonliq tilashib, bu yoq-bu-yoqqa qatishatdi. Rossiya voqealarni yaqindan kuzatib turibdi. Stalin Mongoliyadagi odamlar orqali inqilobga yordam qilg'usi borligini bildirdi. Harbiy yordam qilish arzusini bildirib, elchilar umid avatdi. Xo'janiyoz hoji bu masalani muzokara qilish uchun odamlarni yig'di. Men Rossiyaning maqsadining nimaligini nihoyat yaxshi bilaman. Ular azaldan bizning mustaqilligimizni xohlagan emas. Ularning maqsadi diyorimizning boyliqlarini qo'lga tushirish uchun zaminimizga putini tiqib olish. G'arbiy Turkistondagi qarindoshlarimizga qilganni bizga ham qilmoqchi bo'lyapti, dedi. Odamlardan biri: "Xitoylarni yo'qotishda ruslar bilan ittifoqlashsaqchi?" dedi. Xo'janiyoz hoji javoban: Agar o'z zaminimizni o'zimiz ozod qila olmasak, mustaqil bo'lishga haqqimiz yo'q demakdir, dedi. Dushmanimiz vahshiy. Uni yo'q qilish uchun shayton bilan ittifoq tuzsakmi, bizni hech kim ayblay olmaydi. Aldirmang do'stim. Rossiya yana bir dushmanimiz. Ruslarning bizga yordam bermoqchi bo'lishi bizning g'alaba qilishimizga ko'z yetganligidandir. Eng oson, eng qulay yo'l bilan maqsadiga yetmoqchi. Janoblar, kafirlarning hammasi o'xshash. Eng buyuk ittifoq vatanimizning har qaysi yurtlaridagi xalqimizning ittifoqidir. Albatta, bu ittifoq Allohning soyasida bo'ladi. Alloh taolo: "Ey mo'minlar, mening dushmanimni va sizlarning dushmanlaringizni do'st tutmanglar", deydi. Mongoliyadan kelgan elchilar bilan oxir qatimliq ko'rishda Xo'janiyoz hoji: "Janobi Jamsindorji, sizning yaxshi ko'nglingizga rahmat, lekin biz dushmanimiz bilan o'zimiz yolg'iz elishmoqchi", dedi. Jamsindorji: "Uzoq bardosh berolmaysizlar. Biz erishgan ba'zi ma'lumotlarga qaraganda, Xitoyning sharqdagi poytaxtidan sizlarning inqilobinglarni bostirish uchun zo'r bir qo'shin yo'llamoqchi ekan." Buni anglagan Xo'janiyoz hoji yenik yutqundi. Nafsi tizlashib gapni kesdi. "Yetkazgan do'stlarga rahmat, lekin sizlarning shartli yordaminglarni qabul qila olmaymiz. Odamlarim askarlarning mutaxassis yoki savdogarlarning vatanimizga oyoq bosishiga yo'l qo'ymasligini qaror qildi. Ko'rib turibsizki, bu ishga men o'zim yolg'iz bir nima deya olmayman. İnqilob qo'shini o'zining yo'lini o'zi belgilab bo'ldi." Inqilob o'z yo'lida yurib ketdi. Xo'janiyoz hojining odamlari hamma yerni qopladi. Jasur o'g'lonlarning zarbisi ostida qolgan Xitoy istehkomlari birining kaynidan biri yiqildi. Xitoyning Sharqiy Turkistonga tiklab qo'ygan odami Jinshurinning ikki puti bir o'tib tiqildi. Mujohidlarning shijoatiga hayron bo'lib, nima qilishini bilolmay tipirlashga boshladi. Chiqish yo'li izlab, oxiri ruslardan yordam so'rashga majbur bo'ldi. Ruslar Sharqiy Turkistonda tijorat vakolatxonalari qurishga yo'l qo'yilishi va Sovet grajdani har qanday kishining vatanimizda hech qanday tashvishga uchirmay erkin harakat qila olish sharti bilan yordam berishga qo'shildi. Jang toza keskinlashishga boshladi. Biz tog'davan yor jilg'ulardan ashatdik. Daryolar kechib, yayloqlardan o'tatdik. Xitoylarga yordamga kelgan rus askarlarini va kuchli qurollarini ko'rdik. Xitoy ishg'olidagi shaharlarda ruslar yamrab ketishga boshladi. Ular g'arazlarini amalga oshirish uchun atlangan bo'lib, kommunizm sapchatisini tarqitish, hokimlarga, yurt cho'nglarga pora berib, o'zlariga moyil qilishga tirishish bilan mashg'ul edi. Hatto tehi tuningilli ittifoqlashmoqchi bo'lgan Xo'janiyoz hojini yo'qotish uchun uni buni kuch kiritayotdi.
Uningdimi dahshatli bo'lgani, ruslar har qaysi sinflarni bir-biriga dushman qilib, oraga fitna terishga tutish qildi. Ruslar bir tarafdan qurol yaroqlari orqali Xitoyning ayisini oshirsa, yana bir tarafdan ideya buzg'unchilik orqali bizni kuchli qilgan narsani, birligimizni yimirib, xalqimizni parchalab, kuchimizni ojizlatayotdi. Bu ishlar yuz berayotganda biz jangchilarni yuzlab, minglab azmatlarimiz qurbon bo'lgan qonliq urushlar bilan mashg'ul qilib turibdi. Mushaqqatlik bir necha oydan keyin qurol-yaroq, yemak-ichmakka qattiq muhtojlikka tushib qoldik. Yaradorlarimizning yarasini tanolmay qoldik. Ularning ingrashlariga chiday olmay, nariroq turishga tirishdik. Chunki tasalli bergidek holimiz yo'q edi. Hammamiz parishon edik. Ruslarning navbatdagi yordami Xitoylarga yetib kelguncha ozroq nafas olgandek bo'lib, fursatni g'animat bilib taqqa chekindik. Shunday qilib, biz safarga shunchalik yaqinlab qolgan bir paytda Jinshurin qaytadan bosh ko'tarib oldi. Tog'da O'nkir, Jilg'a, Tiqqiya va kichik o'tganlarda buyruq kutib yotatdik. Xo'ja Niyozaji bizlarning aramizda aylanib yurib so'zlaydi. Azmatlar, jangda erga bir navbat, yerga bir navbat degan gap bor. Biz Allohga va'da berganmiz. Ya g'alaba qilamiz, ya shahid bo'lamiz. Asla taslim bo'lish yo'q. Biz azobga bardoshlik berib, zafar quchganda shukr sajdasi qilib, shahidlik bedeliga Alloh rizosiga erishish uchun tog'larga chiqdik. O'rlik boshqalar elib bizga hadiya qilgudek arzon emas. Xo'ja Niyozaji o'tkir ko'zlarini egiz cho'qqilariga soya tashlab turgan bulutlarga tikkanicha bir oz o'ylanib oldi. Bepayon yayloqlarga nazarini og'dirib, o'zi va jasur yigitlarimiz bilan bu muqaddas va azim yurtimizni daftarni qilayotgan maynat axlatlarni supurib tozalayotgan shu kunni tasavvur qilayotgandek ko'rinadi. Miyqida kulib qo'yib, gapini davom qildi. Ko'rgansizlar u ruslarni, tunigan bizga yordam qilmoqchi bo'lgan, mana endi dushmanlarimizga madad beryapti. Endi ularning hozirgi aloqatimizning jinoyatchisi ekanligiga ishongansizlar. Xo'ja Niyozajining chiroyiga bayonqi kulgisi qaytib keldi va yana so'zini davomlashtirdi. Qayg'urmanglar qarindoshlarim, xristian dunyosi burundan tortib bizni yo'q qilishning g'amida bo'lib keldi. Fursat topsalar islom diyori bo'lgan vatanimizni qo'lga kirgizish uchun ruslarni daydayga soldi. Chunki xristianlar botirlarimizning ahli salaf urushlari jarayonida Turkiya va islom dunyosi qilgan yordamlarini unutib qolmadi. Vatanimizning shonli tarixi va madaniyati bor. Uning ustiga diyorimizning yer usti va yer osti boyliqlari nihoyat mo'l. Ya'ni ularning vatanimizga ko'z tikishi uchun minglab sababi bor. Lekin eng muhim sabab bizning musulmon bo'lganligimizdir. Chunki ruslar kommunizm safsatisini tartish jarayonida musulmonlardan ko'rgandek qattiq qarshilikni hech kimdan ko'rmadi. Tog'larda mushaqqatli bir qancha oyni o'tkazdik. Bu jarayonda harbiy ta'lim, partizanlik hujum va pistirma qurib zarb berishlarni uzib qo'ymadik. Cho'ng hujumga puxta tayyorlik qilgandan keyin Xo'ja Niyozaji bizni chaqirtib, bir nechimizni maxfiy holda diyorimizning har qaysi yurtlariga berib, axborot egilib, dushmanning ahvolini kuzatib, ularning ojiz nuqtalarini tepib chiqishga buyurdi. Jangchilarning oldida menga sharaf o'rnini taqdi va Mustafa Murod, sen bu ulug' qo'shinda doim boshqalarga ulgu bo'lgudek yaxshi jang qilding. Sana taqalgan bu o'rdan seni chin yurakdan taqdirlash va sana bo'lgan hurmatning faqatla bir qismi xolos. Siz berib tiz kelinglar. Jiq vaqtimiz qolmadi, dedi. Maxfiy holda taraf-tarafga taraldik. Osmonini qayg'uning qora bulutlari qoplab ketgan qumulda kishilar kichikkina gumonlar bilan darg'a esilatdi. Qashqarda bo'lsa, jasur o'g'lonlarni ko'rgili bo'lmaydi. Ba'zilar yoshirinib olgan, ba'zilar tog'da jang qilayotgan edi. Kimdir Xitoy hokimiga yantayoq bo'lib, rus mutaxassislarga yordam qilayotgandek ko'rinadi. Rəhim şəfqətinin niməlikini bilməydiğən diktatorlarının gündən-günə küçüyotqan zulmü astida haqq-nahaqni ayırmaqmı təsdiq etgan idi. Ürümçidə həmmə işlər astın-üstün bo'lib ketgandek turardı. Hər yerdə Xitoy və rus tilatidan boshqasi ko'rinmaydi. Shaytonning qo'shinlari odamning boshini qaydırıb, ko'zlarini alichakman qilib, quloqlarini zing'ildatib o'tadi. Mushundaq u yerdan bu yerga, u shahardan bu shaharga o'tib, aylanib yurib, qumulib qaytib keldim. Çolpanның, sho'rbishani yarimning izdirkini qo'yish uchun keldim. Qayerdasan ey janon? Qalbim azobda, izdirab ichida pushlanib tatdi. O'zimni bosh qo'mondan maydonga taqqigan o'rnimga naloyiq his qilatdim. Dushman qo'lini salgancha g'adiyib minib yursa, vatan o'g'lonlarini qamchilab dumbullarini shalvaritib, turma yoki dar oldi haydab olsa,
Ordunning nima hikmati bo'lsin? Bo'g'zimga bir narsa turib qolgandek qiladi. Jonni alg'udek ochiq haqiqat. Shu olim bilan yana cho'ponni izlayotdim. Bek qasrga bordim. Aslimlar jamgohiga. Zalim so'ygi, nozik ereshma, tatliq va'dalar qasri. Qasr ko'zimga xuddi ko'nlardan qolib qolgan asarati qilib ko'rinib ketdi. Hayvatlik tuyruklarini yillar qupurtib o'tgandek, qiyrilik etib mukchayib o'tgandek turibdi. Hamma narsa qiladi. Kesal bo'ladi, ko'z yoshi va qayg'u-hasrat bilan uzitiladi. Cho'na cho'lpanni ko'rdingmi? Udulumda qirib dumchiyib ketgan bir kampir turibdi. Beshini ko'tib, to'rilishib ketgan ko'zlari bilan menga qarab, "Men bu yerda o'ltirg'ili bek uzun yillar bo'ldi. Bundaq bir ismni anglab boqmadim", dedi. Assiq taynib bir necha qadam mangandan keyin qo'riq bosgan alqinni ko'zlariga soya qilib turib, "Yoq yurtliq o'xshamamla?" deb so'radi. "Yo'q, men mush yerlik." Ko'zlariga yosh to'ldi. "Qaraganda tog'dan kelgan o'xshayla, balam. Mening 4 o'g'lim bor edi shu yerda. Bir ketgancha qaytib kelmadi. Birasinglar meni ularning qishig'iga opirib qo'ygan bo'lsanglar bo'ladi. Bu yerda tul qizlarim bilan kun ololmay qolyapmiz. Kuyo'g'illarimni qo'y bo'g'izlagandek bo'g'izlashdi. Bir muncha uşaq bolalar bilan qoldik. La'natdekkur Xitoylar, o'lgur uruslar." Ishg'ol ostidagi qumul ko'chalarini aylanishni davom qilyotdim. Tuyuqsiz bir ko'n birodarimni ko'rib qoldim. Mansurdurg'a ixtiyorsiz ismini to'g'rilab soldim. Menga yaqin keldi. Mustafa Murat, bu senmi? Chin quchoqlashib ko'rishdik. Ondan qo'limdan tortib, bizni hech kim ko'rib qolmaydigan xoli bir yerga boshlab bordi. O'ltirib, paranglashib boshladik. "Senda xabarlar qandaqroq, Mansur?" Mansurdurg'a g'amkin o'xtatib qo'ydi va "İli Altay cho'chakdagi inqilobga qatnashgan qarindoshlarimiz vahshiylarcha qatl qilinyapti. Turumlariga solinib qonliq bostirish va intiqomga duch kelyapti. Kucha va Oqsumga o'xshash. Istibdod har yerda hukm surmoqda. O'rislar g'arazlarni ishga oshirgan planlarni tuzishyapti. Ular egalgan mutaxassislar jang taktikasi, tijorat va tashviqot bilan cheklanib qolmay, yana ichlarida odam qiynash, qatl-om, islom va musulmonlarni qandoq yo'q qilishlarni tadqiq qilganlarmi bor ekan." Mansur Durg'uning ko'zlari yoshlandi. Isadab yig'lab ketdi. "Buningga Alloh rozi bo'lamdi?" Alam bilan aytdim. Albatta rozi bo'lmaydi. "Endi sen nimishqa bizni zulm va xorliq ichiga tashlab qo'ydi?" Alloh adildir, Mansur. Lekin zulm ummatni qayg'u alam dengizga g'arq qilyapti. Shunda bo'lsa-mu Alloh adildir. Adolat degani mushu kofirlarning yo'q bo'lishi. Qo'llarimni mo'rsa qo'yib turib aytdim. Allohning yordamiga erishish uchun haqiqiy mo'minlardan bo'lishimiz kerakligimi adolatdir. Beshini lang'ishtib, "To'g'ri deysan. Aramizda dushmanga yordam qilayotgan munofiq xoylar bor", dedi. Ular osonda. "To'g'ri. Aramizda hech ishga aralashmay tark dunyo bo'lib olganlarmi bor?" Asb insonlar hamma millatda bor. "To'g'ri. İçimizde Allah'a kufrlik qilib, Moskvadan kelgan siyosiy yo'llar tarqatgan kommunizm sapsatisiga erishayotganlarmi bor taxi?" Mansur qon quyganda qizirib ketgan ko'zlari bilan menga lab-labini qarab qo'yib, "Aramizda yana shundoq go'zal ayollarmi borki, fazilatning nimaligini bilmaydigan." Mansurning so'zlari yuragimni mujidi. Qaraganda uning qalbi umidsizlik va iztirob ichida jon talashyotdi. Halbuki ishlar uning degandek emas edi. Bizning xalqimiz sabrlik mujohidlardan bo'lib keldi. Taslim bo'lmadi. Xoin munofiqlar bo'lsa nihoyat oz bir qism edi. Ularning ichida dushmandan qo'rqib, qiyin qistoq qichidmay, mush yo'liq menib qolganlar bor. Osondagi bir qism bo'lsa, pul-mol uchun mush yo'lga kelib qolganlar. Ayollarga kelsak, ayollardan bir qism jahil g'afillar bir-biridan uchun razillik ko'chalarda xorlandi yoki tahdid oldida sharafli o'limdan past hayotni a'lo bildi. Mening bu ishlar haqidagi tushuncham Mansur Durg'unikiga o'xshamaydi. Men Mansurni burundan tartib taniyman. Uning bir oz mukammaliyatchi shoirona mijozi bor. Sahihul Buxoriyni yodqa biladi. Xiyol dunyosida doim tariximizdagi sha'ni shavkatli davrda yashaydi. Sharafli o'tmishimiz bilan xorzabulliq hozirimizni yarashtira olmag'achqa, o'zining ruhiy dunyosida tanqonlik hosil qila olmay qoladi. Nimishqa amaliyotni o'z bitish qabul qilmaymiz? Kasalni e'tirof qilib, saqay chiqish chora izlamaymiz? Mansur g'azab bilan 5-chi ayqab.
Kasalning alomatlari saqaytishga umid yo'qligiga dalolat qiladi. dedi. Emas qandaq qilamiz Mansur? O'limdan boshqa chora yo'q. Umo mayli, ammo qandaq o'lamiz? Nima demoqchi bo'lganini tushundi. Ko'zlari o'ynab ketdi. Yangi bir umid bayqagandek, burunqi fikrlarini tarqitib o'tib, yangi ko'z qarashlarini ifoda qilmoqchidek qiladi. O'limiz Mustafa, qahramonlarcha o'limiz. Qo'shliqdan uni chin quchoqladi. Hamda o gapimiz bir yerdan chiqqandi. Albatta. Aslida men toqqa chiqib sizlarga qo'shilishni o'ylab yuratdim. Tamam emas. Ulug' kuni yetib kelishga oz qoldi. Qumulning bo'lon quchoqlarini aylanishga boshladik. Kecha zulmat pardasini tortgan bo'lsa-mu, shahardagilarning ahvoli to'lin aydek ro'shan edi. Avam fuqaro jin sho'rining zulmidan, ruslarning hiyla mikrlaridan jah to'ygan edi. Qisqasi, xalq uchqunni ko'rsib portlashga tayyor turgan bomba o'xshab qolgan bo'lib, Xo'janiyaz hoji va azmatlarining tog'dan tushib inqilob belgiga o't yiqishini saqlab qolgan edi. Xo'shishib, mangayli deb turganda Mansur Dorg'a so'rab qoldi. Cho'lpanni so'ramaysan-ku? Kapli qilib bilkin tutib oldim. Uning nariligini bilamsan? Mansur achchiqni kulimsirab qo'yib, "To'y qildi" dedi. Nima? Chaqchaqmi ya? Baq qasrini tashlab chiqib ketgandan keyin oilasi torilib, odamlari jihad uchun toqqa chiqib ketishdi. Cho'lpan qattiq ruhiy zarba yegan bo'lib, to'xtamay yig'lab, varqirab-jarqirab yuradi. Lekin uning yig'lashlari, varqirashlari go'zal jamoliga hech qanday ta'sir yetkazmagan edi. Tushundingmi gapimni? Hech nima tushunmadim. Qumulga tunji qitim kelgan bir Xitoy qo'mondan uni ko'rib yoqtirib qopdi. Bo'ldi. Bu masala mush yerda qolsin. Unutib ketgani yaxshi. Bu vaqtda jiq gap qilganning foydasi yo'q. Qalbimdagi shodlik quchqunlari o'chirilgandan keyin o'zimni xuddi bir yor libida tegi yovvoyi hayvonlar, yirtqichlar, qop-qora islar to'lib turgan bir angning libida turgandek his qildim. Xuddi kichik vaqtimda qar besib qolganda ko'rgan bir yomon tush qaytlangan edi. Bu chaqda dadam menga uxlashdan burun Oyatul Kursini o'qib, payg'ambar alayhissalomga 100 qatim durud o'qib ketishni o'rgatgan edi. Bu yomon tushning nima deb xiyolim kelib qolganligini bilmadim. Ah, Cho'lpan, sening keyingi ko'z yoshlaringga ishonaymi yoki boshdagi rad qilishlaringmi? Yoki vidolashishdan burun Xitoylar haqida ularni chilbirlarga o'xshatib qo'ygan so'zlaringmi? Saat qaysisiga ishonay? Qaraganda ochiq haqiqatga ishonishim kerakdek turdi. Tamam emas Mansur. Qumulning qayg'u bosgan zulmatli kecha osmoniga qarab, gapimni davom qildim. Tog'da kechini supsuzlik ko'rasan. Jangchilar o'qigan marshlardan yuraklaring o'ynab ketadi. Ko'k yuzga yulduzlarni ko'rish uchun qaraysan. Bir talla cho'lpanni emas, millionlarcha yulduzning mangulik kulimsirashini ko'rasan. Tog'lar pek go'zal Mansur. Cho'lpanni keynimda qoldirib, qalbimdan chiqarib etdim. Shu aman osmonimda 15 kunlik dolunay chiqdi. Shundaq. Burun uning jamolini qatma-qat bulutlar to'sib olgan edi. Endi uning minglarcha, hatto 100 minglarcha yillardan beri un-tinsiz izzitin saqlab parlab turgan tabassumini tomosha qilyotdim. Men emsining nuring ostidaman. Ey yaylaqlik to'xtovsiz zulmatga jang e'lon qilgan nurliq ay. Demakchimanki, bu nuroniy inqilob rahbarlari va inqilobchilar. Agar men ulardan bir nechtasining, yuzining, hatto mingning ismini zikr qilib sanab chiqsam-mu, yanala nurg'unlari tilga ilinmay qolib uvol bo'ladi. Ularning soni bek ko'p. General Mahmud Muhiti, ulug' general Osman Batur, Sharifxon To'ra, Osman Ali, ana av tufliklarning ustida bu qahramon jamoat turibdi. Butun shahar yezilarini diqqat bilan kuzatib, elingan qarorlarni xalq orasiga yeyish uchun tirishyapti. Jangovar Turkiston xalqini o'zlari ko'rgan xo'rliqlarning hisobini so'rash uchun fursat topsalar isyon qilishga chaqiryapti. 1932-yilning oxirlarida shiddatli inqilob to'lqini boshlandi. Xo'janiyaz hoji Urumchida Xitoy tiklab qo'ygan raisning saroyida uchrashayli, dedi. Biz general Mahmud Muhitining safarimizda bizga Alloh yor bo'lg'isi degan so'zlaridan yo'limizning uzun, safarimizning mushaqqatli bo'lganligini, bu jarayonda qon to'kilish va dahshatli ilishlarni boshdan kechirganligimizni his qildik. Men qarindoshlar, ruslar taqib yurgan marksizm falsafasi ba'zi yoshlarimizni ozdirib ketibdi, dedim. Xo'janiyaz hoji kulib ketib,
Haqiqat quyosh porlagan chog'da bu hamoqatchi falsafalarning hammasi erib tugaydi, dedi. Akbaş cho'qqilarga bir qarab etgandan keyin so'zini davomlashtirdi. Allohning irodasi odamlar o'zlari tuzib olgan har qanday falsafadan ustundir. Ular o'zlarining atizmcha falsafalarini abadiy nusratga erishidi deb qarashidi. Amaliyotda bu narsalar xuddi birdamlik chaqmoqqa o'xshash umri nihoyatda qisqa. Tarixning har davrida ba'zi mutakabbirlar Allohning kitobiga jang e'lon qilib boqadi va natijaga erishdik deb o'ylab qoladi. Amaliyotda zafardan to'liq yiroqda. Allah Taala kitobida Qur'onni haqiqatan biz nozil qildik va cho'qim uni qo'g'daymiz deydi. Allohning yordami bilan yo'lga chiqinglar. Allohdan boshqa hech kimdan qo'rqmanglar. Turkiston xalqi ajoyib xalq. Taslim bo'lib, hasrat va iztirob ichida tang'irqab, nurg'unlari g'aflat uyqusida uxlayotgandek, ümidsizlik patqoqlariga petib qolgandek ko'ringan bu xalq bizni ko'rganda tantana qilishib, ko'zlarida shodlik nurlari parlab, vahimalarni bir yoqqa cho'rib tashlab, top bo'lib bizga qo'shilishga boshladi. Azbiroyi, Xitoylar qani? Ular qo'rqib ketishyotdi. Iymon aytib biz bilan birga jang qilganlarmi oz emas edi. Xitoy kafirlarining penjasi ostida qolgan qizlarmi erkinlikka erishdi va bizga qatlib jangga otlandi. Shaharlarning birida xili baslik bir Xitoyni Qashqarlik Rizvangul ismli bir ayol tutib olib, daraxtga bog'lab qo'ygan ekan. Xaloyiq atrofiga to'planib turibdi. U Xitoy soqchi bo'lib, ismi Chilli ekan. Xitoy xuddi bo'g'izlanishga tayyor qilingan buqadek yulqinib, o'zini qutqizishga harakat qilyotdi. Rizvangul uni qamchilashga boshladi. Sen bana, hey xudun, sen meningki, seni mening qo'limdan hech kim qutqiza olmaydi deding, ha? Meni eg'ilning ichiga yiqitganing esingda bormi u iflos? Unutib qolgan bo'lsang, yodingga sep qo'yay. Sana ming qatimlab, men sana o'ch, sendan nafratlanaman, mendan hech nimaga erisholmaysan dedim. Allohning sendan va mendan kuchli ekanligini ta'kidladim. Sen mal'un qovanchinli, meni yalang'ochlab, askarlaringni boshlab kelding. Mas alas cheriklaringga qo'li bog'liqliq bechora bir ayolning yalang'och holini tomosha qildirding. Shu chog'da yomg'ir yig'ayotgan osmonga qarab yig'lab turib, chin ixlosim bilan Allohga duo qildim. Sen bo'lsang meni mazoq qilib, Allohing anglayolmaydi, chunki u yo'q. Bu yerda bor men, mana men Chinli dedim. Hozir nerdasan, ha? Qara, atrofingdagi har tarafdan kelgan azimatlarga qara. Sening mag'lubiyatingni isbotlab turgan bayroqqa qara. Endi Allohni tunigansan, Chinli. Gap qila. Hozir ajab sajda qilib ketibsan. Yerni suyib turib, o'zing inkor qilgan Allohga yelinib ketyapsana. Sening nering erkak? Qo'rqinchoq pasanda. Sen paskesh ablaq, mening dilimga qattiq azor berding. Tenimni bulg'uding. Mening dinimda bir ayolning ipitini oyoq osti qilishining jazosi o'lim. Xo'janiyaz hoji hayajonlangan kishilar to'piq qarab, Bu ayolning aqlishi joyidimi? dedi. Bir Qashqarlik odam, Butun Qashqar xalqi bu ayolning hikoyasini biladi, dedi. Xo'janiyaz hoji, Uzun mezgil qiyin qistoqlarga duch kelgani aniq, dedi. Rizvangulning oilasi obro'li, dindor oilalardan edi. Deb tushuntirdi Qashqarlik. bilinib turdi. Bu Chilli degan mal'un ko'ngil xo'sh uchun asirga tushganlardan ifatli qizlarni tanlayapti. U Moskvada tarbiyalangan bir kommunist. Nurg'un cho'ng ulamo va dindor kishilarni o'ldirdi. Xo'janiyaz hoji Xitoy soqchining oldiga kelib, Nimalarni qildim? deb so'radi. Xitoy arg'in ko'zlari bilan uning qarab, G'oliblarning qonunini ijro qildim. G'oliblarning qonuni nima ekan? Xitoy javob bermagandan keyin yondirib so'radi. Ippatli qizlarni oyoq osti qilishmi? Uni o'zim uchun yaxshi ko'rdim va xohladim. Mushuning uchun urush qilg'ili keldingmi? Men ular buyurganini qildim. Mas'uliyat qo'mondonlarda. Xo'janiyaz hoji odamlar to'piq qarab, Qaranglar, xaloyiq, bizdan uning tasmasini yetlab kelganlarni so'roqqa tortishimizni talab qilyapti, dedi. Ondan Xitoyga burilib, Allohning oldida yolg'iz so'roqqa tortilamiz, Chilli. Qiyomat kuni ularning hammasi Allohning dargohiga tana keladi. Bu oyatni anglab boqqanmiding? Albatta yo'q. Biz seni boshliqlaringning qilmishlari uchun emas, sening jinoyatlaring uchun javobgarlik tortamiz.
Chilli yerga yiqilib varqirashga boshladi. Mening o'ligim yo'q, u bu shansi. Rizvangul qaqahlab kulib ketdi va Xo'janiyaz hojiga qarab: Janob rais, uning qo'lida o'lgan qarindoshlarimiz uningdan marhamat tilgan edi. Bir oqshimi yigitlardan birining xuddi mushuningdek mening o'lgim yo'q deb varqirganligini oldim. Lekin Chinli qattiq tashrifli qilgan edi. Chilli qarab gapini davom qildi. İnkar qila olamsan? Nihoyat tashrifli qilgan eding. Sovuqqonlik bilan tapanjani chiqarib, orqa-orqadan bir necha pay o'q etayotgan eding. Ondan Rizvangul atrofdagi kishilarni aylanib turib, hasratlik, ammo kuchli ovozda so'zlashga boshladi. Uning bechora qurbonlari ingraydi, ah uratdi. Ko'zlaridan hayotga bo'lgan talpinish chaqnab turadi. Bu Chenli degan itning kuchki issiq chayini ichib, tamakisini purqurtib chekib, paltosiga ching yo'ginib tomosha qilib kulib o'ltiradi. Ondan meni zo'rlab quchqiga o'ltirg'izib olib, yuzimni qalam tarash bilan tilatdi. Tasavvur qilib beqinglar. Ko'z oldinglarga keltirib beqinglar. Qaranglar, yuzimdagi yara izlari tex yo'qligini yo'q. Bu ablah yuzimdan oqqan qonlarni yalab, gul qayqalar ichilib ketdi. Ondan "Menga adolat lozim" deb qattiq vaqirdi. Atrofni sukut bosdi. Hammaylar bu ko'zlari yosh to'lgan, jiddiylashgan ayolga va daraxtga bog'langan mag'lub soqchi amaldoriga qarshi qolgan edi. Tuyuqsiz 60 yoshlardagi bir odam saflarni yerib o'tib maydonga aytildi. Qo'lida bir eski qilich ko'tarib olgan edi. Xitoy amaldorining kallasini shundoq chaqqonlik bilan uzib tashladiki, nima ish bo'lganini anqira olmay qoldik. Bovayning "Men bu qizning dadasi" deyishi bilan atrof o'pir-to'pir bo'lib ketdi. Rizvangul dadasini chin quchoqladi. Xo'janiyaz hoji odamlarni tarqalishga buyruq qildi. Kashgar va boshqa shaharlarda janglar qizib ketgan bo'lib, qo'zg'olonchilar xoin va ishg'olchilardan ozod bo'lgan rayonlarni radga solib ma'notatdi. Har bir yurtning o'g'illarcha echinishli hikoyasi bor edi. Xo'janiyaz hoji o'z-o'ziga "Men uning dadasi" degan gapni takrorlab turardi. O'zini o ayolning ikkinchi dadasida his qiladi va jamoatga dahshatli azob duchor bo'lgan Turkistonning o'z sharaf va ar-nomusini qo'g'daydigan, badani va qalbidagi yaralarning intiqomini oladigan solih musulmon dadalarga va sharafli avlodlarga har zaman muhtoj ekanligini ta'kidlaydi. Esimga Juvaynamak cho'lpon kelib qoldi. Kashki umr Rizvangildek bo'lgan bo'lsa. Nereden xayolim keldi bu cho'lpon? Ya uning dadasi bo'lmasam? Bu jafoliq kunlarimiz uchun bir yutum o'g'ildan boshqa narsa emas u. Güzel bağ bostanlarda parmaklarını qantadigan yantoqlar cho'qin bo'ladi. Gullarning orasida zarli ayollar yashirinadi. Cho'lponning ashu pastga chillidan farqi yo'q. Bizning jonimiz chilli va uning qo'shiniga shundaqla cho'lponga o'xshash o'g'illik tikanlarga qarshi bo'lish kerak. Her tarafda tinch hukm surishga boshladi. Kashgarda yangi jumhuriyat e'lon qilindi. Xo'janiyaz hoji Sharqiy Turkiston Islom Jumhuriyatining raisligiga saylandi. Qurilgan hukumatning bosh vakilligi bo'lsa, Qohiragacha berib ilm tahsil qilib kelgan Sabit Damollam ismli solih bir kishi saylandi. Sabit Damollam Millat Majlisi va ministrliklarni tashkilladi. Vatanimiz asosan ozod bo'ldi. Az kundan keyin Urumchini muhosiraga elish uchun yo'lga chiqdik. Urumchi atalmış Xitoy raisining turar joyi va oxirgi qo'rg'on edi. Men bo'lsam qo'shinni to'plash va buyruqlarni yetkazish uchun Qumulga vazifaga yo'llandim. Zafar bilan Qumulga qaytganligim uchun xushal edim. Bir askarning o'z yurtiga zafar quchib kirishi nima degan sharaf-a? U hamda beshin tik tutib mangadi. Kishilarga mehr shafqat bilan nazar tashlaydi va o'zi bilan xalqini bir kuch kirishning bog'lab turganligini his qiladi. U hamda xalqning tomiridagi bir tomchi qonga, ularning ruhi va umidining bir parchasiga, baxti va qayg'usining bir qismiga aylangan bo'ladi. Ulug' zafar xuddi buyuk baxtsizlik o'xshashla qalblarni birlashtiradi, barliq umidlarni bir xumdonga tog'laydi. Zafar bilan qaytgan chavandoz ko'chalarda faxrlangan holda mang'alaydi. Derizlardan ko'ringan xush tabassumli go'zal chiroylarga, oftobda kuyib ketgan bolalarga, u yoq bu yoqqa xotirjamlik va saodat ichida berib kelib turgan kasb dehqonlarga nazar tashlaydi. Shu chaqda u chavandoz o'zining sipillarini muhosiraga elib,
top o'qlarini etib, yurtlarni Xitoyning paskin oyoqlaridan irg'idash orqali zimmizdagi mas'uliyatlarni ozroq bo'lsin ado qilganligini his qiladi. Mana men safar quchgan chavandozman. Nima degan go'zal tuyg'u, ha? Yangi paydo bo'lgan faylasuflarning, ya'ni marksizmchilarning mag'lubiyatini, ularning mantiqlarining yo'qotilib darhol Allohni aslashga boshlaganlarini ko'rsam, qalbim shodlik uchimidi. Men ularning yolg'ondan shunday qilib qo'ymaganliklariga ishonaman. Ko'zlardagi parda ko'tarilib, tabiiy holda azaliy bo'lgan, soxtalik mavjud bo'lmagan Allohga qaytdi. Yangi harbiy ayg'im bilan ko'chalarda aylanib yuratdim. Keynimdan chaqirgan ovoz anglandi. Yana qaytib kelsan bilan Mustafa. Desem uni izlab keldingmi qachon? Keynimga burildim. Mansur dorug' turardi. Uning o'ng biligi va besh tangaliq edi. Tas qapdimi sen tanimag'ile, dedim chaqchaq qilib. Quchoqlashdik. Mansur dorug'a so'zlashga boshladi. Shifoxonada bir mezgil yotdim. Biligimdan 2-3 paydak o'q chiqarilibdi. Sonini men aniq bilmadim. O'ng biligimning vaqtda falash bo'lib qolganligini aytishdi. Buning qirayat chog'liq. Perişanlık ichida beshini egib davom qildi. Bek ko'p azimatlar shahid bo'lib ketdi. O'limdan nafratlangan bo'ldim. İnsonni o'ldirishi bek ichida chiqish ekan. Buncha hamoqatliklar nima uchun? Unutishga tirishiman va yana muramni silkib qo'yib, qurolni qo'limga olaman. Xitoylar yoki o'rislar to'plangan tarafga qaratib, top o'qlari yog'dirishga boshlayman. Ularni o'ldirgim yo'q. Faqat ularning bizni o'ldirishdan to'xtashini, qurollarning ovozini o'chirishni umid qilaman. Echinishlik bo'lgani, ularning o'zlari jimiqmay turib, qurollari jimiqmaydi. Mana buning o'zi ofat. Ularning qurollarining sarg'anliqdan to'xtashi uchun o'zlari o'lishi kerak. Bo'ldi, bu gaplarni deyishmaydi. Kulayli bir oz. Buncha qonliq jonlar orasida uni unutga olmadingmi? Hayronlik bilan so'radim. Kimni? Cho'ponnichu. Men uning dadisi. Bu gapni anglab Mansur qaqaqlab kulib ketdi. Sen uning dadisi degan. Tashlandiq saroy tarafga ko'z tashlab qo'yib, mundaq dedim. Qashqarda bir qari odamning mushnaqligini angladim. Men uning dadisi. Raisimiz Xo'janiyaz Ajo'ningmi, men uning dadisi deganini angladim. Do'stim Mansur Dorg'a, shuni bilib qo'yganki, vatanimizning doim men uning dadisi deb turadigan kishilarga qattiq ehtiyoji bor. Mansur Dorg'a mo'rangga qiqib qo'yib, "Urush sening nervlaringni charchitib o'tibdi, odosh", dedi. Balkim, dedim afsuslangan holda. Urumchiga bordinglarmi? Qo'rshab qoldik. Urush tugashga oz qoldi. Meningcha bo'lsa, bizning aziyatlarimiz hech tugamaydi. Dedi Mansur Dorg'a kulib qo'yib. Biz hozir ikki arada qisilib qoldik. Bir tarafda Xitoy kofirlari, yana bir tarafda Rus kommunistlari. Ikkilisining ko'zi bizda. Ikkilisi dinimizni yo'q qilish qo'ydi. Chunki dinimizni yo'q qilsa, bizning qutulgan bo'ladi. Ularning atalmış faylasuflarning shunday deyishganlarini angladim. Ular ishg'ol qilishgan ba'zi shaharlarning qochgan chog'da yo'q qilinishga ulgurmagan maxfiy hujjatlarni o'qidim. Ularda mushunday mazmunlar bor ekan. Menda bunday materiallarning xil bor. Ularni Xo'janiyaz Hojiga olib beraman. Bu rostda yangicha ahli sinf urushi ekan. Cho'lpon zolimlarning qanoti ostida qochib ketdi. Dedi Mansur tuyuqsiz qo'rqinchilab. Sen qanday bilasan? Uni o'zining qilib olgan amaldor eng burun qochqanlardan. Buning bilan Rizvongulning orasida osmon simin farq bor. Davetdim ixtiyorsiz. Cho'lponning butun umri to'p-tuproq, dedi Mansur kulib. Hatto laylatqa, sen uni meningchilik bilmaysan. Sana tunji qitim Cho'lpon haqida ozroq so'zlab beray, qadrli do'stim. Uning ondan ortiq oshiqi bor edi. Ot paqardan tortib podsho bo'lguncha, navbat tutgan askardan uningga zibu zinnatlari sovg'a qilgan xayri boygacha. Sen bek sodda, axloq ekansan Mustafa. Qayg'urma. Men sana qat'iy o'xshamayman. Bu qora kunlar menga bir xil kishidan boshqaga ishonmaslikni o'rgatdi. Qo'liga qurol elib, o'lgicha jang qilgan odamga ishonaman. Hozirgi davr fitna fasodga to'lgan ozg'un bir davr. Bu davrda yashashning o'zi bitalaylik. Cho'lpon Urumchiga ketdi. Ishonkinki, agar Urumchiga kirishga muvaffaq bo'la olsak, sizning oldinga yig'lab yordam tilab keladi. Hammaylarga ziyonkashlikka uchragan iffatlik ayol bo'lib ko'rinadi. Kishilar uning ko'z yoshlariga ishonishadi.
Seninle okşaysa kalbim erip gidiyor. Xaylarga o'lim, dedim zarda bilan tapanchamni silab qo'ygach. Mansur mo'risini qaqib kulib qo'yib, Qilolmaysan. Shunday qilishimiz zo'r deb qaramsan? vatanimizni o'g'liq tikanlardan, parazit o'tlardan irg'ilishimiz lozim. Tikanlarni Alloh yaratgan. Parazit o'tlari har doim bor. Har rost. Men bir tog'liq ayol bilan o'ylandim. Jang urush haqida jiq bir narsa bilmaydi. Ha, senchu? Bir ikki kun qumulda bo'laman. Buningdan keyin Urumchiga qaytaman. Men sizlarga 2 haftadan keyin qo'shila olayman. Mansur bilan xo'shlashib, qulunning ko'chalarida nishonsiz aylanishga boshladim. Nimada bo'lmasin, biz Rossiya va Xitoydan iborat ikki cho'ng davlatning orasida qisilib qolgan kichik bir davlat edik. Lekin kichikligimizni bahona qilib, tajovuzchilarga ishkimizni ichib, Allohning bizga ato qilgan ne'matlarini bulang-talang qilishlariga qarab turamdik. Albatta yo'q. Urush 1 oy, 2 oy, 1 yil Allohning xolig'icha uzrab ketsin. Butun umrimiz jang maydonida o'tib ketsin. Bu bizning taqdirimiz demakdir. Bizning boshqa tanlashimiz yo'q. Urush hamma narsani vayron qildi. Hamma yer xaroba. Dedi Xo'ja Niyoz hoji atrofga qarab. Xudoyim so'g'ish yuragimizda Allohga har o'zimizga bo'lgan senimimizni yo'q qilmasin. Dedi Sharifxon to'ra. U bestlik, surlik odam bo'lib, xuddi Alloh uni jangchi bo'lish uchun yaratgandek qiladi. Hamma yerda och-yalang'ochlar. Bilemin qaji, so'g'ishning badeli og'ir. Her yerni qo'rqinch, endisha asir qildi. Qanday qilamiz? Sharifxon to'ra Xo'ja Niyoz hojiga yaqin kelib davom qildi. Mening o'yim Urumchiga kirayik, umid az bo'lsa da. Shunday qilishimiz kerak. Ye o'lib bitermiz, ye Urumchi men elini butunday qo'limizga olarmiz. Bu gaplar bo'layotgan chaqda Jinshurin bilan ruslarning o'rtasida musulmonlarni ezadigan moddiy va askariy yordam haqida kelishim bo'layotdi. Amaliyotda ruslar Jinshuringa ishonmaydi. Shunga darhol harakatga kelib, Xitoy armiyasi ichidagi niyati buzuq atalmış Xitoy qo'mondon Shing Shisayga yordam berdi. Shing Shisay kommunist edi. Harbiy o'zgarish muvaffaqiyatli bo'ldi. Jinshurin Rossiya orqali Xitoyga qochib ketdi. Huquq butunlay Shing Shisay va uning kommunist qo'lchimoqchilarining qo'liga o'tdi. Ruslar bilan Shing Shisay orasida o'zaro yordam berish nomi ostida bir yangi kelishim tuzildi. Shing Shisay Sharqiy Turkistonning xom ashyolarini ruslarga avatib berishni va'da qildi. Ruslar buning badaliga muhosirni yerib chiqib, yangi qurilgan Turkiston Islom Jumhuriyatini yo'qotish uchun askariy kuch va qurol-yarog' yordam qiladigan bo'lishdi. 1933-yili dekabrning ma'lum bir kuni Ruslarning 30 aeroplan, 20 tanka, 50 urush mashinasi bilan qurollangan 3 brigada askari eli cho'chak yo'llarga to'kildi. Xabarlar to'lim bearam qiladi. Kishilar bizning tuyuqsiz yetib kelgan yordamchi qo'shinga tang kelolmasligimizdan haddidan ortiq ansiraydi. Texi tunugun urush qilyotdik, dedi Xo'ja Niyoz hoji. Bu gapni anqara olmagan Sharifxon to'ra Bugunchi dedi. Bugungi urushimiz o'zimizni halokatga etishdan boshqa narsa emas. General qarab gapini davom qildi. Bugungi urushimiz o'zimizni halokatga etishdan boshqa narsa emas. General qarab gapini davom qildi. Shundaqdimi bizning urushdan boshqa chiqish yo'limiz bormi, qadrli to'ram? men siyosat degende bilmeymin. Tecrübelerden öğrengenim bizden tek çıkar yolumuz soğuz. Soğuz meydanında jengbesek javdın özü kural tastağı kıyın. Undaqda urushni adoq qilish davom qilamiz. dedi Xo'ja Niyoz hoji qo'zg'olonchi qo'shinga o'q yog'dirayotgan aeroplarga qarab turib. Bu oraliqda ruslar askariy, tijoriy, shundaqla siyosiy mutaxassislarni avatgan edi. Urumchidagi yangi Xitoy raisi Shing Shisayga avatilgan ikki cho'ng maslahatchining biri keyincha Sovet ittifoqining hukumat raisi bo'lgan Malenkov edi. Malenkov nəhayət qo'l qaqbash bo'lib, uning lohiyalariga va fikrlariga sal qarg'ili bo'lmaydi. U Shing Shisay bilan ko'rishib, mundaq dedi. Mening urush haqida bir fikrim bor. Agar amalga oshiralasak, jiq qalbiga erishimiz. Xo'sh, dedi Shing Shisay. Bizde bir Türk'ün tamamen Rusya'da terbiyelengen Şarkı Türkistanlık komünist yaşlar var.
Ular nayet işençilik. Eğer biz ularni yönep hakimiyetinin golluq yerlerge koyalısak, o çağda uruşnun tüsü özgürdü. Uruşni xuddi mutaassib Xo'ja Niyoz va odamlari bilan yengillikparvar Hashim Hoji va Sayyid Hoji qatorliqlar o'ttirsida bo'layotgandek qilib ko'rsatalaymiz. Bu fikrni Shingshay qo'sh qo'llab quvvatladi. Sharqiy Turkistonlik kommunist yo'ldoshlar darhol to'plandi. Sayyid Hoji o'z vaqtidagi Nas Gestapochilarininkiga o'xshash istixborot idorasiga rais qilib saylandi. Sayyid Hoji Sharqiy Turkistonliklardan intiqom olish va ulardan ma'lumot egallashda eng pastkash o'yinlarni o'ynadi. Shahar-shaharlarda istixborot idorasining sho'balari qurildi. Allah bizga ato qilgan bor kuchimiz bilan urushib o'tdik. Jang chin ma'noda dahshatli bo'lib o'tdi. Urush faqat ruhni tandan judo qiluvchi miltiq, aeroplan, tanka, qalqonlar bilan emas, balki kommunistlar nihoyat mahir bo'lgan chiqimsiz bir usuldan bo'lib o'tdi. Bara-bara kommunistlar g'olib kelishga boshladi. Biz Urumchidan chekinishga majbur bo'lib qoldik. Do'stim Mansur Dorg'a ularga asirga tushib qolib, bir amallar bilan qochib qutulgan edi. Yanimizga qaytib kelgandan keyin ajoyib-g'aroyib so'roq qilinish jarayonlarini so'zlab berdi. Bu Mansur Dorg'a haydab opirilgan Chixi organi deb atalgan istixborot binosida bo'lgan ishlar bo'lib, dahshatidan kishining tasavvuriga sig'maydi. Mansur Dorg'a qiynaqdan yiqilib qopti va Men tog'liq, urush deganni tushunmayman. Savodim yo'q. Isyanchilar mening qo'y padlarimni zo'rlab elib oldi. Ondan sizlar kelib meni tutdinglar. Men gunohsiz. Urush deganni bilmayman, debdi. Istixborot markazi jahannamga o'xshaydi ekan. Mudir Sayyid Hoji o'zi ish beshi turib chalva qopti. Haydut xoinlar, nimishqa mutaassib xoin Xo'ja Niyozning sefida urush qilishsa, uning mollaringlarni aldab elib olganligini, senlardan to'ydirmay yiqqan millionlarini, senlarni mol o'rnini setib xarjlaganini, o'zining bo'lsa haddi hisobsiz mol dunyo, xotin kinizlarga sahib qilib bilishmamsan, qara mana uning razil qilmishlari. Shuning bilan uning oldiga o'ydirma xabar, yolg'on sansifir, yasalgan foto suratlarni yeyishga boshlabdi. O'xshash ishni Sharifxon To'ra va boshqa muhim rahbarlarning hammasi haqida qiladi. Mushundaq yolg'on yavdoqlar bilan asrlarning ruhiy yo'lanchiklarini birma-bir o'rib tashlagandan keyin Sayyid Hoji sabaniylarni chaqirib, qiyin qistoqni boshlaydi. Ularning qabihlikda jahonda tangdishi yo'q saymonlari qiyin qistoqqa ilinganlarga jahannamning azobini tetitadi. Bicharalar yig'lashqa, vaqirashqa boshlaydi yoki qon qilmay o'ladi. Ertasidan boshlab bu ma'sum odamlarga majburiy imzo qo'yg'izilgan iqrornomalar atalmish Shinjong gazetiga besilib tarqalishga boshlaydi. Bu gazetning mudiri Rambo degan pastkash Xitoy bo'lib, xoinlar yoki istixborotchi shaykalar yozgan yozmalarni Turkiston avlodlarining nomida nashr qiladi. Urush maydonlari ko'payib, har tarafdan hujum bo'lib o'tadi. Qo'zg'olonchilar janggohda qurolni tutgan yov bilan ilishishdan boshqa yana eng chong dushman ruhiy tushkunlik bilan ilishishga majbur bo'lib qolgan edi. Umrim bo'yi unutilmaydigan u kun keldi. Ah, kashki Alloh men u kunni ko'rsatmay turibli omonatini olsin-chi. 1934-yili iyul oyida jang nihoyat qizib ketdi. Har tarafdan Xitoy va Rus kommunistlar ularning gumashlari bo'lgan yerli xoinlar mo'g'ildab boradi. Qarindoshlarim, oldimizda shehidlikdan boshqa yo'l yo'q, dedi Xo'ja Niyoz Hoji atrofga qarab. Sharifxon To'ra ilishdan erib hali qolmagan, usti-beshini to'pchang besib ketgan edi. Aeroplan va tanklar to'xtamay o't chachirtib turibdi. Yo'llar jasadlar bilan to'lgan. Havoni qon ila qoplab ketgan edi. Bu yol biz jengildik sekildi, dedi Sharifxon To'ra. Xo'ja Niyoz Hoji boshqa bir o'ringa yo'tkalmasak bo'lmadi, dedi. Dushmanlar ko'payib ketdi. Biz tartibsizlar chekinishga majbur bo'ldik va kuch selishtirmasda biz nihoyat ojiz taraf bo'lgan bu jangda tartibsiz chekinishning dardini obdalli tortdik. Qo'l-qutlarimga sanchilayotgan tikanlarga pisandma qilmay bir qiyoga yamishishga boshladim. Egiz bir cho'qqa ulashgandan keyin hasirab, o'milib turib yiroqlarga qaradim. Voy Alloh! Xo'ja Niyoz Hoji, Sharifxon To'ra va bir turkum boshqa qarindoshlarimiz dushmanning qo'liga tushib qolgan edi. Ularni cho'qim Chixi organi deb atalgan istixborot markaziga qarashliq bir yerlarga haydab minishgan edi. Umidlar quridi.
Qancha sungan qushga o'xshab qoldim. Qalbimdagi hamma narsa, muhabbat, umid, g'alaba hammasi o'ldi. Xuddi tunugun cho'lpon yuragimni o'lgandek. Ko'rashchan kunlar g'oyib bo'lgan, faqat aslimalar qolgan edi. Xuddi ko'zdan g'oyib bo'lib, o'z vaqtida hech qanday xabarini ololmagan Mansur Dorg'uning aslimalariga o'xshash. Balaliqdan boshlab kommunizm safsatasida tarbiyalangan bu Turkiston avlodlarining enatga rahimsizlik, qulchilik va inqilobga bo'lgan o'chmanliklarni ko'rish meni bek bearam qilibdi. Menga eng har kelgini tug'uloqqina, poltay ko'z, ovoz bom bir yurtdishimning o'z qarindoshlarini qo'y haydagandek haydab minishi va ularga hayvondek muomala qilishini ko'rish bo'ldi. Xo'janiyaz hoji va Sharifxon To'riga nima bo'lganligi hali uzungacha sir tutildi. Chunki bular va boshqa asirlarni tog' jilg'illarining orasidagi noma'lum bir yerga ilib ketishgan edi. İstixbarat markazida Xo'janiyaz hoji yirtiq kiyimlar bilan badallari titma-titma bo'lib ketgan holda o'tiribdi. So'roq mislsiz dahshatli bo'layotgan bo'lib, nurg'un muhim shaxslar qatnashgan edi. Ularning ichida ruslardan Malenkov Fidin, Zakharov, Ivanov va doktor Joravelyov, Xitoylardan Jallod Shang Shisay, Zhang Minfang, atalmış Şinjan geziti bosh muharriri Wang Baoxin, keyincha Xotanga vali bo'lib tayinlangan Fang Beifenler bor edi. Xo'janiyaz hoji ko'zlari qizarib ketgan, mag'dursiz holda o'tiribdi. İstixbarat mudiri Said hoji uning qarab vaqirdi. Jinoyatdan e'tirof qilamsan yo'q? Xo'janiyaz hoji kulib ketdi. Hozirlik qancha chirtib chiqib ketadigandek bo'lib ketgan ko'zlari bilan uning tikilib turib, "Senchu?" dedi. "Men?" "Ey Said, xoin menmi yo senmi?" Xoin Said Xo'janiyaz hojining yuziga bir shapaloq soldi. Cumhur raisimiz bog'langan qo'llarini silkib, masxara aralash pichirladi. "Ko'kuyindek nimandaq odamning ichini suqdimi u?" "Rostini ayt." "Hammasi rushan turmamdi?" dedi Xo'janiyaz hoji kulib. "Erkinligi va shon sharifni qo'g'diganlarning qo'llarida kishan, nejiz xoinlarning qo'lida bo'lsa ishlarning tizgini, qamchi va zulmatli zindonlarning ochqichi. Yana bir haqiqat shuki, men hamini o'laman. Shunga men sening yuzingga tükira olmayman. Tfi!" Buningdan cho'chib ketgan sotqin istixbarat mudiri Xo'janiyaz hojiga nafrat bilan qarab, "To'g'ri dedim. O'lasan. Ishti o'lmadi o'lasan. Jasadingni hech kim topolmaydi." dedi. "Jasadimning nima qiymati bo'lsin? Ruhim tog'lardan eshib, yuksaklarga ko'tariladigan, o'lmaydigan tursin." Qo'lida qalam, qog'oz tutib olgan bosh muharrir gapga aralashdi. "Ruh degan nima?" Xo'janiyaz hoji uning qarab qo'ydi. Uni taniydi. "Gazetingda Budda dinidan, ko'ngilchilikdan yozmalar nashr qilmamsan?" deb so'radi. Savolni men so'radim. "Ma'qul. Ruhning mohiyatini Parvardigorim biladi." Parvardigor degan nima gap? "Yaratquchi." Qaysi yaratquchi? "Seni Malenkovni, Shaxsayni yaratganida shak bo'lmagan yaratquchi, yagona yaratquchi." Malenkov sog'liq qilganda qilib, Tabiat "Amisa men so'rab boqay, tabiat degan nima?" dedi Xo'janiyaz hoji masxaralik kulib. ko'ringan hamma narsa. Bu tabiatni kim boshqardi? Kim yaratgan? Bu degan mutaassiblarning safsatasi. dedi Said hoji. Xo'janiyaz hoji kulimsirab qo'yib, Qur'ondagi muno oyatni pichirladi. Ular ya'ni qiyomatni inkor qiluvchilar, oyat degan faqat dunyodagi hayotimizdir. O'limiz va terilimiz, ya'ni tug'ilimiz faqat zamonning o'tishi bilan yo'q bo'lamiz, deydi. Ular bu xususda hech qanday ma'lumotga ega emas. Ular faqat gumon bilan so'zlaydi. Butun xalqni oldiganligini e'tirof qilishing kerak, dedi Said hoji yaqin kelib, past ovozda. Senmi o'z erkinligi uchun jang qilgan bu xalqning ko'zini bo'yganligini e'tirof qilishing kerak. Qanchalik boyliqni yoshirin yig'ilganini e'tirof qilishing kerak. Mening shaxsiy menim yo'q. Jasur mujohidlar bilan borni tang yeb, birga yetib, birga qopdim. Mana hozir urush jinoyatchisi sifatida sudga tortilyapti. Ishg'olchilarni qo'g'lab chiqarish uchun urush qilaligim mening sharafim. Men jinoyatchi emas, balki Alloh yo'lidagi mujohid. İslamni yo'q qilishimiz kerak. Shunda butun qarshiliklar yo'qaydi. dedi Malenkov Shaxsayning qo'lqa pichirlab. Albatta. Said hoji materiallarni yig'ishtirgach, Sening e'tirof qilishing behojat. Urush maydonida jinoyat ustida qo'lga olingansan, dedi. Nejiz xotirangga yozib qo'y. Pushaymonim yo'q. Shahidlikni orzu qilatdim.
Qol astımdagılarning birevi bolgan bolsaň, qurt qoňguzdy müjgandek ezip jibergen bolar edim. Dedi Şerifxan töre Seydaçyg burilip. Sana ölüm cezası yetmegidek. Seni parça qılıp göşüňni itqi taşlap beriş gerek. Mansur Dorg'umy şu türme qamalgan eken. Bu işlerini öz gözü bilen görüpdi. Özümü qiyinqistap va xo'rlanishlardan nesibisini aptı. Ölümden möcüzde qutulup qaptı. Avgust ayının bir kechisi istihbarat merkezining atrofida qattiq bir portlash yuz beribdi. Paydo bo'lgan qalayimqonchilik va tomdan echilib qolgan yo'chiqdan fursat tepib, Mansur Dorg'u bilan yana 3 kishi bu turmadan qochibdi. Lekin qolgan 3 aylan o'q tegib shahid bo'libdi. Men Mansur Dorg'uni taki 1 yildan keyin tog'da eski tuski padichi kiyimlari bilan oqsoqolda uchratdim. Boshqalar uni sarang deb olgan edi. Bu mushkul kunlarda dushman kishilarning ideyasini, yurtlardagi xotirjamlikni buzib bo'lgan edi. Nima qimmatli bo'lsa, shuning qo'yga tushgan edi. Mansur Dorg'a mundaq dedi. O'ylab baqa. Ruslar vatanimizga hayvonlarning naslini quritish uchun hayvonlarni Sovetga elib ketib o'tibdi. Xuddi tunugun Xitoylar bizning ayollarimizni qilganni bugun bular o'tib teshib hayvonlarga qilg'il turibdi-da, dedim perişan holda. Töhmetler, uydurma jinoyatlar, begunoh insondan biriga töhmet chapib oldimi, bo'ldi. Uning butun jaddiy jamoat o'roq tuqqanlarini tutib, solashga bahona topilgan bo'ladi. Yomon xabarlarning sirtqi tarilib ketmasligi uchun har bir yurtning atrofida mustahkam qo'rg'onlar barpo qilindi. Andish avj oldi. Her tarafni qo'rqinch, vahima qoplab ketdi. Kishilar o'z bolalari bilanmi erkin ozoda so'zlasholmas bo'lib ketdi. Ruslar bir uydik odamning yarmini jasus qilib bo'lishgan edi. Qo'shinlarmi bir-biriga ishonmaydigan holga kelishdi. Davlat o'rinlarida ishlaydiganlarningmi ko'pinchisi jasus. Askar, o'quvchi, ishchilarning yarmi degidek istihbarat markazidan maosh olgan bo'lib ketgan edi. Ba'zilar tahdidga uchraganlikdan, ba'zilar turmaga tashlanmaslik uchun kimdir o'g'lining g'oyib bo'lib ketmasligi, yana kimdir qizining tutib ketmasligi uchun qiladi bu jasuslikni. Kishilarga ortilgan tuhmat, uydurma jinoyatlarmi xilma-xil ajoyib g'aroyib edi. O'quvchidan birini tutadi. Ataqda qo'zg'olon qatnashishni niyat qilganmish. Ishchidan xolgan birini savol so'roqqa tortib, qiyin qistab oladi. Va joyiki ko'z qarashlari davlat bexatarligiga ziyon yetkazamish. Bir o'qimishlikni tutadi. Atalmish chet elga xizmat qilganmish. Ya Allah, bu ko'rganlarim ba'ayni qabohatga tushdik. Bo'lib o'tganlarga ishongim kelmaydi. 100 mingdek odamning vahshiy usullar bilan o'ldirilganligiga, 1,5 millionga yaqin kishining tutqun qilinganligiga, diniy ulamolarning avval xo'rlanib, ondan vahshiylarcha o'ldirilganligiga, tarixiy va diniy kitoblarning ko'ydirilganligiga, masjid madrasalarning ig'il ambar yoki teatrxonlarga aylantirilganligidek haqiqatga qandoqmi ishongim kelsin? Yangi avlodlarni bo'lsa, tarixni burmlab, kishilikni buzib, yangi taraqqiyot to'niq o'rnagan qizil istilo to'fonida tunjuqtirib yo'q qilib boradi. Qumul shahri. Beşingdan ajab ko'p fojialar va ofatlar o'tdi. Xitoy ofitserining beg qiziq ega bo'lish yomon niyatini ko'pikka aylantirdi. O'limalar qo'zg'aldi, isyon portladi. Hamma odamning og'zida qumul edi. Qumul chidam g'ayrat, tik turishning simvoliga aylangan. Qumul demek g'urur va sharaf demek. Qumul demek iftixor demek edi. Qumulluqlar bu isil shaharning farzandi bo'lganidan faxrlanishgan edi. Xuddi ajdodlarga o'xshash shaharlarmi mushundaq bir mezgil sha'ni shavkat o'tkazsa, yana ba'zida Allohning koinotdagi eng qadrsiz narsasiga aylanib qoladi. Qumulning qo'zg'olondan keyingi tantanali kunlari uzoqqa bormadi. Qanliq intiqom quchirdi. Bek asri bo'lsa, o'q yomg'irlarining va g'azabning asosiy nishoni bo'lib qoldi. Kichik beka va boshqa oila a'zolari qasrda edi. Cho'lponmi shu yerda turibdi. Ular qish tayyorliklari bitib, chiqib ketayli deb turishiga Bovding ismli Xitoy harbiy amaldori qasrga bosib kirdi. Ammo yanada jiq askar yo'q edi. Bovding beliga islom qilishning sepini siqimdig'inicha kirib keldi. Kiribla gullikdagi qip-qizil atirgulni purab turgan latofatli qizni ko'rib, turgan yerda qetib qoldi. Cho'lpon Bovdingga ma'nilik tabassum bilan qarab turadi. U tehi ig'iz ochmayla Cho'lpon kulimsirab turib, bizni elish uchun majburlashga bo'lmaydi. Men shijoatli xizmatlarni yaxshi ko'raman.
lekin rahimsiz jallatlardan nafratlanaman, dedi. Balding uningga hayronlik bilan qarab qoldi. Bu gaplardan nima demoqchidir? Eng avval u kim? Jamolning go'zalligida shak yo'q. Uningga qaragan har kim maftun bo'lib qoladi. Lekin Balding hech kimga ishonmaydi. Allohning butun mahluqotlaridan gumon qiladi. Hamma narsaga kuchini ishlatib, qo'pollik, zo'rlik bilan erishishga amroq edi. Askar emasmi? Uning ustiga qalbi uning tarafida. Ammo bu mag'lub musulmonlar Xitoylar bilan to'ylashni rad qildi va shuning uchun qo'zg'olon ko'tardi. Cho'lpon: "Agar meni majburlab olsang, aqlli saodatni tetiy olmaysan", dedi. Balding uningga yaqinlashdi. To'g'rilab turgan Qur'onni tushirgan holda: Gapingizdan qaraganda birdan o'ltirib may ichishga yo'q demaydigandek qilasiz, dedi. "Eski, nima deb yoqdigidekman, lekin odamlardan xijil bo'lyapman", dedi Cho'lpon nozlanib, yuzi qizargan holda. Ularni sirtda saqlashga buyurayman. Cho'lpon chiroyini turishtirib: "Voy Xudoyim, shunchalar odam qarab tursa, hatto haq saqlayotganligini bilsa, ikki oshiq qandoqmi qo'shar bo'larsin? Yo'q, kessin, yiroq kessin. Qasrda men ilib ketmasam bo'lmaydigan odamlar bor. Mana men qasrning xonimi oldingda paxlandek bo'yin egib turibdiman-ku mana." Balding askarlarni darhol gazarmaga qaytib ketishga buyurdi. Ularni ketkizibla Cho'lponga qarab: "Endi bo'lganda, go'zalligingiz aqlimni lol qildi", dedi. "To'xta, sabr qilib tur. Azroq upa anglik surib, atir chechib, may yelib chiqay." Cho'lpon aldirab ichkari kirdi. Og'chayim, Baqqizi, qarindoshlari va boshqa xizmatchilar sarosim ichida un-tinsiz o'ltirishadi. Qumul shahri tun qorong'usi burkangan. Atrofda vahim hukm suratdi. Cho'lpon bek oilasiga qarab qat'iylik bilan: "Qaytishning paydi keldi. Xitoylarning qo'liga asir bo'lib tushib qolmaslik uchun darhol ketishdilar. Har qaysilardan ayrilib, qilib qilishga chidamayman, lekin o'zlari bo'lsa-mu ketib olishdilar. Men u Xitoy amaldarini qo'llab turman. Har qaysilari orqa eshikdan asta chiqib ketishdilar. Biz tayyor qilib qo'ygan harva orqa eshikning yerida saqlab turibdi. Chiqib tog' tarafga qarab me'asdilar. Qaytish yo'llarini qamal qilib olishgan bo'lishi mumkin. Ular bilan to'qinishib qilishdan saqlanishdilar. Chunki birisi bilan to'qinishib qilishsalar, butun dushmanlar yopirilib keladi-da, hayotlari yoki izzatlari xavfga uchraydi. Men har qaysilari uchun o'zimni qurbon qilishga tayyor. Vaqtni o'tkazmay darhol me'asdilar. Xitoy amaldor saqlayotdi. Men uningga may elib chiqay, tez qechishdilar", dedi. Hammaylar unsiz yosh to'kishga boshladi. Vedalashqach öksüp yig'lashdi. Cho'lpon kirpiklaridagi yosh qurimagan bo'lsa-mu, Xitoycha bir sariq naqshini g'ingshig'a chiqib keldi. Bu bir necha misra naqshini bir qari Xitoy xizmatkordan o'rganib olgan edi. May elib kelgan edi. Xitoy amaldoriga bir qadah may sundi. Balding qadah shubi bilan qarab qo'yib, qo'pollik bilan titrayotdi. Cho'lpon uning bu qilqidan: "Biror ishini to'yib qolgan bo'lsa kerak", deb cho'chib ketdi va qo'rqqandan chiroyi titrib ketgan holda: "Nima bo'ldi?" dedi. "Zahar silib o'tgan bo'lsam-chu?" Cho'lpon teliqib qolgudek qaqahlab kulib ketdi. Uningga mansitmagan nazarda qarab: "Men ahli ichib beray. Bu qasr bino bo'lib, tek biror kishi zaharlanib o'lgan yo'q. Biz mayli mayli ayol bo'lsin, faqat qilich bilan ilishimiz, suiqasd bilan emas." Balding uningga yaqinlashib quchoqlab oldi. Cho'lpon uni yenikdan ittiribdi va "Baxchiq narsadan qo'rqib qoldim", dedi. Balding Cho'lponning nima demoqchi bo'lganligini anqirib darhol: "Meni afv qilgin", dedi. "Bek kechikdim. "Haddingdan oshma". Cho'lpon Allohdan boshqa hech kimdan qo'rqmaydi. "Lekin bizning muhabbat rishtimiz bog'langan edi-ku. Shak shubha so'ygun o'ltirdi. Mening ahvolim ehtiyotchan bo'lishga majbur qiladi. Asabiylar nurg'un odamlarimizni o'ltiryapti. Lekin men seni yaxshi ko'rib qoldim." Cho'lpon beshini tik tutib keskin holda: "Bugun kechasini ko'rgim yo'q", dedi. Balding ichida o'ylayotdi. Ajoyib ish. Bu qizning oltirang sochlaridan tutib, tapinning ostiga ilib tasivitishga, nimani xohlasa shuni qildirishga kuchi yetadi. Lekin qalbi uningga bo'ysunmayotdi. Uning ajoyib go'zal jamoliga, qiliqlariga, o'tkir, ochiq-yo'riq so'zlarga ram bo'lib qolgan edi. "Cho'lpon, men sana kuyib qoldim. Sen menga rozilik bermoqchi ketmayman", dedi. Uningga keyinni qilib turgan Cho'lpon:
Arqadan xoin o'qi chiqib bek ustasizlar, bilaman. Lekin men hozir aram elish uchun xonamga chiqib ketaman. Güzel Melikem. deb yalvardi. Men Malika emas. Bichara kichik Malika qo'rqinchoq mushukka o'xshash taqqa qechib ketdi. Men amaliyotda bu qasr harmining g'o'jidori. Xolisang meni bu qasrdan xonimi deb bil. Beg va oilasini alqinimda o'ynatatdim. Mening kimligimni endi bilgansan? Ular uzundan uzun paranglashdi. Taki Cho'lpon qasr aholisining qichib taqqa ulashganligiga ko'z yetgunga qadar. Uning plani amalga oshgan, bu qasr va aholisi uchun mas'uliyatini ado qilgan edi. Endi uning erkinlik chiqadigan vaqti kelgan edi. Cho'lponning atrofida yuz bergan tragediyalar urush jarayonida izzat, qadr-qimmatning dafsanda bo'lishi, hokim mahkamasining yiqilib yana qayta tiklanishi, hokimlarning almishishi, zafar va mag'lubiyatlarning vafosizligi, tashvishlik, pig'onliq, yig'izorliq, bidar kechalar uni bakli charchatgan edi. Bek ketdi, qaytib kelmadi. Mustafa ketdi, qaytib kelmadi. Öpçörüskü dünya hayvanatlar çepişip kişnişidigan, qarın yerib qan yalaydigan, zaminni bulg'aydigan hayvanatlar dünyasiga aylandı. Bütün bulardan qutulishni, yeniklashni arzu qiladi. Keyni qarabmi qo'ymasdan Malikaning hujrasiga, u hashamatlik, mamuq va tavardurlar bilan bezilgan ko'z qamashtirg'uchi hujraga kirib ketdi. Yasadaq karvatga o'zini tashlab yotdi va umitsizlik ichida o'qtardi. Tamda qizil, sariq sho'lular o'ynab turardi. O'zini giganat chaqlaydigan bovding eshik oldida bir lolmi itdek kuchlanib turardi. Cho'lpon uning urush maydonlarida yurib, unutilib ketgan eski qo'llarini o'ynatgan edi. Kelsem bo'lamdi. Eshikni tezidan taqib et. Bovding ixtiyorsiz buyruqni bajarib keltirdi. Birdamdan keyin o'zining eshik oldida yolg'iz turganligini ko'rib, cho'chib ketdi. Hayosiz hisotlari quturdi. Eshikni ochib, buqadek ustli ichkari kirdi. Cho'lponning uning bilan kari bo'lmadi. Kilipli qo'lini tutgan edi, yenikkini ittirib etdi. Bugun kechisini ko'rgim yo'q. Nega bormanamsa? Bütün qasr sening ilkingda. Bu hujradan boshqa xohlagan bir xonaga kirib yotsang bo'ladi. Siz-chu? Cho'lpon o'yib turgan yeridan vaqirdi. Meni vaqtliq havoyi havasdan uchila istaysan. Bovding nima deyishini bilolmay turib qoldi. Cho'lpon gapini davom qildi. Bo'ladi. Mening bilan to'y qilgan bo'lsa, amsa Xitoy uning cho'chib qaragandi, gapini to'xtatib oldi. Nima qilay? dinimga kirsan. Diningiz nima? Musulmonlik. Lekin men degan kommunist, dinlardan nafrat qilaman. Menmu o'z yaratquchisiga ishonmaganlardan nafrat qilaman. Sen qo'mondoningning oldidami xuddi namozda turgandek adab bilan, hurmat bilan qo'l qo'shtirib tursan. Lekin nima deb seni yaratgan zotga itoat qarzini ado qilishdan bosh tortsa? Bovding kelangsiz bedenini yenidagi o'ringa tashlab o'tirib javob berdi. Men yaratquchini bilmayman. Bilishing kerak. Markazdan mening bu mutassib qarashlarga ishonganligimni o'qib qolsa, jinim omon qolmaydi. Maxfiy bo'lishini umid qilsan deyli. Shundoq. Ma'qul. Deganingdek bo'lsin. Maxfiy tut. Amsi keling ha. Nima? Ahotligimizni boshlaylik. Murosimlar bor tehi. Deyishing kerak bo'lgan ba'zi kalimalar bor. Tushunishing lozim bo'lgan oddiy qoidalar bor. Bovding siqilishga boshladi va Cho'lponning qochiq o'rnatamdikan deb o'ylab qoldi. Shunga talablarini ko'paytib, uning xiyoliga kelib qolgan ishlarni qilishga majburlayotgandek tuyuldi. Nimaga buncha avar bo'ldi? Qandoqsiga hozirgacha dedi. Oxiri ichi pushib. Seni bir qo'yni so'ragandek qarorgohimga so'rab opirib, xalqimni qilishga kuchim yetadi, dedi. Qilalaysan. Dedi Cho'lpon mansitmagandek mo'risini qaqib qo'yib va bir oz arsaldiloqdan keyin davom qildi. Kuching yetadi. Lekin u chaqda sen muhabbat sharobini ichkizadigan ayolni topolmaysan. Xuddi shu qo'yga o'xshash bir vaqt mazalik tomoqqa aylanaman. Bir ayolning teni bilan bir qo'yning teni orasida qanchalik farq borligi san ayon. Bovding sizlanib o'tirib qoldi. Ajoyib ayol ekansan. Men bu shaharda yuzlarcha odamga o'lim jazosi berdim. Eğer ayol demay o'z qo'lim bilan o'ltirdim. Lekin sen hech ish qila olmayapman. Buni o'zim hayron bo'lyapman. Xushonlarlik ish. Dedi Cho'lpon kulimsirab turib. Nimishqa? Chunki sen yirtqich hayvondan tadrijiy holda insonga o'zgaryapsan. Tilingni yig' deb vaqirdi. Qotillar va zolimlar inson emas.
Senin ötmüşün yol tosar qaraqçılardan farqsız. Men cesur erkek boluşuğunu ümit qılaman. Erkek. Erkek keliməsinin ma'nosini bilemsən? Baldingning nazarida erkak degan saqal burutliq, jang qilib safar quchadigan, xohlagan narsaga ega bo'la oladigan, boshqalarni o'ldirib, urib so'qib, g'animatlarga ega bo'ladigan, boshliqlari va raislari tug'ilgan shuarga tug'iladigan, qaysidan qaysi irqqa tava bo'lishidan qat'iy nazar ayollar bilan ko'ngil xo'sh qiladigan bir maxluq. Bu ayolning bular bilan nima ishkina? Albatta. Dedi Cho'lpon uningga bir qadah mesunib yaqinlashqach. Erkek bilan hayvonning orasida farq bor. Kishilarning hammasi mening kimligimni biladi. Bu odamlarning bir qismi sendan qattiq qo'rqadi. Yana bir qismi sening qo'l ostidagi askarlar. Shunga sen ulardan faqat ko'nglini xush qilgan gaplarni anglab tursan. Balding Cho'lponning mo'rilarini qattiq siqib turib, "Meni nima qil deysan?" Visalimizning prinsiplarga uyg'un bo'lishini umid qilaman. Lekin kuchliklar ojizlarni yengib olgandan keyin belgilab qo'ygan xato prinsiplar bo'yicha emas. Seni yaxshi ko'raman, Cho'lpon. Allohdan boshqa iloh yo'q. Muhammad sallallohu alayhi va sallam Allohning elchisi deb shahodat keltirishing lozim. Bo'lmasa to'ylasha olmaymiz. Seni yaxshi ko'rganim uchun nima qilsang shuni qilaman. Kalima shahodatni ayt. Balding kalima shahodatni aytdi. Cho'lpon Askarlaringni odam o'ldirishdan to'sishing lozim. deb qo'shib qo'ydi. Ma'qul, deganingdek bo'lsin. Bilaman, qo'rsqinglar ochdi, yerib ketdinglar. Amonliqinglarni va ayollarni arzulaysizlar. Agar bularga erishishni xohlasanglar, adolat bilan hukm qilishinglar kerak. G'alabanglar talon-taroj va vahshiylikning bahonasi bo'lolmaydi. Qattiqqo'llik va vahshiylik o'chmanlikka yo'l ochadi. Saodatning puruqini purya olmaysizlar. So'zlaringni yoqtirib qoldim. Dedi Balding. Әмсә, маны әмді hürmetki әrzügidek bir buldum. Sarayga yaqin yerda Molla Abdurazzoq ismli bir o'lima bor. Berib uni bu yerga boshlab kel. Uning huzurida shahodat etqin. Hikoyamizni o'qib qo'ysin. Balding o'ng'aysizlik his qilib, nima qilarini bilolmagandek bu yoqqa qarashga boshladi. Buni ko'rgan Cho'lpon o'rnidan chachrab turib, qora choyshapni elib kuchsiz artdi va Sal saqlab tur. Hozir uni boshlab kelman. Qochib bandigichi bo'lma. dedi Balding uyqusidan uyg'ongandek cho'chib. Agar shunday qiladigan bo'lsam, butun shaharni qon ko'liga aylantirib o'taman. Cho'lpon uningga ranjigandek qarab qo'ydi. Og'zini yumib, jim o'tir. To'rt tarafı yap-yeshil, turlik o't yosh, xilma-xil mevalar yetishadigan, kan boyliqlari mo'l bu jannat kabi vatanim do'zaxga aylangan edi. O'z xalqi ichida vahima, andisha va o'lim hukm surgan. Tajovuzchi yot toiflar bo'lsa, ko'ngli xush qilib, xotirjam yurishgan bir zamonda inson qandoq yashasin? Ona vatanda g'aribsinib yashashdan ortiq alam bormi kishiga? To'g'risi, Turkiston to'nuqsiz holga kelib qolgan edi. Buning puchqoqlargacha qaroqchilar, qotillar va turumlar bilan to'lib ketgan edi. Ajablanarliki, men tehayat edim. Allohning irodasi. Bek oz masjid qolgan edi. Sanoqliq bir necha yashagan kishilar bu masjidlarga maxfiy oldi berib, namozlarni bo'sh ovozda ado qilishadi. Shundaqdimi, jasuslarning kuzatishidan qutulolmaydi. Bu yaşanğanlarning o'zlariga biror yomonlik kelmagandek ko'ringan bilan, o'riq tuqqanlariga ziyonkashlik qilinishi har zaman qosh bilan kirpik orasidagi ish edi. Teatrxonalarga, soqchixonalarga o'zgartirilgan masjidlarning yonlaridan o'tganda tomlarni siylab, yoshirincha yosh to'katdik. Ashkar yig'ilganlar o'zlarini o'limga tutib bergan bo'ladi. Men u shahardan bu shaharga ko'chib yurib Har qatim oraya yetkiganda ismimni yetkaytdim. Bu aslimlar bek ko'nrapti. Ishlatgan ismlarimni unutib ketibdiman. Urumchi kelgan chaqda ismimni o'zgartirishning yetarlik bo'lmaydiganligini bayqadim-da, ammonlik qilishga boshladim. Bir eski tog'arning otisini uchamga artdim. Qo'limda 2 tal to'mir ilmek, saqal burtumni bo'lshoq qo'yib etdim. Putlarim yerilib, 10 yil yalang oyoq yurgan odamninkidek bo'lib ketdi. Hech qanday gap so'z qilmaydim. Chunki gap qilish jarayonida ancha-muncha o'rinliq gap qilib qoldingizmi, salohiyatingiz oshkorlanib qoladi. Kech bo'lganda shahar chetidagi tashlandiq zay hujramga qaytatdim-da, Allohga ibodat qilatdim. Yuzlarimni ko'ydirib eqayotgan yoshlarimni farishtalarning suratayotganligini his qilatdim.
Madaniyatimiz to'zib yo'q bo'lib ketyotdi. Ruslar minglab, 10 minglab kelyotdi. Xitoylarmi buningdan qilishmaydi. Hatto Turkistonliklar bilan Xitoylar orasida majburiy to'ylashishlar bo'ladi. Sheng Say Stalinning qishiq berib uning yalvirib yo'yib, kommunistik partiyaga a'zo bo'ldi. Qaytib kelibla Xitoyning raisi Jiang Zeyshiga xat yozib yordam tiladi. Biz ikki temir tapan orasida ezilyotdik. Deganimdek hammanlik qilyotdim. Her kuni vatanimizning har xil boyliqlari Rossiyaga mangdigan yo'g'on mashinalar bilan poyezdlarga to'shilatdi. Hamma narsa to'shilatdi. Konvoyliqlari, meva-cheva, chorva mol, ziroat. İşğalçı Xitoy va ruslarning yig'ilib ko'ngil ochadigan ba'zi yerlari bor edi. U yerlarda kecha-kechalab naqsha aytib, usul o'ynab, aroq ichishdi. Meni hayron qoldirgani bu yerlarda amal mansab tamasida vijdonini, dinini setib, ishg'olchi dushmanning yomon niyat, shum g'arazlari uchun xizmat qilayotgan xoinlar shunchalik ko'p ediki, ular bir kechadala boshqacha insonlarga aylanib qoladi. Ularning chiroylariga qaraganimda Turkistonlik o'xshamay qolganligini his qilardim. Yeb ichish, kiyinishlardan tortib, o'ldirib qo'pishlargacha hamma narsasi o'zgargan bo'lib, hamma ishda xo'jayinlari bo'lgan ishg'olchilarni, bo'libmi ruslarni taqlid qilishadi. Kishini yergan durib, gap qilganda rus so'zlarini aralashtirishlaricha texe. Vatanimning ishg'ol qilingan holiga har qatim qarg'animda dahshat bosadi. Turkiston qachonmi o'zining naznindek jalbkor, pok beg'ubor va sop holatiga qaytara? Ümitsizlik yürəkimni mövcuddi. Kunda mashina to'shigan yüklər tinimni alsiratqandan sirat qalbimgimi ar kelishga boshlagan kunlarning birida aylanib yurib uni ko'rib qoldim. Tuyuqsiz kelib qolg'achqa ixtiyorsiz olib to'g'lab soldim. Cho'lpon bir Xitoy haydab ketib borgan arava to'xtadi. Uning tatirib ketgan chiroyiga birli qaradim va o'shimga kelib yuzimni boshqa tarafga burib oldim. Qechib ketay deb mangan edim, lekin harosi bilan yo'limni to'sib meni tutib oldi. Menga tuyg'usiz so'q nazar bilan qaradi. Mening keynimdan saraygacha kel, dedi. Qo'lim titrab, tilim kalvashib qolgandi. Arallah, men sizni tonimayman. Men asli deyaladim. Bizniki kelisin. Balding begimga bir xizmatkor kerak edi. O'zi hozir o'limsiz emas. Cho'qim kel, dedi keskin buyruq talaffuzida. O'shimni yig'ib, nemish bo'lganini anqirib bo'lguncha yasadaq paytdan ketib qoldi. Minishdan burun turalg'usining o'rnini qisqishi deb bergan edi. Qarang'u, zay bosgan hujramga qaytib keldimda, namoz o'qib, yig'lashga boshladim. Ko'pincha vaqtlarda o'limning yashashdan rohatroq ekanligini his qilardim. Chunki o'liklar hammadan bexabar edi. Yana ba'zi vaqtlarda qalbim keskin ishonchga to'ladi. İslam zafar quchadigandak, mutlaq hurriyat yetib keldigandek o'ylaydim. Tushkunlik va umid qaynimda tanirqab qolgan edim. Ya mang'adigan yo'lini, ya panohlanadigan joyini topolmay tinib qolgan bir bechora edim. Eski meynat kiyimlarim bilan bora olmaydim albatta. Ammonliq kiyimlarimni selib etib, usti-beshimni beg qasrining qo'g'disiga loyiq tuzashtirdim. Garchi u begning davri oxirlashib, butun oilasi sarson bo'lib ketgan bo'lsa-mu. Bavdongning sarayini izlab tepish tasga to'xtamadi. Saray varang-churungdan xoli, tinch bir yerda. Qo'g'dug'uchilarimi oz edi. Hech kim yo'limni to'simadi. Ishik baqar usti-beshimga qarab qo'yib, "Xonim bilan ko'rishga keldingmi?" deb so'radi. Qo'rqib turib beshimni lang'ishdim. Allohga shukr. Ismimni so'rab qolmadi. Gerçi ismimni anglasimg'o cho'ngish bo'lib ketishi natayin edi. Lekin dushman g'aljirlashsa nima ishlarni qilib o'tganligini bilgili bo'lmaydi. Ta'limga saray odamdan xoli edi. Ah xudo, men nima ishga keldim? Nima deyman uningga? Tungungi mashqum. Bugun bo'lsa bu sarayning xonimiga aylangan ayolning xizmatkori bo'lishini qabul qilamdiman. Uning jamiyatdagi o'rni yuksalib cho'qiyotgan. Meni bo'lsa xuddi boshqa qo'zg'olonchilarga o'xshash o'lim tumusqilab yurayotgan tursa. Lekin qattiq qiziqish meni yetlab o'sha yerga kelgan edi. U qizil maxmalda qoplangan divanda o'ltiradi. Badaniga yepishib turgan qop-qora ko'yniki uni texim jazbdor qilayotgan edi. Cho'lpon bek o'zgarib ketgan edi. Qaramoqqa parishon, sulg'un, lekin mag'rur ko'rinadi. Yoshlarcha jushqunlik, sho'xliqdan asar yo'q. Pishqon, nazin cho'kaniga aylanib qolgan edi.
Uzun bo'ldi. Seni ko'rishni arzu qilib yuretdim. Uning qarab qo'ydim, ammo javob qaytarmadim. Seni urushda o'lib ketdimikin debdiman. Sukutni davom qildim. Gap qilmoqchi bo'lgan bo'lsam-mu, qilolmadim. Ümidsizlik insonga hamma ishni qilg'izdi ekan Mustafa. Mening og'zimning ochilishini kutib baqdi. Foydasi yo'qligini ko'rgandan keyin o'rnidan turib davom qildi. Jang maydonida o'lib ketganlarga shunchalik hurmatim bor. Hech kim darg'a esilib yoki turmada qiynalib o'lib ketmasa deyman. Jang maydonida oxirgacha kurash qilib o'lib ketish hargizmi dushmanga tirik tutilib qolmaslik kerak ekan. Oxiri jur'atga kelib, "Əmisi o'zing nimishqa tirik taslim bo'lding, Cho'lpon?" dedim. Oxir gap qildim. Achchiq kulib qo'ydi. Men qilganlarimni aql chiqarmoqchi emasman. Bek qasri dushmanning qo'liga tushganda qasrdagi odamlarni qutqizishni o'yladim. Hamma tajovuzchi Xitoyning ko'ngil xush bo'lishini xohlamadim. Shunga birisini tanlab, shuning bilan to'y qildim. Qanday to'y qilding? dedim hayronlik ichida. Haqlar qanday to'y qilgan bo'lsa, men shunday to'y qildim. Islomni qabul qildi va meni nikohiga oldi shu. Hasrat bilan o'xtab davom qildi. Bu shunday ajoyib oddiy, ammo echinishliq. Uning menga qiziqib qolganligini ko'rganda shartlarimni o'tirib qo'ydim. Uning islomni qabul qilishining bir ko'rinish ekanligini, nuri o'chgan chiroqdagi bir ishliqini bilaman. O'zimni va uni aldayotganligimni bilaman. Lekin sana qanday tushuntirsam bo'lar? Tayyorliksiz edim. Chilbörlar har tarafdan xiris qilib kelayotgan edi. Shundoq bir chog'da meni amriga oldi va meni qovdi. Hozirgacha yaxshi ko'rdi. O'zing yaxshi ko'rmaydigan birining qo'ynida qanday yashay olding? dedim ajablangan holda. Masxirlik oldi mo'risini qaqib qo'ydi. Xuddi vatanim Turkistonning ishg'olchilarining tapini ostida yashayotganideklar. Xuddi sening Xitoy va ruslar ishg'ol qilib olgan Urumchida yashayotganingdeklar. Ruhsiz badandek. Ruhsiz deb pichirlab qo'ydi va davom qildi. To'g'ri, qizg'inlik va muhabbatni yo'qotdik. Shunga yeb ichish, o'ynab kulishlarimizning hammasi ruhsiz. İçimizga ruh bo'linishini saqlayotgan mum haykallardek mengib yuramiz. Yog'och yoki tunukidan yasalgan, ovoz chiqara oladigan chiroyli yapon qo'nchoqlarga o'xshash. Haqiqiy hayot deydigan narsa mavjud emas. Kulkimiz, yig'imiz, hislarimiz xuddi teatr artistlariningidek. Tushundingmi Mustafa? U zarbi bilan chavak chalgan edi, Xo'jador darhol yetib keldi. Cho'lpon meni uning tanishtirib, "Bu qo'g'dovchi xodim, ismi Tursun. Uni huzur kiyimlar bilan Bovdon begimning sarayiga loyiq kiyindiringlar." Endi ismim Tursun bo'ldi. Bovdonning sarayida aylanib yuratdim. Mas'alasidek harakatlarim qo'llashmaydi. Sarayning xonimi Turkistonlik Nozinin mening yurish turishimdan xotirjamdek ko'rinatdi. Xizmatchilar hujrasida yillardan beri uxlay olmagan xotirjam uyquni uxlab oldim. Dümbəm tehiç ağrıvatqan bolsunmu, türk ammamı ağrıqlarımni xelal iyinkletken idi. Saqal burtumni çürüp ötüp, aynakka qarab turib qaldım. Yaşlığım qaytib kelgan idi. Tağlar bilan vidalaşqanımga qaramay, ko'zlarimda tağçılarga xas isyan chaqnaydi. Cho'lponni xiyol qilishga boshladim. Uningga bo'lgan tuyg'um xuddi ayoli boshqalar tarafidan dafsanni qilingan erning tuyg'usi edi. Cho'lpon dushman tarafidan ishg'ol qilingan shaharga o'xshab qolgan edi. Ishq muhabbatdan so'z ochib, vatanning bulg'anishga ketdim. O'zimning tafakkurining texin normallik qaytmaganligiga kulgim keladi. Ertasi Cho'lpon o'zining yasadaq paytiniga birga chiqishimni talab qildi. Ishg'olchilarga xos bo'lgan quyuq dal-daraxt, gulgiyohlar bilan qoplangan bir yerda tushdik. Hammasi Cho'lponni taniydi. Darhol kelib qarshi elib, yo'llarni bo'shatib, paypetak bo'lib ketishdi. Paytundan tushib, baraqsan o'sgan daraxtlar, o'ppida ichilib ketgan gullarning orasidagi bir chig'ir yo'lda minishga boshladik. Men uning keynida jimjit mingatatdim. Meni g'ururini va iffatini yo'qotdi deyishdi. Dedi bir tal shoxni sundirib olib o'ynayotdi. Sulg'uy yuzini petayotgan quyoshga qaratib turib, yana pichirlab davom qildi. Qubunliqlarning orasida o'zak so'zlar bek oson tarqaladi ekan. Nimishqa mening hikoyamga shuncha ahamiyat berib qiziqib ketishadigandu?
Bəy qasırdakı oddiy bir xizmatchi edim o. Yaqinlashib qo'limni tutdi. Sana to'y qilay desam unamaganding o. Bu chaqda safar vaqti edi. O'limning bo'sog'isiga kelib qolgan edik. Achchiq kulib qo'ydi. O'limning bo'sog'isi emas biz. Sen ishg'olchi hukumatning qancha kishiga o'lim jazosi berganligini bilamsan? 100 mingdan ortiq. Hayron qilib so'rdim. Sen elimi qo'zg'olongni va shehidlarni o'ylamsan? O'ylasam bo'lmamdikan? Dedi zarda bilan. Sana o'xshashlarning bunday ishlarni o'ylag'dak cho'si bo'lmas. Sana o'xshashlar Turkistonlik musulmonmanmi? Yana sukut hukm surishga boshladi. Sovuq shamol chiqyotdi. Quyosh o'ltiray deb qolgan bo'lib, oxirgi nurlari zaminni ajoyib bir g'ariblikqa cho'mkigan edi. Yiroqdan ko'rinib turgan masjid munarlari hayvitini saqlab tik turayotgan bo'lsa-mu, qadimiy kuyga tankash qilayotgandek muңlanib qolgan edi. Masjid gumbazlari xuddi men bir kuni hayvonot bog'chasida ko'rib qolgan toshbaqaga o'xshash uxlayotgandek edi. Zamonaviy binolar biz tarixchilik qildigan tog' bag'arlariga o'xshash qator-qator tizilishib turardi. Ammo shuncha ma'nisiz. Uni o'ldirishni o'ylagan edim. Dedi cho'lpon bir tal qizilgulni uzib olgach. Kimni? Bog'doni. Erim Bog'doni. Nimishqa? Shunday qilishni mening vazifamdek bilganim uchun. Lekin sendan so'rab boqay. Mening uni o'ldirganim yaxshimi yoki tarbiyalab ko'ndirganimmi? Ko'ndirganning nima foydasi? Hamma yer qushxonaga aylangan tursa, dedim o'ramni qiqib qo'yib. O'ldirishning nima foydasi emasa? Sendan mening nima qilishim kerakligini so'rayapman. Intiqom. Lekin men uni ko'ndirish orqali texmi ko'p foydaga erishdim. Xonim, dushmanning na aytgan gaplariga, na qilgan yaxshiliklarga ishongil bo'lmaydi. Hammasi yolg'on, saxta. Dedim sovuqqina. Sen shunday o'ylamsan? Dedi menga dahshat bilan birni qarab o'tib. Senatchi men qiyin qistoqlardan qutulish uchun o'zimni mushundaq sabsatlar bilan aldab yuribdiman-da. Hayot qilish uchun. Beshimni langishdim. Qo'mulliqlarning sendan nafratlanishning sababimi dal mushu. Ko'zlaridan yoshlar ipi uzilgan marjandek to'kilib ketdi. Yenimga kelib, meni yenik silkib turib. U ahmoqlar bilmaydi, tushunmaydi. O'z vaqtida beyning oilasini qutqizishim kerak edi. Buning uchun badal to'lanish kerak-ku. Badal. Hammamizga jon tatliq, o'lishni xohlamaymiz, dedi. Yoshlari qurishga boshlagan edi. Sen-chi, Mustafa, sen qanday o'ylaysan? Tursun, ismim Tursun. Burun qismimni unutib ketayli. Sen qanday qaraysan? Ochiqini aytsam, tog'dagi azmatlar bilan bo'lishib yegan bir burda qattiq non sening bu saroyingda har kuni bo'g'izlangan 100 qo'chqardan yaxshi mening uchun. Yomg'ir tomchilashga boshladi. Havo bayamqidan sovib ketgan edi. Simsim yomg'irning yenik tevishlarini anglab birdam turdik. Oyoqlarim putimni qistavotgandek. Puzur yeshil paltoyimning yoqsi kelimni bo'g'ayotgandek his qilyotdim. Bu kiyimlar garchi meni issiq tutayotgan bo'lsa-mu, siqilib, o'lib qoldigandek tuyulayotdi. Bundaq tuyg'uda bo'lmog'li uzun bo'lgan edi. Mustafa, xizmatchingiz Tursun. Nega? Azmatlar bilan bir-biridan nonni bo'lishib yegan tog'bag'irga. Bundaqlik kessam bo'lmaydi. Ishlarni oqilona bir taraf qilishimiz lozim. Bog'ding safardan qaytib saroyga kelgan chaqda yo'shirinib turdim. Lekin uning saroyga kirar-kirmas och ko'zlik bilan qo'riq bosgan qisiq ko'zlarini paqirtib cho'lponni izlayotganligini ko'rdim. Uni ko'ribla quchoqlab suyishga boshladi. Atrofida parvondek chirgilaydi. Cho'lpon kulimsirab tursa-mu, ko'zlarini oyoq-boyoq yugurtib, mening ko'rib qolishimdan ansirayotgandek qarayotdi. Kelganimdan xush bo'ldingmi? Uningga qaramasdan javob berdi. Ben hoş buldum. Lekin istihbaratdagilar yuzlab odamlarni o'ldirib o'tirdi. Bu degan boshqa ish. Nimish hozir bu ishlarni o'ylab yuribsan? Bu ishlar bilan mening aloqam yo'q. Bo'lding. Sening nimishqa maydoning yo'q. Mening maydonim aniq. Maydoning nima emsa? Sen menga uvol qilyapsan. Mening maydonim xizmatimni qilish. Xizmatini qilish bilan mas'uliyatni ado qilishning farqi cho'ng. Xizmatim dal mening mas'uliyatim. Men sizdan bir inson bo'lishini umid qilaman. Kuni talash tartishimiz geri boshlandi. Haqiqiy bir inson azoblangan, zulmga uchragan mazlumlarning qayg'usini his qila olishi kerak. Bilishim lozim, dedi kuchli talaffuzda. Sen mazlum degan u kishilarni agar og'am so'zlaroq qo'yib berilgan bo'lsa, meningmi, seningmi jinimizning og'am bo'ladi. Bu muhim emas.
dedi g'alati bir temkinlik bilan. Muhim bo'lgani mas'uliyatni ado qilish. Ben kim edim? Vaqirab ketdi. Ben fakat bu çok qo'shinidagi bir asker xolos. Çok bir başındaki kichkina chiqcha. Safardan qaytib kelgan yeringni shunday qarshi olamsan. Kal suyumligim. Xas ujurga kelib ketishdi. Bu mal'un xotin menimi, unimi tang o'ynab qoltiribdi-da. Agar uning yanında uzoqroq turib qolsam, butun o'y fikrim zaharlab bo'g'idek. Pokliq, yanada mo'rilari quralasqan, o'r azmatlar yashaydigan tog' bag'arlarda ekan. Mumkin bo'lsa, tezroq ketib olsam bo'g'idek deganlarni xiyol qildim. Tushlik tomoq vaqtida Pavding menga boshdan oyoq bir qarab o'tib, "Yangi xizmatchi mushu shumi?" dedi. Ha. Nayt ishchan, ishiga sodiq biri. Sen nalik? Ismim Tursun, 6 oylik. Dasturxon eng esil taomlar bilan to'ldirilgan edi. Sirtdagi bechora xalqimiz bo'lsa, daraxt yopirmoqlari bilan jon saqlayotdi. Ochliqdan supurindi non burdullarini terishatdi. Qo'rsiq ochib ketgan bolalar ishg'olchilarning uylariga yoki yuk mashinalariga to'shlayotgan ochliq bayliqlarga opqurdek ichilgan ko'zlarini mo'ldiriltib qarashib qolatdi. G'azabdan beshim piqirab ketdi. Ustalda turgan pichoqlarga ko'zim tushdi. Dal shu chaqda Tursun, sen chiqib ketsang bo'ladi, dedi Pavding seliqqina. Oshxonaga yenib chiqdim, lekin g'azabim o'chmakda yo'q, texmi talavlashgan edim. Xuddi Gulxonning quruq o'tinni ko'ydirganidek nafrat o'ti yurakimni yalmab yo'tayotdi. Bularning din va aqidalarimizga qilgan razilliklari meni har qanday talavlikda yanmaydigan qilib o'tgan edi. Bu shaxsiy o'chmanlik emas, Allohning intiqomi edi. Düşmanlarimdan birining uyida yashayotdim. U mening dushmanimla emas, yana ko'ni mashqimni tortib olgan raqibim edi. Bu yerda biror yil turib qoladigan bo'lsam, ruhsiz qo'nchoqqa, cho'lponga o'xshash dushmanning o'yinchig'iga aylanib ketishim mumkin. Tinch hayotga, esil yemekliklar, pozul kiyim-kechaklar, 9 yil bundoq xotirjam go'zal hayotga beqinib qilish insondagi isyonkor ruhni, kurash, jihad ruhini o'ltirib o'tadi. Yana bir masala, cho'lponning ko'zida g'alita, keskin intilishlar chaqnaydigan bo'lib qoldi. Uning bu beqishlaridan xijil bo'lib, ko'pincha vaqtlarda uningdan o'zimni qochirib yuradigan bo'ldim. Tunlarni bo'lsa, uni xiyol qilish va kullash bilan o'tkazib o'tdim. Bu uy ozdirg'uchi, gunohkor, la'nati shaytonlarning uyi edi. Tunigun bu uyda tons kechilik o'tkazildi. Cho'lpon albatta kechilikning chaqmagan yoldizi edi. Hammaylar ko'zini uningda uzalmaydi. Xitoy, Rus ofitserlarining hammasi uning bilan tans o'ynash arzusida edi. Eri g'arq masbog'ich ishdi, ammo saharga yaqin uni jiddiy bir ish bilan chaqirishdi. Qalin paltosini kiyib, alang-salang minib chiqib ketdi. Mush yer kelguncha ishlar odatdagi normal yo'sinda edi. Hujramda o'ltiratdim. Cho'lpon kirib keldi. Kecha uxlamaganlikdan chehri texim sulg'un edi. Kiribli meni quchoqlab oldi. Lavlarini o'zlayotganligini ko'rib, "Xonim, nashliq tayyorlamsam bo'lmaydi?" dedim. Nasigim yo'q. Hammasini xonim emas. Saroyning hamma yerida ko'z quloqlar bor. Men chidayolmadim. Bu nima deganing? Tushunmadingmi? Men xiyonatga o'ch. Mendek bir xoinning yana bir qatim xiyonat qilishi qanchalik ishdi? Men degan Allohni tunuydigan musulmon odam eridan intiqom olmoqchi bo'layotgandigando yoki men ich og'irtib shafqatni izhor qilayotgandigando yoki bo'lmasa ko'ni muhabbat qaytadan yolg'onjaganmidi? Daqiq ichida kallamda nurg'un savollar paydo bo'ldi. Yalvurgandek qo'limni tutib oldi. Men o'zimning bardoshlik berolmay qolishimdan ansirab, uning qarashlaridan va tutishlaridan o'zimni qochirib turatdim. Tog' bag'ridagi erlar azob-uqubat ochliq ichida ingrayotgandi, dedi hayajonlanib. Ular degan haqiqiy erkaklar, ularmi o'zlarining hayotini yashayotidi. Alloh ruxsat qilgan doirada. Echirqagan chilbördek ko'zlaridan o't chachirtib tahdid aralash mundoq dedi. Sendan intiqom oladiganligimni bilsin. Mushumi sening muhabbating? Ha. Senmi mening intiqomdan qo'rqib qolmaydiganligimni bilasan. Bularning qo'rqinchli qop-qorong'u zindonlarga tashlanganingda, beshingda qamchilar o'ynashga boshlaganda, mening yenimdagi minutlarimning qadriga yetishga boshlaysan.
Men özümni ölümge atap koygan, dedim çonqur ishonch bilan. Sen ot bilan o'ynashyapsan. Sen mening haqiqiy erim. Lekin sen iman keltirgan birining hikoyada. Gerçi ko'rinishida iman aytib qo'ygan biri bo'lsa-mu, u yana sening halol ering. Ems bu yerga nima deb kelding? Bu savol bek tuyuqsiz kelib qoldi. To'g'ri. Nima deb keldim? Men bütün hayotim bo'yicha bu tajovuzchi ablahlardan intiqom olishni o'ylab yashab kelgan edim. Lekin qani intiqom? Yuragim dupildab ketdi. O'zimdanmi yoshirishga tirishayotgan bir ish bor edi. Cho'lponni yaxshi ko'ratdim. Bu saroyga kelish taklifini qabul qilishimmi shu sababdan edi. Meni tashlab chiqib ketdi. U kun kechgacha uni ko'rmadim. Ishlar nemishqa buncha yomonlashib ketdi? Vatanimizga nemishqa yatlar hokim bo'lib oldi? Burun Qashqardagi bir masjidning xotibi menga mundaq degan edi. Hey balam, hey balam. İslam izzatdir. Uni ching tutgan aziz bo'lar. Tashlab qo'ygan xor bo'lar. Vatanimiz g'aflat uyqusiga g'arq bo'ldi. Rohatparastlik, o'rinliq, beg'amlik, tartibsizlik avj oldi. Şunun bilen kişiler dindin asta-asta yiroqlashishga boshladi. Boylar haddilardan oshdi. Namratlar ularga bo'yin egishdi. Hikmet farosat ko'tarildi. Gunoh ma'siyatlar har tarafga yeyildi. Ey jinim balam, mana bularning hammasi zavolliqqa yuz tutishning muqaddimasi bo'lib qoldi. Meşruqdimi düşman, Mag'ribdimi düşman. Ular qurol yaroq, fan texnika va odam kuchilariga tayanib kuchayotidu. Biz bo'lsak, o'tmishdagi sha'ni shavkatlarimizga yo'linib, uni so'zlab, og'zimizni tatliq qilib, g'aflatda qoldik. Shalliq tariximiz bizning faxrimiz. Lekin birdan-bir yo'lanchikimiz bo'lib qolsa bo'lmaydi. Ey jinim balam, musulmonlar izlayotidi. Turkiyaga qarsa, u yerda urush va zulmat Turkiyani nihoyat holsizlantirib etdi. Arab qarindoshlarimiz bo'lsa, dushman otlari ostida yanjilayotidi. Kafir bedbaxtlar bir millet bulup uyuştu. Müslümanlar bolsak, baxsizlik, bilermenlikimiz sebebiden parçalanıp ketdik. Muşu ahvallardan biz nimening zafarga, nimening zavallıqqa, halokatga yo'l ochadiganligini ko'rib olaymiz balam. Bu so'zlar esimdan chiqmaydi. Xo'janiyaz hoji va Sharifxon To'ra doim takrorlaydigan boshqa so'zlarmi bor? Ular bizni rag'batlantirib turadi. Ajal yetib kelganda ular boshlarini tik tutib, mardonilarcha yuzlangan edi. Mening bu saroyga kelishim shaytonning o'yinlaridan biri edi. Ketishim kerak, darhol ketishim kerak. Lekin avval biror ish qilay. Bu yerda zoya qilayotgan vaqtimning haqqi uchun biror ish qilay. Uningdan keyin tog'dek azmatlarning yoniga ketay. Anlasam, Qaysar o'g'lonlarimizdan Osman Batur azmatlarni yig'ib qo'zg'olonga tayyorlanib turibdi. Men bu yerda nima ish qilib yurayman? Yer yo'q vaqtida cho'lpon menga va yurkimga o'rnab ketgan o'y xiyollarimni o'chirishga urinib boqqan bo'lsa-mu, men qarshilik ko'rsatdim. Lekin cho'lponning jazbdorligi kishini o'ziga tortib turardi. Uningga qarshilik qilish oson ish emas edi. Bavdingni olqinida xohlagancha o'ynatqanidanla uning qanchalik yomon ayol ekanligi chiqib turardi. Bavding 2 kundan keyin harg'in, qapoqlardan muz yog'dirgan holda qaytib keldi. Cho'lponga bundaq deganligini anglab qoldim. Biz xatar ichida qoldik. Qanday xatar? Osmon va qo'zg'olonchilar yana partizanlik urush qo'zg'adi. Sen nimadan qo'rqsan? Ular bizni yengalaydi deb o'ylamsan? Sanoat markaziga hujum qilyotdi. Saqchilarni o'ltiryotdi. Oshkora jang bo'lgan bo'lsa, ularni yengalaydik, lekin Cho'lponning ko'zlari xushalliqdan parlab ketgan bo'lsa-mu, ustulik bilan yoshirib qoldi. Bavding tamoq vaqtidami, ichib o'ltirgandimi, bu g'amdan qutulolmadi. Xiyolga cho'kib o'ltiratdi. Kechqurun u ikkisining billa bog'chaga sayliga chiqib ketganligini uqdim. Ularning sirtda bo'lgan vaqti nihoyat uzun so'zildi.
Tang kechida etilgan necha pay o'q ovozidan keyinla cho'lpon nola faryod ichida qaytib keldi. Hammaylan o'pir-to'pir bo'lib ketdi. Saroyning ichi Xitoy ofitserlar, Rus mutaxassislar, istixborot xalchilari bilan qaynab ketdi. Nima ish bo'lib ketdi? U kecha Bog'donga o'q tekkan bo'lib, saroyga ko'tirib elib kirishgan edi. Cho'lpon uning yanida chochlarini yulib, faryod ko'tarib o'tadi. Men qotilni ko'rdim. O'q chiqarib bo'libla etiga minib qochdi. Daryo tarafga qarab qochdi. 10 ming odamning ichida bo'lsa, uni toniyalayman. To'xtamay og'zi ichib yig'laydi. Xitoylar va ruslarning ko'zlaridan g'azab chaqnaydi. Ko'z yoshlariga bo'g'ilib yig'layotgan tul xonimdan har xil savollarni so'rayotdi. Bir tarafdan uni tinchlantirishga tirishadi. Cho'lpon ularni intiqom olishga kuch kiritayotdi. Erimning qotilini teppiringlar deb faryod uratdi. Urumchidagi gumonliqlarning hammasini tutishga buyurdi. İstixborot boshlig'i bu bugun yuz bergan 3-voqea. Osmanning odamlari partizanlik harakatlarini kuchaytirdi. Qattiq qo'lliq, texmi va qattiq qo'lliqdan boshqa unumli chora yo'q. Harakatlarda shubha ko'ringan hamma turkistonlikni o'ldiraylik desam o'nashmadi. Bundaq desang, turkistonlikning hammasi gumonliq, hammani o'ldiramdiq deb. Men xoinlarni farqlantirishni yaxshi bilaman. Bu voqealarning intiqomini olmay qo'ymayman. Darhol Urumchida harbiy holat e'lon qilaylik, dedi. Cho'lpon motam ichida g'arg'in, parishon holda ozib o'ltiradi. Qiziqarli yeri Bog'donning og'aynlari Cho'lponga tasalli berish uchun kelib ketib turadi-yu, ko'zlarida bir umid, bir shodlik parlab turadi. Ko'pinchisi Bog'donning qini tex qurmay turib, Cho'lponga tamada bo'lib o'tadi. U oxir bir haftagacha xonasidan chiqmay, hech kimni kirgizmay qaraliq tutishni qaror qildi. Urumchida so'z-so'zaklar ko'payishga boshladi. Hamma yoqni vahima qoplab ketdi. Chet ellik ofitserlar qo'rqishga boshladi. Shirdak, yo'lbosdak yo'rkirganlar amdi toshqandek tugilishga boshladi. Bu saroydan ketishga tayyor bo'lib turganda, bundoq ish chiqib, safarim kechikib ketdi. Saqlashga majbur bo'ldim. Bir kuni kechda Cho'lpon kirib keldi. Uni ko'ribla chachrab turib ketdim. "Xonim," dedim kekeshlab. "Qotilning kimligini bilamsan?" dedi ko'zlarimga tikilib turib. "Kim ekan?" "Men." "Senmi?" "Ha-a," dedi kulib ketib. "Nima ish qilishni bilgan bormi?" G'azab bilan so'zlayotdi. Gaplarga hayronlik ichida quloq soldim. Bilib o'tmaslik uchun so'z qistirmay jim turib angladim. Mujohidlardan 10 kishini to'zoqqa tushirgan bir harakatga boshchilik qildi. Bir necha rus bilan birga. Buni o'zi e'tirof qildi. Buyruqqa qarshi chiqa olmaydiganligini aytib, o'zini oqlayotdi. Uning oldida menga ta'minot yetkazish xizmatidan istifa berishga va'da bergan edi. U kecha ko'zimga uyqu kelmadi. Tex men bilan birga bo'lmoqchi bo'ldi. Hech qanday alayda hissiyot yo'q. Pushaymon degan u asla hech ish qilmagandek kulib yurishlarchi tex. Ko'z oldimga keltirib baxtim. Mustafa, u 10 mujohidning ichida sen bo'lib qolgan bo'lsang, qanday bo'lib ketadi? Uningga, "Bog'don, bu g'alabani toza bir ish tabriklaylik" dedim. Bek xushal bo'ldi. G'albalik tamomlagan harakatining jarayonini, qo'zg'olonchilarga qarshi qanday tayyorlik qilganligini og'iz tegmay so'zlaydi. Osman Botir ularga xeyli obdan vahima paydo qilgan edi. Ondan bog'chaga chiqdik. Sepilning ichida tomni bo'ylab meng'otdik. Uning tapanchisini oldim. Keynidan otmadim. Yuziga qarab turib tang oldim tapanchini. "Hozir sana hukm e'lon qilaman, Bog'don. Sen bir xoin. Xiyonatning jazosi o'limdir." Qaqoqlab kulib ketdi. Meni chaqchaq qilyotidi deb o'ylab qoldi. Unga qattiq baqirdim. "Qimirlama. Eng cho'ng gunohing yolg'on gap qilganliging. Musulmon bo'ldim deb yolg'on aytding. Bir rakat namoz o'qimading. Urushdan nafratlaman deb yolg'on aytding. Amaliyotda sen hayvondan battar nimasan? Meni xuddi ishlatib ko'nib qolib tashvidishga ko'zing qiymagan bir piyolaning o'rnida ko'rding. To'xta, qimirlama." Uning yuzlari tatirib ketdi. Tizilib o'ltirib qoldi. Ko'zlarida yoshlar lig'irlashqa boshladi. Tasavvur qilib baqa Bog'donning yig'ilganini. Uning yig'isidan shunchalik huzurlandimki, "Seni vatanimizga kelishga qiziqtirgan nima? Javob ber." Ko'zlarini yumib yalvorishga boshladi. "Men seni yaxshi ko'raman, Cho'lpon. Hech kimni seni so'ygandek so'yib boqmadim. Sharifim bilan qasam qilay. Endi hargiz bunday ishni qilmayman. Meni armiyadan qo'g'laymiz desam qilmayman. Sen mening borlig'im." "Menmi seni yaxshi ko'raman? Seni o'ltiribsam, nurg'un mehnatchilik va gunohlardan xalos bo'lasan. Al, al. 5 shahidimiz uchun 5 pay o'q."
Çolpanning ko'zlaridan yoshlar quyilishga boshladi. Bu ishlarni anglasa, qumulliqlar haqimda nima der? Sirtqa chiqib ketib, qo'lida qadah ko'tarib qaytib kirdi. Ayibga buyurma. U mal'un meni ichishga o'rgatib etibdi. Biz to'y qilaylik qadrlikim. Lekin bu to'yni qanday qilamiz? Qo'lidagi qadahni cho'rib o'tib, qaqahlab kulgunicha so'zini davomlashtirdi. Bog'donning yaqin do'stlaridan biri menga to'y qilishni imo qilyotidi. Bu ofitserlarning yuraklari toshmikina. Qo'rqinchli kunlar yana boshlandi. Urumchidagi istixborot boshlig'i begunoh kishilarni tutishga boshladi. Kunda bir ikki kishi qotil degan gumon bilan darg'a esilatdi. Gohida Cho'lponning oldiga ba'zi qo'zg'olonchilarni yoki gumondorlarni eklishatdi. Lekin u ularning qotil ekanligini inkor qiladi. Tutib qamashlar ko'paydi. Harbiy holat Urumchida emas, cho'ngroq shaharlarning hammasida yurgizildi. Qo'zg'olonchilarning faoliyatlari kuchayotdi. Bir oqshimi Cho'lponning qishig'i berib uningga qarliq tutish muddating to'shdi. Bir tanskichilik uyushtirib, cho'ng amaldorlarning hammini chaqirg'in. Shuning bilan o'tgan ishlarning pardasi yepilib, Bovding vaqasi oyoqlashgan bo'ladi. Seni almoqchi bo'lgan u Xitoy bilan choy ichkininglarni e'lon qilsangmikin deyman, dedim. Men seni deb o'ldirdim Bog'dongni, dedi achchiqlanib. Meni chin qalbingda yaxshi ko'rsang, bu tanskichilikni o'rlashtirishing kerak. Nimishqa? Belikidan tutib o'zimga qattiq tortdim. Uni bag'rimga bosib turib, mujohidlar uchun intiqom olishimiz kerak qadrlikim. Qanday qilib? Menda xeli ko'p portlatqich bor. Qo'zg'olonchilar avatib berdi. Tanskichiligi tugar chog'da bu saroyning kulini ko'kka so'raymiz. Beshini langishdi. Bizchu ularni g'arq masalatda naqsh aytib usul o'ynayotgan yerda tashlab chiqib ketamiz. Biz yiroqlashgandan keyin partaydi. Nega boramiz? Taqqa, Osmon Botur va boshqa azimatlar boyaga. Uning yuzi xushalliqdan nurlanib ketdi. Hayajonlanib, yuz ko'zimga suyishga boshladi. Qira oshpazni hozirdan burun yiroq yerga yo'l o'tishimiz kerak, dedim men pichirlab. Mo'ng'ul arifkashga biror bahona topishimiz lozim. Heliqi ikki kichik bola xizmatkarni bog'dagi sen Bovding bilan ish peshta atishib yurgan xasujroq olib bersak bo'ladi. 4 ko'z bilan kutgan kecha keldi. Atrof qozonni dumkamtirib qo'yganda qop-qorong'u edi. İkimiz bir arg'umoqqa minib, qattiq sovuq havoni yerib, shamoldek ilgirlab ketdik. Xeyli uzun mangandan keyin kaynimizdan qilgan ovoz bilan tang uzoqdan saroyning o't dengiziga aylangan holatini ko'rdik. Taraf-tarafdan dod-faryod, chirqirashlar anglanatdi. Birer soat shundoq tez suratda mangandan keyin tog' etkiga kelib qolgan edik. Tog'lar har zamon hur insonlarning, azimatlarning makoni bo'lib keldi, dedim uni otdan tushirgach. Cho'lpon sovuqdan titrab ketgan bo'lsa-mu, mening qanchalik xushal bo'lganligimni bir bilsam, dedi. Sana qiliroq kiyim topmasak bo'lmadi, dedim kulib ketib. Cho'lpon tuyuqsiz. Bu jasur ishni nima deb dal mush vaqtda qilmoqchi bo'lding? deb so'rab qoldi. Men otni bexatarroq tarafga yetlagach javob berdim. Bu mening birinchi qatimli qishim emas. Urumchida turish jarayonida buningga o'xshagan bir necha ishni qildim. Osmon Boturning buyrug'i bo'yicha harakat qilgan edim. Hayron qilib, ko'zlari chekchiyib ketdi. O'ltirib aram olish uchun zo'ngzayg'ach, mundoq deb davom qildim. Agar Bovding masalasini o'z qo'ling bilan hal qilmagan bo'lsang, bugungi hodisada oqibating ashu kuyib kuli ko'k so'rilganlar bilan o'xshash bo'ladi. Nima? Meni o'ltiramdi? deb vaqirab ketdi. Chilli bilan Rizvangulning voqeasi esimga kelib, men uning dadasi, dedim. Cho'lpon nim demoqchi bo'lganimni uqolmadi. Ondan tog' qo'zg'olonchilarining qo'mondoni Osmon Boturni izlab chiqqan safarimizni davom qildik. Tog' yo'llarini aylanib yurib charchagan asablarim xilil aram topib qoldi. Tog' dalalarda kezib yurib, osmon gumbiziga texim yaqin bo'lgan edim. Zihnim suzilib, ro'shanlashgan edi. Odamni sa'gitadigan salqin tog' havosini sumirgancha, siqilgan yurkim ozodlashib qolgandek bo'lib, o'zimni qushdek yengil his qilishga boshladim. Cho'lpon bilan bir otni navbatlashib minib, toki men oldida, u orqamda mingashgan holatda safarimiz davom qilyotdi. Kuchli quyosh nuri uning ap-aq yuzlarini ko'ydirgan bo'lib, bug'doy o'nglashib ketgan edi. Mana endi bek qasrdagi asli holatiga qaytgan edi. Xushal, baxtli ko'rinatdi. Lekin boshdagi kunlarda bir oz qiynaldi. Chunki ko'nib qolgan issiq Osmonli hammami yo'q edi bu yerda. Ufangliklarning yo'qligidan ancha-muncha qaqshab qo'yatdi.
balki uni eng parishon qilgani yuqori tabiqa kishilarning oyoqi uzilmas iltifotlarining yo'qligi edi. Tog'dagi insonlar tabiiy fitratlarda yashaydi. Ayollarmi navbati kelganda erlar bilan tang hamma ishni qiladi. Uning atrofidagi muhit haqiqatan bakli o'zgargan. Yangicha bir dunyoga kelib qolgan edi. Yuqorida zikr qilingan shuncha qiyinchiliklarga qarshi u yangiliklarga o'zini ko'ndirishga tirishadi. Xushalliqni yoshirmaydi. Turib heliq hikoyasini, Bovdingni qandoq ujuqtirganligini, Bovdingning yalvirib yelinishlarini so'zlab bermaydi. Ishqilib qilgan ishidan faxrlanganligi aniq edi. Uzun so'zilgan mushaqqatli safardan keyin Oltay tog'iga yetib keldik. Bu yer Xitoylar va ruslarning beshini qaydirib o'tgan va ruslarni do'rab kommunistlashgan ba'zi xoinlar bilan tutishayotgan Osman Baturning qarorgohi edi. Osman Batur beqishlari keskin, shapburut, quyuq soqolliq, burni bir oz cho'ng, bastlik va ig'ir-besiq kishi bo'lib, ko'p o'ylanib, oz gap qiladi. U va atrofidagi qo'llag'uvchilar bilan tanishdim. Hammasılar tog'ning so'ngakka o'tadigan sovuqidan qo'g'inish uchun qilin kiyimlarni kiyib edi. Bu erkaklar yillardan beri bo'ron chapqunlarga, dushmanning hiyli nayranglariga, hatto o'lim xavfiga mislsiz jasorat bilan ko'krak kergan botir azimatlar edi. Ularning Allohu akbar sadolari tog'larni larzaga soladi. Tog' qo'zg'olonchilarining bir necha markazi bor bo'lib, men bu markazlar orasida aylanib yurib, xalq orasida ko'rgan anglag'anlarimni, dushmanning xalqimizni yo'qotishga qo'llanayotgan vahshiyliklarning tafsilotlarini qo'zg'olonchilarga yetkazdim. Ba'zida jiddiy harakatlarga qatnashatdim. Razvedka vazifalarini o'taydim. Oxirgi nishonim Osman Baturga yaqin bo'lish edi. Chunki aslida men tava bo'lgan va birga jang qilgan sabdoshlarimmi shu yerda bo'lib, u yerda xizmatda bo'lsam, Mansur Durg'i bilanmi uchrasha oldim. Oxiri etimizmi o'lib qoldi. Tog'dagi kichik, aholisi shalong bir qishloqqa kelib tushgan qildik. Havomi xeli yumshab, illib qolgan edi. Bu yizida bir necha kecha turib qoldik. Bu safar qachongacha? deb so'radi Cho'lpon. Doim safar ustida bo'lamiz. Oldimizmi, keynimizmi safar? Bek charchatdi meni. Urush degan mushundoq, charchsang amal yo'q. Men uni demadim. Nimin deding amsa? Nikoyimizni qilishning payti tex kelmadimi? Sen doim fursatlarni chong tutmaysan. Bek qasrdagi oxirgi ko'rishishimiz esondidu. Shu chog'da unugan bo'lsang kashki. Uning qo'llarini siyliqqina tutdim. Olqinimni yuziga yoqib turdi. Mushu holatda xeli uzoq turdik. Lig'irlab turgan ko'zlarini menga tikib, "Qachongacha mushta yurimiz?" dedi yumshoqqina. "Musulmon bariya bo'lgandan keyin mollam bordi aqchan", dedim. Men chiqib surishtirib baqay. "To'xta Cho'lpon, menga qo'y o ishni. O'zimni cheksiz baxt ichida his qilyapman. Biz bek tavakkul qilyapmiz. Nima qilmoq deysan, Mustafa? O'zimizning bolaliq bo'lib, ularni cho'ng qilib baxtli qilgudek uzun yashay olishimizga ko'zing yetadi. U tarafini Allohga qo'y. To'yimiz nihoyat oddiy sodda bo'ldi. Qishloq ahli qatnashdi. Kichik qizlari usul o'ynab, qo'yishlar o'lan aytib, dumbur chiritib degandek qizitib berdi. Yedik, ichdik. 10 kungacha vaqtni unutgan holda hayotning fayzini surdik. Ondan Cho'lpon yenida qolgan butun zib-zinatlarini sotdi. Uning puliga 2 ot elib yo'limizga davom qildik. Jinim, uyimizni ash yerga azmatlarning yeniga borgan tutamiz. Ular bolalari, ayollari va erlari bor bir butun jamiyat. Ularning butun mashg'uliyati jihad. Jihad hurlik demakdir, erkinlik demakdir. Bu jang Alloh rizosi uchun farz. O'z vatanimizning xo'jasiga aylangan chog'imizda texmi go'zal va ko'rkam hayotga o'lishimiz. Cho'lpon bulutlar bilan qoplangan ufqqa qarab kulimsirab turib, "Seningcha hozirgi minutlarimizda go'zal hayot bormi?" dedi. "Bor jinim, bor. Tinchlik yetib kelgan, islom diyori musulmonlarning qo'liga qaytgan, dushman oldiga qaramay qochganda. Ana shu chog'da biz hayotning fayzini sura olamiz. Haqiqiy baxtning ta'min tetiy olamiz. Biz yuksak qoyalar uchun yashashimiz lozim. İkkimizning orasidagi muhabbatdanmi ulug'vor va yuksak bo'lgan ma'nolar uchun. Shu chog'da butun Turkistonda abadiy so'ygining kuylari yangraydi. Sen,
men va sabdoshlarimiz shu muqaddas kuyning go'zalligining va abadiyligining siri bo'lib qolamiz. Mana shu chaqda yer yuzida turib jannatda yashagandek bo'lamiz. Bu asnoda 2-Dünya urushi shiddat bilan davom qilyotdi. Bir tarafda Nazi Germanlar, yana bir tarafda Sovetlar, Amerika va Angliya ittifoqlash armiyasi. Hitlerning German armiyasiga qo'mondonlik qilib, har tarafda g'alaba qilishi butun dunyoni sarosimaga solgan. Dunyo nizomi ostin-ustun bo'layotgan bir payt edi. Biz tog'da Germanlarning Rossiyaning g'arbiy zaminlarini ishg'ol qilib qistab kelganligi, Ruslarning tez suratda chekinayotganligi haqidagi xabarlarni anglab turatdik. Bir qatimliq cho'ng yig'ilishda Osmon Batur mundaq so'zladi. Bu kunlar biz uchun nihoyat halqiliq, hayot-mamotliq muhim kunlar. Vatanimizning kelajagi bir necha avloddan keyin qanday holda bo'lishi bizning bugun nimalarni qilishimizga bog'liq. Bizlarning bu tuproqlardagi kurashlarimizning tarixi uzun. Ahli salib xristianlarining kuch ko'rsatishi bilan Char Rossiyaning zamonimizga ko'z tikishi, Xitoylarning ulug' vatanimizga, bu qahramonlar diyori islom tuprog'i bo'lib kelgan aziz diyorimizga ishtay saqlab timsoqlashlari boshlangan yillardimi, shundaqla shuhratparast hokim-beklarning g'ofil va ittifoqsizligidan foydalanib, go'zal yurtimizga dushmanlar maynat oyoqlarini besib, parcha-parcha bo'lib talab ishg'ol qilishgan necha 10 yilning yaqimi bizning kurashlarimiz to'xtovsiz davom qilyapti. Qarindoshlarim, tog'lachilari, mening o'tmishdan jiq gap ochqim yo'q. Men faqat shuni ta'kidlamoqchi. Vatan tuproqlarining erkini hech kim bizga elib bermaydi. Mustaqillik qo'rg'ini faqat va faqat bizning yolg'iz o'zimizning mo'yinlarimiz ustida yuksaladi. Ruslar bizga yordam qilamiz deb yolg'on aytdi. Xitoylarmi avtonomiya, erkinlik shiorlari bilan xalqimizni g'aflatga qoldirib oldi. Stalin va o'tmishdagi charlarning bari yolg'onchi. Mana ko'ryapsizlar. Xalqimizni qilich va miltiqlar bilan bosh egdiryapti. 10 ming, 100 minglab dar maydoniga, turmalarga so'rab ilib ketyapti. Butun Turkiston oilalari qamg'oqdek to'zib ketdi. Bizning erkinlik jangchilari bo'lmish qo'mondonlarimiz ularning qo'liga tushib qolganda urush asarlariga qilinish kerak bo'lgan aqlli muomalani ko'rmadi. Ularni vahshiylarcha o'ltirganni oz deb, xalqning nazaridagi shon sharafini, nom obro'yini yer bilan yakson qildi. Halbuki ular aziz vatanimizning faxrli o'g'lonlari edi. Ular endi shahar yezdilardagi yangi naslni bulg'ab, ozg'in bir avlod yetishtirishga tirishyapti. Bu qilmishlarini oqartish, taraqqiyot degandek shiorlar bilan pardozlamoqda. Ruslarning butun dunyodagi izlagan xalqlarning erkinligi uchun Hitler Germaniyasi qarshi urush qilishi nima degan kulkilik-a? Halbuki xalqlarning erkinligini yulib ilayotgani dal o'zi tursa. Xitoylarmi Yaponiyaga qarshi dal shunday shior ostida urushmoqda. Bir-birlari bilan usishgan buqidek telkishyapti. Eng ichinishli bo'lgani Kavkaz va boshqa G'arbiy Turkiston jumhuriyatlaridan kelgan musulmonlar chavandozlardan tashkillangan bir cho'ng qo'shin ruslarning germanlarga qarshi urushiga yordamda bo'lyapti. Qahramon qarindoshlarim, biz vatanimizning mustaqilligi uchun urush qilyapmiz. Dushmanga qarshi g'azab nafratimiz aniq. Mayli u dushman qanday suratda oldimizga chiqsin, muqaddas dinimiz islomni, parlaq madaniyat miroslarimizni qo'g'dash bizning burchimiz. Hozir ruslarning obro'yi bir tiyim bo'lyapti. Sharq tarafdagi frontda mag'lubiyatga uchrag'achqa germanlar Moskvaga kiray deb qoldi. Xitoylarning Yaponiyaga qarshi oltimi undan battar. Biz hozir menayotgan bu yo'l Alloh rizosi uchun jihad qilish yo'lidir. Biz butun kuchimiz bilan dushmanni terpiran qilish uchun otlanishimiz lozim. Hurriyatimiz o'z qo'limizga o'tganda, ondan hammaydan do'stona muomalada bo'lsaqmi kechikmaymiz. Vatan tuproqlariga yotlarning oyog'ini bosqizmaymiz. Bizning boshqalarning yer zaminida ko'zimiz yo'q. Mol boyliqlar ko'milib yotgan bu munbat zaminimiz o'zimizdan bo'lishi kerak. Alloh bizni o'z erkimiz bilan yaratdi-ku. Mustaqil vatani bo'lish bizga yarashmasmi acaba? Ruslar bizning partizanlarcha zarbalarimizdan alsirgan edi. Shunga g'aljallashib, begunoh xalqdan texmo qattiq intiqom olyapti. Shunlashqa hozir bizning oldimizda umumiyuzlik cho'ng jangga atlanmoqdan boshqa tanlash yo'q. Jangchilarning takbir sadolaridan tog'lar larzik keldi. Bir necha kundan keyin top-top bo'lib yo'lga chiqdik. Ruslar vahimaga tushib chekinishga boshladi. Bizning Urumchiga yetib kelishimizga bir qancha kilometrlik qolgan edi. Bu chaqda Sovetlar asosiy kuchini Stalingraddagi German qo'shiniga qarshi turish uchun yo'tkab ketgan bo'lib, xalqimiz Sharqiy Turkistondagi qoldiq rus kuchlariga qaqshatqich zarbalar yog'dirish natijasida ularmi G'arbiy Turkistonga qadar chekinishga majbur bo'ldi. Ruslarning chekinishi nurg'un sirlarni yo'riqlikka chiqardi. Ruslar tashlab ketgan arxivlardan ma'lum bo'lishicha,
yiltizining qurib yo'qolgan oilalarning addi-hisobi yo'q bo'lib, Rus o'lim lagerlariga qamalganlarning soni 300 mingdan ortiq edi. Ruslar tarmar bo'lgandan keyin u o'lim lagerlaridan qochib qutulganlar o'zlari uchragan vahshiy qiyin-qistoqlarni so'zlab berdi. Ular suratlab bergan manzarni tasavvur qilishmi odamning tinini shirkindirib o'tadi. Şehit bo'lganlarning oilalari ularning meyitlariga erisholmabdi. Chunki ruslar odamning aqli yetmaydigan usullar bilan bu jasadlarni yo'q qilishar ekan. Zaharlik gazga to'lib ketgan bir azgalda tasodiban 2 jasad uchrab qoldi. Keyin bu jasadlarning Sharqiy Turkiston Islom Jumhuriyatining raisi Xo'janiyoz Hoji va qo'mondonlardan Qozoq general Sharifxon To'rining ekanligini bildik. Ruslarning odam qiynash markazi bo'lgan istixborot idorasi, ya'ni JX organining binosi bir qitimliq qattiq yomg'irda o'rilib tushgan bo'lib, binoning xarobasi ostidan 3000 kishining jasad iskeletlari topildi. Asli bu binoning osti vatan yigitlarini qamaydigan turum ekan. Bu pek maxfiy turum bo'lg'achqa, bino o'rilib tushganda ularni qutqizgan odam bo'lmaganlikdan shu yerda qapsilib qilib o'lib ketishgan ekan. Turkiston xalqi har tarafdan kelib bu mislsiz dahshatga shohid bo'ldi. Cho'lponning ko'zlaridan yoshlar to'xtamaydi. Ular qandoq ichinishib qoldi o'lib ketgan a? Mustafa, men o'ylashdan qo'rqyapman. Bu bek ichinishli oqibat emasmi? Qop-qorong'u zindon, hech kimdan javob kelmagan yolvurishlar, ochliq, suvsizlik, badallarini tilib turgan qamchilar, ularning orasidan xotin bolalarni xiyol qilayotganlar, suygan qizni eslayotganlar bor bo'lg'iydi. Dunyoda mushundaq ig'ir zulm bo'lamdi. O'g'rislarga Allohning la'nati bo'lsin. Ular bizni nima qilsin deydi? Agar Stalin ularning e'tiqod qilganidek haqiqiy jannatdan xush xabar berguchi bo'lsa, mushundaq vahshiyliklarni qilarmidi? Bundaq inson qalbidan chiqqan kishilardan qandoqmi yaxshilik yutkul bo'ladi? Qara, quchoqlashib qaytib qolgan jasadlarga bir-birini chin quchoqlagan holda jon uzibdi. Tugilib o'ltirib qolganlarga qara. Qattiq to'nlab ketgan bo'lsa kerak. Ularning mushundaq qiyin ahvollarda Allohga yelinib madad tilaganligiga ishonaman. Bular vatanimizning tog' daryolarida erkin qiyg'itib yurgan vatan avlodlari emasmidi? Mushundaq ichinsiz qoldi o'lib ketsa qandoq bo'ladi? Peskashlarga Allohning la'nati bo'lsin. Men uning qo'lini tutib turib, inson o'lib ketgandan keyin hech narsani tuymaydi. O'zingni bundoq azoblama, dedim uni tinchlantirish uchun. Biz azoblanmay kim azoblansin? Azoblanishimiz lozim. Shundoq bo'lganda qalbimizda butun zolimlarga qarshi o'chmas nafrat shakllanadi. Qadrlikim, biz hamma yerda qo'llab yo'qotyapmiz o ablahlarni. Cho'lpon yeshini surtib o'tib. Mustafa, men sizlar bilan safarni davom qila olmaydigan bo'ldim, dedi. Nimishqa? Bo'yimda qolgandek qiladi. Yomg'ir va oftobning dastidan pari-pari bo'lib ketgan iskeletlardan burilib, cho'lponning tatirib ketgan chiroyiga qaradim-da, uning qulqiga pichillab. Emisa, agar Alloh bizga bir o'g'il ato qilib qolsa, ismini Xo'janiyoz qo'yayli, dedim. Cho'lpon mayuskin kulimsirab qo'ydi. Uni biz turayotgan uyga olib qo'ydim. Men kelar hafta yo'lga chiqaman. Safarimiz Eli va Oltay tarafga. Vatanimizning tabiiy boyliqlari mo'l bo'lgan bu ikki yurtni ruslarning qo'lidan qaytarib olishimiz lozim. Qonliq jang davom qilyotdi. Ruslar har tarafga pitirashga boshladi. Bir qatim xili ko'p komandirlar yig'ilgan bir uchrashishda Osmon Botir bizdan Shingsayning nima ishlarni qilayotganidan xabaringlar bormi? deb so'radi. Hammaylar uning og'ziga qarab, nima deydi ekan deb kutib turishdik. Osmon Botir tamkinlik bilan Uruslarni tutqil turibdi, dedi. Qandoqsiga? Hammamizning ayronlikdan og'zimiz ichilib qoldi. Siyosiy manfaat o'yini. Lekin ular do'st edi-ku. Shingsayni o'z vaqtida uruslar yo'lab turg'izgan emasmidi? Shundoq, uruslar uningdan foydalanish, uning qo'li bilan vatanimizni olqonlarga kirgizilish uchun uni yo'lab qo'rchoq rais qilib tiklagan edi. Shingsay endi Gomindangning kattavishi Jangjishi bilan aloqa o'rnatib, uning quchqiga o'zini yetibdi. Shingsayning ruslardan bezdar bo'lgani sir bo'lmasa-mu, ko'pincha rus mutaxassis va maslahatchilar Germanlar bilan bo'lgan jang sababli Turkistondan ketgandan keyinla
ularning bo'yin turqidan to'liq qutulgan edi. Qep qolganlarımı Osman Batur'ның azamatlari boshlagan partizanlarcha jangdan qochib qo'ya qolgandan keyin Shingsay fursatni g'animat bilib, bu yerda yashayotgan Rus millatidan bo'lgan har kimni tutishga boshlab, Jiang Jiexidan bizga qarshi yordam talab qilib elchivatgan edi. Shingsay maydoni yo'q bir edi. Kimda foyda bo'lsa, shuning taqsisini ko'taradi. Ruslarni mag'lub qildik deb tursak, endi Xitoydan keladigan tajovuzchi qo'shinga qarshi jangga tayyorlik qilishimiz lozim bo'layotdi. Qo'mondonlarimiz ammo uqtirish chiqarib, qurol tutalığıdek hamma kishining Xitoy o'g'ri chashqonlarini vatanimizning qo'g'lash jangiga qatnashishga safarbar qildi. Ondan Osman Batur Shingsayga ultimatum avatib, uningga vatanimizdan chiqib ketishga muhlat belgilab berdi va bu muddat ichida chiqib ketmasa, oqibatining halokat bo'lganligini uqtirdi. Shingsay puti ko'ygan tug'idek bir joyda tura olmayli qolgan edi. Qo'shinimiz uni muhosiraga elib olgan bo'lib, o'z qarindishi Shing Shichini bosh qilib Jiang Jiexiga avatgan o'makdan texicha xabar kelmagan edi. Turkiston xalqi o'z shon sharafini asliga keltirib, ar nomusini qo'g'laydigan bu jangga jinini tikib atlangan bo'lib, Allohu akbar sadolari ufuqlarni larzaga solatdi. Mana 3-chi qatim uchrashib qoldik, Mustafa Hazrat. Burilib qaradim. Oldimda oxiratlik do'stim Mansur Durg'u turibdi. Ah, qadrlik do'stim Mansur, ajab o'zgarib ketibsan. Sochlaring qirov tushibdi, yuzlaringga qo'yruqlar iz tashlabdi. Uning sol bilkining midirlamaganligini, miltiqini o'ng qo'li bilan ko'tarib olganligini ko'rdim. Sig'inish bilan chin quchoqladim. Ondan azroq dojib, uningga qaytadan sepsilishga boshladim. Ikki mangzi xilil yadagan, sochlari tushib, shalanglashib ketgan bo'lsa-mu, oq aralashgan soqollari kajlarcha o'sib turgan edi. Ko'zlarida liqqa demayslik. Qandaroq turding, Mansur? O'rislarni yangdiq. Kulib ketdim. Bu hammamizga ayon bir haqiqat edi. Demak, ochiq gap qilmayotdi. Tog'liq ayolim shahid ketdi. O'rislar bir ziyofatda uni xuddi bir qo'yni bo'g'izgandek bo'g'izib o'tdi. Xuddi go'shxo'r hayvonlardek oralarida bo'lishishdi uni. Ayolim ichinish nolib faryod qilib, ularning qo'llaridan qutulish uchun yulqinatdi. Yiritqich hayvonlar janida biladi marhamat qilishni. Lekin o'rislar bilmaydi ekan. Mening turmidan qochqinim har tarafga yeyildi. Koshki qochmagan bo'lsam, istixborot binosi ostidan chiqqan ashu shahidlardan biri bo'lib qolgan bo'lsam, esit, nemish qadamsan? Meni tutish buyrug'i chiqarib tutolmagandan keyin ayol qariyash demay butun oilamni qo'lga oldi. Hozir nima dedimsan? Men afsuski ular ketib qoldi. Ko'zlarida yosh lig'irlab davom qildi. Hech kimga zulm qilmaydigan zotning yoniga ketdi. Yeshini surtib turib yana. Meni hozir u ketib qolganlardan baxtli deb o'ylamsan? dedi. Uning qo'lini tutdim va "Mayli do'stim, cho'lpansini saqlayotgan" dedim. Unutib qilishga boshlagan ko'ni hikoyani eslagandek bo'lib, men qarab turib qoldi. Cho'lpan dedingmi? Ha, ayolim. Ayoling, mumkin emas. Sen biletding-ku. Kulib ketdim va men bilan birga bir necha favqulodda harakatlarga qatnashdi, dedim. Yenimizda yardar bir muxbir o'tirgan ekan. Men burilib qarab, "Siz Mustafa Murod Hazrat bo'lamsiz?" deb so'radi. Ha. Muxbir xushal kulib ketib, "Sizlar ikkinglar haqida Urumchi, Altay, Kashgar, Qomul hamma yerda varoqchilar tarqalib yuradi. Nima mazmunda? Siz va cho'lpanni tirik yoki o'lik tutqanlarga ko'p miqdorda oltin beramiz degan uqtirishlarchi. Demak, Mustafa Hazrat sizkasiz-da. Sizning hikoyangiz jazman bak yaxshi gazet xabari bo'ladi." Qaqahlab kulib ketib, muxbirga mo'ran ishorat qildim. Birinchi darajalik sharaf ordeni. Shundoq birodar, Osman Baturdan. U oltinlar Shingshisaydin. Ajoyib jahonda bu. To'lin oy sutdek nurini atrofga sahiylarcha sepib turgan oydin kecha. Mansur Durg'u bilan o'ltiratdik. U past ovozda so'zlashga boshladi. Bag o'lib ketdi, o'ltirildi deb o'ylayman. To'rlar, baglar hammasi yo'q qilindi yoki eng past holga tushirib qo'yildi. Oilasi, xotin bolalari taraf-tarafga chechilib ketdi. Dunyo oyig'i uzilmas voqealar bilan davolg'ib turadi ekan. Bizning peshonimizga umr bo'yi jangchi bo'lish bitilgan o'xshaydi. Mansur, Alloh yo'lida jang qilishdimi sharafli ish bormi deysa adosh? Bilaman, lekin ba'zida nafsim g'olib kelib qoladi. Go'zal kunlarni, g'uborsiz bolaliqimni, oilamni, yap-yeshil yayloqlarni, quyosh parlab chiqqan saharlarni,
baxtga to'lgan dunyoni eslab qolaman. Nemishqa bularning hammasi yo'q bo'ldi? Saodat daryosiga cho'milish uchun cho'qim mushaqqat cho'lini kesib o'tish kerakmi? Mana bizmi zafar qozonyapmiz. Lekin baxt saodat nada? Ba'zida qalbimni mushundoq o'ylar qaplab oladi. Ma'zur ko'rgin. Lekin odam bolasi bo'lgandan keyin mushundoq his qilib qolgan chaqlarimi bo'ladi ekan. Ayolim nemishqa o'ldi? Yashangan dadamning gunohi nima edi? Onamning, singlimning, urug' tuqqanlarimning ko'zlaridan yoshlar qurib ketdi-ku. Ko'rganlarning menga so'zlab berishlaricha, oilamdagilar bir necha oyatni pichirlab degudek o'qiy olibdi. Dadam bo'lsa jaranglik qilib oyatul kursini o'qigan ekan, u jallatlar kulib ketishibdi. Nimaga kulishidi ular Mustafa? Cho'lpon bilan ko'rishkim kelyotdi. Uningdan bir so'rab boqay. Bu vahshiy hayvonlar bilan qandoq yashapti? Qandoq bilan o'ltirib qopib, yeb ichib yuribdi? Ular insonmikan? Mansur Durg'uning o'zining va oilasining boshiga kelgan musibatlar yuzasidan bakli tugishib ketganligini his qildim. Pat-pat esik kelib qolgan qayg'uliq damlari uni motamdor oldiga qaytarib qo'yatdi-da, aqlidan adashgandek bo'lib qolatdi. Mo'risini do'stlar tutib turib, "Allohga ishonamsan?" dedim. "Albatta", dedi va ko'zlaridan yoshlar taramlab qo'yilishga boshladi. Ularga biror musibat kelgan chaqda ular biz albatta Allohning igdorchiligidamiz, cho'qim Allohning dargohiga qaytamiz deydi. Tugashtiradigan bo'ldi meni bu umidsizlik. Mushtini tugib, tishlarini g'uchirlatib so'zlayotgan Shingshay g'azab bilan so'zini davomlashtirdi. Turkistonning hokimiyatini tutib turish uchun yo ruslarga, yo Mingoga tayanishga majbur qoldim. O'zim yolg'iz g'alaba qozona olmadim. Bu nimani ko'rsatdi? Ömür bo'yi Sovetga yoki Mingoga biqinib o'taman degan gap. Shunga ko'nglim zodi xotirjam emas. Xushal bo'lishim texmo mumkin emas. Qo'mondonlardan biri: "Nemishqa Turkiston xalqiga do'stlarcha muomala qilishni o'ylashib ko'rmaymiz?" Bu mumkin emas, dedi zardi bilan. G'oliblar bilan mag'lublar do'st bo'la olmaydi. Har qitim qo'zg'olon bo'lganda qonliq bostirdim. Boshqa yo'l yo'q edi. İş o'qimasligimdan emas, men buningdan boshqa unumli usul kor qilmaydiganligini bilgach shunday qildim. Qarg'ina, o'ruslarning yordami uzilibla atrofimizdagi tog'lardan ustimizga o'qlar yig'yotdi. Agar Jangjashi va'da qilgan yordamini avatmasa, Urumchi qo'ldan ketadi. Biz hammamiz mush yerda. O'zimiz qurib chiqqan Turkistondagi eng cho'ng odam qushxonasida bo'g'izlanamiz. Shingshay o'jirsoq aramilish uchun kirib ketdi. Ochiqi texi besiqmagan edi. O'zi yolg'iz o'ltirib, xayolga petib ketdi. Qanchalik o'ltirganini bilmadi. Beshini ko'targan chaqda oldida bir shisha bilan ikki qadahni tutib, o'yir turgan qizni ko'rib, cho'chib ketdi. Sen qachondan beri turyapsan bu yerda? Yarım saatcha bo'ldi, dedi. Voy tova, nima ish qilib chiqamiding? Bu yerda qarab turishingdan bezor bo'ldim. Bu qiz Shing bilan birga yashashga majbur bo'lib qolganlarning biri edi. Shundaq qilgandala o'zi va oilasini o'limdan qutqiza oladi. U bu yerga kelgan tunji qiz emas. Lekin bu qizning bu yerda turayotganiga bir necha oy bo'lgan bo'lsa-mu, Shing texi uningdan zerikib qolgan edi. Qiz bek kam so'z bo'lib, so'ralgan savolga javob bergandan boshqa hech qanday gap qilmaydi. Ayol kishilar ko'pincha kot-kot keladi. Lekin bu qiz savollarga eng oz kalimalar bilan javob bergandan boshqa vaqtda og'zini pichoq ochmaydi. Bu yerdan ketadigan bo'lib qolsak, men bilan ketamsan yoki qilib qolamsan? deb so'radi Shing. Men siz nima desangiz shuni qilaman, xo'jam. Bechora qiz Shingning nima demoqchi bo'lganini tushunmagandek qiladi. Ya'ni agar turkistonliklar bizni mag'lub qilib qolsa, gap tugmay turibla saddalarcha javob berdi. U chaqda siz o'zingizni qutqizsiz, xo'jam. Mendek bir ayol bilan nima ko'ringiz? Nemishqa? Yo'lingizda texi nurg'un ayollar uchraydi-ku sizga. Men kim edim? Mush yerda qoladi ekansan-da, dedi 5-chi chayqab qo'yib. Shundoq, dedi qiz tamkinlik bilan. Oilam kelib meni ilib ketguncha mush yerda qolaman. Shing qizning qo'lidagi shisha bilan qadahni bir uribli pari-pari qilib o'tdi. Hammang mening yerimda qalbsiz yashaysan, deb vaqirib ketdi. Gapingizni tushunolmadim, xo'jam. Mening vazifamda biror qusur bo'ldimi? Vazifangning gapini qilmadim ahmoq. Nimaning gapini qildingiz hamsa? Sevgining, muhabbatning. Qiz inkassiz qarab turdi. Bir og'izmi gap qilmadi. Shing yana xayolga cho'kishga boshladi.
Bu hayotning hamma tarafi qo'rqinch bilan qo'rshalgandek. Kishilarning har bir harakati qo'rqinidan yoki biror manfaat uchun bo'layotgandek. Jang maydonidagi Xitoy askarlari hayot xatar ostida qolganda darhol tez cho'kib yig'lab yolvorishib turkistonliklardan shafqat tilashidi. Hatto ba'zilar jinini saqlab qolish uchun dushman turkistonliklarning dini bo'lgan islomga kirishga rozi bo'lishidi. Ruslarni yordamchi qo'shinni foyda manfaatni shart qilib avatadi. Ya hokimiyatga qo'l tiqadi, ya bo'lmasa xom ashyoga erishmoqchi bo'ladi. Va ya bo'lmasa kommunist yo'ldoshlarni yetishtirmoqchi bo'ladi. Stalin bilan ko'rishgan chaqda o'zimni sodiq kommunist qilib ko'rsatmagan bo'lsam, menga hargizmi yordam qilmaydi. U qizga yana qaradi va "Yo'qol, jahannamga bor!" deb vaqirdi. Qasrdan chiqib ketamdim. Jahannamni bilmamsa? Jahannam inoq o'rnini bilmayman, lekin so'rab topsam bo'ladi. Mazaq qilib qaqahlab kuldi va "Chiqqahu ahmaq!" deb vaqirdi. Qiz chiqib ketish uchun o'rnidan qo'zg'alib bo'lib, yana Shingning yoniga qaytib kelib, Esimga keldi hocam. Jahannam bu yerda emas, oxiratda. Eski kishilar, kofirlar va Allohning dushmanlarining biror joyi. Shing o'rindiqqa o'zini tashlab o'ltirgach, qizga erensizlik bilan qarab qo'yib, "Shu yerga bor!" dedi. Lekin men daha o'lmagan tursam. Shing stay jimib ketdi. Ko'zi uyquga ilinib qolgan edi. Pushuldaşlarından uning ikki kech uxlamganligi chiqib turadi. Qiz midirlamay o'yri turdi. Bir azadın keyin Shing cho'chib uyg'onib, yenida tikilib turgan qizga qarab, "Sen nalik eding?" deb so'radi. Eng shimal tarafdan keldim. Sibiriyaga yaqin yerdim. Esingizda yo'qmi janoblari? Bir qatam ziyoratga borgan vaqtingizda sizga qadah va meva sungan edim. Meni yoqtirib qoldingiz. Hikoyani davomini bilasiz. Siz bu yerdan ketib qolsangiz, men o'sha yurtimga qaytib ota-onamni izlayman. Qiz jilvigar, sodda bir qiz edi. Shing uni tortib quchqida o'ltirg'izdi. Uning sekilik sochlarini tuzashtirib, inchki burnini, to'lg'an lavlarini, cho'ng-cho'ng ko'z chanoqlarini silab qo'ydi. Ondan shirin tushdaq qizni suyishga boshladi. Birdamdan keyin "Doban hozir ichishga yaramas bo'ldi. Huquqim va nupozim qo'ldan ketgandan keyin yoshlik va havoyi havasimmi ketdi. Ismini unutib ketibdiman. Faqat yangi kelgan chog'dagi yosh aralash kulimsirishing xira-shira yodimda. Urush, oyga chiqmagan urush", dedi. Eshik chekildi. Qiz o'rnidan turib, o'zini tuzashtirib chiqib ketdi. Qo'mondalardan biri kirib keldi. "Doban janoblari, yordam kelmadi. Turkistonlik musulmonlar Urumchini qo'rshovga oldi. Shahar sirtida qonliq jang davom qilyotdi. Ozroqmi ilgillash yo'q." "Texmi ko'p odam evatinglar? Chekinishni o'ylamadingizmi?" "Chekinish demsan? Nonqapi, chekinsang nima ish bo'ladiganligini bilamsan yo'q?" "Nima ishlar bo'lar?" "Musulmonlar bizni har tarafdan qo'g'lab tutadi. Ustimizga har tarafdan yupirilib kelishdi. Urushda tamomman mag'lub bo'lamiz. Hammamiz o'lamiz. Urumchi bizning oxirgi qo'rg'inimiz. Muhosiraga xeyli uzungacha bardoshlik bera olamiz. O'lgucha yoki yordam kelgucha bardoshlik bermakdan boshqa yo'limiz yo'q. Chiq, bu gaplarni qo'mondonlarga aytko'z." Qo'mondon o'z-o'ziga so'zlagandek qo'ding'ishidi. "Osmon Botir avatgan ultimatumda ketishni xohlasak, jinimizni omon qolganligini deb ekan-ku." "Men jangchining va'dasiga ishonmayman", dedi Shing kulib ketib. "Ular yolg'on so'zlamaydi-ku." Shing qaqahlab kulib ketdi. "Biz ularni ming qatam ahmoq qildik." "Lekin ular..." Shing gapini bo'libla. "Yo'qol, oxirgi chidanglar. Chekinishkimi, taslim bo'lishkim bo'lmaydi", dedi. Qo'mondan chiqib ketib, Shing yana ichi siqilgan, vasvasi qaplagan holda yolg'iz qoldi. Bir qo'mondonning mag'lubiyatiga yaqinlashgan bo'lsa, taslim bo'lmasdan o'zini o'ldirib olish kerak. Buning eng to'g'ri usuli o'zini jangga o'tirsaga etishdir. Men shuni o'ylayapman. Inimni poytaxt Chongqingga avatdim. Quruq qo'l kama saraldi. Xitoy bilan Yapon o'rtasida shiddatli jang bo'layotgani, Yaponlarning Xitoylarni toza tariyada qistavotgani rost. Lekin jang Sharqiy Turkistonning qo'limizdan chiqib ketishiga qarab turmaydi. Chunki bu deganlik bu yerlarga o'ruslar ega bo'lib oladi degan gap. Yordam cho'qim keladi. Shing xayollarga petib o'ltirganida kamso'z qiz yana kirib keldi. Uningga tamoq va bir shisha aroq ko'tarib kelgan edi. Tamoqni Shingning oldiga qo'ygandan keyin
Efendim, men ketaymikin deyman. Nimishqa? dedi Şing qizga qahri bilan qarab. Bu yerda bek qo'rqib ketib borman. Urush yaqinlab qoldi. Ölümden korkansa? dedi qaqahlab kulib ketib. Ha, Ölüşün yoki hayat qilishingning nima qimmati bor sening? o'lgim yo'q. Mening yenimda bo'lishing yetarli emasmi sana? Janoblari degan do'ban. Men bo'lsam odatdagi bir xizmatkor xolos. Şing qizga g'azab bilan qaradi. Uni yoqtirib qolgan edi. Uning kamso'zligi, sadda va ma'sum chiroyi uningga huzur beradi. Nurg'un ayollar bilan birga bo'lib boqdi. Hammasidan zerikkan edi. O'qigan bilimlik ayollarni, artistlarni sinab boqdi. Kommunist yo'ldoshlardan sinab boqdi. Lekin ko'pinchisi Stalinning jasusi chiqdi. Xitoydan eqib kelib, bu yangi zamonga yerlashgan Xitoy qizlarini sinab boqdi. Ulardanmi qattiq zerikdi. Bu kalva qizni nimishqa buncha yoqtirib qolganini o'zimi bilmaydi. Yurak deganning u bilmaydigan biror qonuni bo'lsa kerak. Şing g'azbin aram besilib, qizga yana qaradi. Hayotda nima keliging bor? Yayloqdagi oilamning yana qo'ysam, ondan Men bilan qilishni xohlamam sen. dedi gapini bilibla. Seni oltin kumush, nozu ne'matga ko'mib etaman. Seni himoya qila olayman. Qiz öksüp yig'lashga boshladi. Şing uningga qarab g'azab bilan vaqirdi. Qamchi bilan badaningni titma qilib etaman. bu yerga kelganda biletdim uni. dedi ko'z yoshlarini surtgach. Bütün ailangni turmaga tashlayman. Shu yerda chirib o'ladi. Qiz tizilib bukilib qoldi. Ko'z yoshlari saldak eqishga boshladi. Rahim qiling do'ban janoblari, rahim qiling. Men tov qildim, oilamga rahim qiling. deb yalvorishga boshladi. Yo'qol. Bechora qiz shivirg'anda ushuk tekkan kichikkina quchqach kabi dir-dir titrangunicha chiqib ketdi. Jang jeshi oxiri yordam evatdi. Eng yangi qurollari bilan jabdungan 6 diviziya askar kelyotdi. Bularni yaponlar bilan bo'layotgan qonliq urushning ichidan ajirtib atayin avatgan edi. Bu vaqtda jang jeshi inglizlarning ishtinining puchqiga chaplashib, ulardan Yaponiyaga qarshi Birmada urush maydoni hozirlanishini tilab yalvorotdi. Shundoq qilganda uzluksiz g'alaba qilib, tez suratda ilgarilayotgan yapon askarlarining chami ostida mijilib ketib borgan yuzini qutqizib olaydi. Bu 6 diviziya askar Turkistonning chegaralariga yaqin kelganda, Turkistonlik chegara qo'g'ilg'ich qismlar tarafidan to'sib qilindi. Ular o'zlaricha Turkistonlik chegara qo'mondonini ko'ldirlatmoqchi bo'lishdi. Aralardan bir qo'mondon chiqib, Turkistonlik qo'mondonga: Biz faqatla u ruslarning yalaqini yalab kommunistlashib ketgan Shinshiseyning adibini berib qo'yish uchun keldik. Vataninglarni kommunistlardan yirg'dab berishdan boshqa g'arazimiz yo'q, dedi. Avval o'zinglarning vatanini qutqizinglar kommunistlardan, dedi Turkistonlik qo'mondon mansitmaslik bilan. İkisi bir ish. Biz degan sizlarning do'stinglar. Obdan bilval qo'mondon, bizning o'z vatanimizni kommunistlardanmi, sizlardek xoin dushmanlardanmi irg'dash qurbimiz yetadi. Yordamga ehtiyojimiz yo'q. Biz shuni nihoyat yaxshi bilamiz. Biz degan islomga ching esilgan xalq. Buning o'zi kommunizm va boshqa har qanday botil ideyalarga qarshi nihoyat yaxshi qalqan. Sizlarning yordamni qabul qilmay kajlik qilishinglar dushmanga obdan fursat qilib berilgan bo'ldi, dedi Xitoy qo'mondon. Sizlarmi o'xshashli dushman? Shinshisey sizlarni sir to'qay qilib etamikin. U ablah hozir qochadigan to'shak topolmay Urumchida muhosir ichida qoldi. Bo'ptimsa, kaga yerimizga ketayli. Bu xatarlik dushmanni yo'qotish ishini yolg'iz o'zinglarga qo'ydik. Bir qancha kun o'tmayla dushmanning hilasi o'ttirib chiqdi. Xitoy yordamchi qo'shini chegara qo'g'ilchi birliklarimizga hujum qildi. Ularning soni Xitoy askarlariga solishtirganda xilali oz bo'lib, jasurlarcha ilishgan bo'lsa-mu, bu kuch solishtirmasi g'oyat zo'r bo'lgan jangda mag'lub bo'ldi va Xitoylar chegarani bosib kirdi. Xitoylar xalq bilanmi tutishdi. Nurg'un askardan ayrilib qolishgan bo'lsa-mu, Urumchiga yaqinlab qoldi. Bu chaqda Urumchi Osman Boturning qo'shini tarafidan muhosir qilinib, Shinshisey uchun qochqili bo'lmaydigan turmaga aylangan edi. Yordamchi kuchlarning kelganligini anglagan Shinshisey ruslardan butunlay yuz o'rib, jang jeshiga bo'ysunganligini e'lon qildi. Bu e'londan keyin yangi kelgan Xitoylar qurt qo'ng'izdek hamma tarafda yamrab, Osman Boturning qo'shiniga yupurilib kelishdi. Azimatlar, men texi umidni o'zmidim, dedi Osman Botur.
Vabodagi yonib kelayotgan buncha ko'p Xitoyning orasidan biz nagim chiqib ketalaydik, general? Tağlarning mehr shafqatli qo'yniga. Qandaqsiga? U yerda qaytadan boshlaymiz, Mustafa. General, nima demoqchi ekanligingni bilaman. Urumchining atrofidagi jangni davom qilishni, shahid bo'lib ketguncha bardoshlik berishni umid qilasan. Bu nihoyatda ulug'vor ish. Lekin uningdimi ulug'vor bo'lgani hayot qilib, fursat tepib, islom diyorini kofirlardan tozalash, mujohidlarga uqtirish qil. Taqqa qarab yo'lga chiqamiz. Yardallarimizni, shehidlarimizni va ular bilan birga qayg'umizni ko'tarib, taqqa qarab yo'lga chiqdik. Tushkunlashmagan edik. Aksicha xushal edik. Chunki dushmanni yengolmagan bo'lsaqmi, xili ko'p talafotga uchratdik. Nurg'un odamini yo'qotdik. Xili ko'p chiqimdor qildik. Bizning shavkitimiz bo'lsa, sunug'ini yo'q. G'ayratimizmi suslab qolgani yo'q. Tağlar savirlik va subatlik azimatlarning yuzlaridan balqigan nur bilan yangi tongni kutib oldi. Quram taşlar ustida namoz saplari tuzildi. Takbir sadolari jilg'ilarni qopladi. Manevrlar yangi boshdan boshlandi. Kulkilik bir xabar yetib keldi. Jangchi ishi o'zi yordam qilib qutqizgan Shingshisayni vazifadan ilib tashlab, Sharqiy Turkistondagi raislikka Wu Jongshin ismli boshqa bir Xitoyni tayinlabdimish. Bu xabarni olgan Osman Batur kulimsirab turib, sahip bo'lmagan narsasini loyiq bo'lmagan birlarga tartoq armag'an qilishib ketgani. Vatanimiz xuddi ularning dadasidan qolgan itizlikdek, dedi. Yangi kelgan bu Wu familiyalik qattiq qo'l, rahimsiz biri edi. Yangi o'ltirgan bu mansab taxtini mustahkamlash uchun qo'lidan kelgan har qanday vahshiylikni qilish bilan ishini boshladi. Bu qattiq qo'l siyosatlarining tunji qadamini Turkistondagi o'qimishli kishilarni yo'qotish bilan boshladi. Yozg'uchi, shoir, ulama, hatto burun qo'liga qurol ilib boqmaganlarmi omon qolmadi. Dahshatlik dar maydonlari hozirlandi. Bu vaqtdagi qo'rqinchli xabarlar vatanimizning har tarafiga yeyildi. Tog'ning havosini parishonlik qoplab ketdi. Mansur Durg'a, xalqning ruhini o'ltirmoqchi bu zolimlar, dedi. Kallı sochiq kishilarni xuddi qo'y bo'g'izlagandek bo'g'izlayotdi, dedim mayslangan holda. To'g'ri deysan. Din va esil fikr millatning vijdonidir. Bu ablahlar mushunda qilib daraxtni yiltizdan quritmoqchi. Mansur Durg'a ko'z yoshlarini tuta olmay yana. Men taniydigan bir shoir bor edi. Inqilob haqida, kelgusiga umidvor qarash haqida she'r yozgan, dedi. Menmo bir olimni taniydim. Tuman ichida yo'lini topolmay qolgan yoshlarga islomni o'zgacha ta'sirli usulda tushuntirib, aql ko'zlarini ochgan edi. Maktablarda o'qiyotgan kichik bolalarni namoyishlarda zafar marishlarini to'lg'anligi uchun dar maydoniga so'rab opirishdi. Quchqitki bu o'qining yig'isining chiroyli gaplari bilan to'xtashib tirishayotgan cho'lpon kirib keldi va u ziyolilarning u yerda nima ishi bor? Qo'liga qurol ilib tog'larga chiqib mustaqillik jangiga o'zini atay olmagan ziyolining o'qigining nima foydasi? Haqiqiy ziyoli emas ular, dedi. Men afsuslangan holda. O ziyolilar, ulamolar o'zirlik hisoblanadi. Xalqimizning ularning vazn-nasihatlariga ehtiyoji bor. Ular tog'i toshlar orasida qurol ko'tarib jang qilganlar bilan o'xshash vazifani ado qiladi. Hatto ularning jang maydoni texim xatarlik. Ko'rmadingmi azizim? Shunglashqa Xitoy dushmanlar eng avval shularni yo'qotishga atlandi. Chunki ular bu kishilarning o'zlariga xatar olib kelganligini biladi, dedim. Partizanlik urushlari yana boshlandi. Xitoylarmi jangning tek oyoqlashmaganligini tushunishga boshladi. Her fursatda tog'dagi azamatlar shaharlarga kirib, askarlarni yo'qotib, selib olgan binolarni portlatib, ularga ziyon selib turadi. Ular o'zlaricha muqimlikni saqladik deb xamchu so'qib qolganliklarini anqarishga majbur bo'ldi. Xitoylarning vaqtlik zafari azob uqubat, badal to'lash va alamga aylanayotdi. Dal mushu vaqtda ili tarafdagi xalqmi ixlosman bir islom olimi bo'lgan Alixon To'ra boshchiligida inqilob qo'zg'ab, Xitoylar bilan qattiq ilishlar natijasida ili rayonining hokimiyatini qo'lga olib, mustaqillik e'lon qildi. 1944 yil noyabrda Alixon To'ra Sharqiy Turkiston Jumhuriyatining raisligiga saylandi. General Osman Batur odamlar bilan birlikda uningga bay'at qildi. Osman Baturdek muhim qo'mondonning tajribalari natijasida Oltoy va Cho'chak istilodan qutuldirildi. Xitoy dushmanlar ig'ir talafotga uchratildi. Rais Alixon To'ra buyruq tushirib Osman Baturni Oltoy viloyatining valiyligiga tayinladi. Alixon To'ra bu zafarga o'zi yolg'iz erishmagan edi. Sharqiy Turkistonni Xitoylardan tozalash sharti bilan ruslarning ko'p miqdorda qurol-yarog' yordamiga erishgan edi. Bu Xitoylarni tozalash uncha osonga to'xtamadi. Taslim bo'lishmay jahillarcha tirkishishdi.
Türkiston islom qo'shiniga jangchilar to'xtamay qitilib turdi. Xalq jabr jafo va parishonligining kaynidan ruhlanib, qaytadan umidga to'ldi. Lekin Mansur Dorg'a zafar qozonyapmiz, lekin men yanada ansirayapman, dedi. Ansirashga hojat yo'q. Muvaffaqiyatning bileklarimizning kuchidan keldiganligini bilib oldik, dedim javoban. Mansur masxaralik kulib, qurol bo'lmasa bileklarimizning qanchalik kuchi bo'lsin, dedi. Mansurning ruslar Alixon to'riga ta'minlab bergan qurol yaroqlarni ko'z tutayotganligini tushundim. U ruslarning niyatidan gumonlanadi. Bo'libmi ruslar germanlarning ustidan g'alaba qilgan mushundaq paytda bizning kichik vatanimizning o'yinchiq aylanib qolishidan ansiraydi. Kuchliklar tepishib o'ynaydigan futbol to'piga aylanib qolishidan qo'rqatdi. Dunyo o'zgaryapti, Mansur. Dunyo urushlari insonlarga unutilg'usiz saboqlarni ato qildi. G'oliblarni texmo g'adaytib, kibr ato qilganda tayinliq, dedi mo'risini qisib qo'yib. Mustamlikchilik boshqa bir narsaga aylanadi. Nima demaksan, Mustafa? Mustamlikaning o'rnini do'stlik egallaydi. Bizga yordam berganlar bilan do'st bo'lishning nima yomoni bor? Mansur kichik balamga qarab mundaq dedi. Bilamsan, men mushu balamga qarasam yurkim o'rtanadi. Nimishqa? Sen xatar va mag'lubiyatlarni bizningla tartib tugitib bo'la oladiganligimizni o'ylamsan, o'g'ling davriga kelganda ahvol cho'qim texmi eg'ir bo'ladi. Cho'lpan bolasini mehr bilan chin quchoqlab suyib turib, Balam to'g'risida undaq gaplarni qilmang, dedi. Kulib ketdim. Mansurmi kulib ketib, so'zini davomlashtirdi. Mag'lub bo'layotgan Xitoylar sulhni talab qilishdi. Biz rad qildik. Anglamadingmi? dedi Mansur men tarafga sal yaqinlashib. Rossiya rais jumhurini bu sulhni qabul qilishga zo'rlab o'tibdi. Qandoq sulh ekan u? dedim men zardi bilan. Mansur bilmadim degandek mo'risini qisib qo'ydi va bizning yer mustaqilligimiz, ya'ni muxtoriyat, avtonomiya, Xitoylarning chekinishi, ularning o'rniga bizni olmishimiz, dedi. Unda bo'lsa bo'ldi ekan-ku. Lekin men bizning vatanimizning tamoman mustaqil bo'lishini umid qilaman. Ammo ruslarning g'arzi xalqning orzusini besib tushyotidi. Biz Xitoyning shartsiz taslim bo'lishini, butunlay mag'lub bo'lishini orzu qilamiz. Biroq ruslarning g'arzi boshqa. Sen bilasan nima ekanligini. Balani bezlab o'tirgan Cho'lpan gap qo'shdi. Biz zar bo'lgan tinchlik yetib keldi. Shaharlarimizga, uylarimizga qaytib keldik va biroz rohat topdik. Meningcha kelgusi texmi parlaq bo'ladi. Mansur bosh barmoqni chiqarib ishorat qilib qo'yib, ayollar doim ishning yaxshi tarafini o'ylaysizlar, dedi. Ondan quloqimga yaqin kelib, mundaq deb pichirladi. Osmon Batur ruslarning taklifini rad qilyapti. Lekin mustaqilligimiz rasmiyat uchunla bo'lgan yeri mustaqillik bo'lib qolgan chiroy. Xitoylar chiqib ketsili bo'ldi, boshqasi muhim emas, dedim men. Mansur yana mo'risini qisib qo'ydi va kim biladi, dedi. Saylam o'tkazilib, kelajakdagi yo'nalish haqida qaror beriladigan muhim paytlar yetib kelish oldida shaharlarda parakatnichiliklar ko'rilishga boshladi. Siyosiy yo'llar va mutafakkirlar orasida negizlik bo'linishlar bosh ko'tarishga boshladi. Lekin rus tarafdorlari o'tishga moyil bo'lib, ichki jihatdan belgilik yo'nalishlarga, tilga ilingan suhbat sulhlarga qaratib, yetlab ketib boradi. Bu kishilar deb ruslarni maqtaydi. Sharqiy Turkistonga qilgan qurol-yarog' yordamini ko'ptirib, madhiyalashadi. Aslida xalqning qalbi birli narsaga, vatanimizning ozodligiga, islomning qo'rg'ini oldiga qaytish ustida birlashgan edi. Lekin suhbatlar natijasida berilgan qaror mundaq bo'ldi. Xitoyning G'arbiy Shimol rayonining qo'mondoni Jang Jijong Sharqiy Turkistonning raisligiga tayinlandi. Uningga 3 yordamchi tayinlangan bo'lib, ular Ahmadjon Qosimi, Burhan Shahidi, Leo Mungchan qatorliqlar edi. Bu to'rtaylarning vazifasi kelishimda ma'qullangani bo'yicha saylam elib berish edi. Kishilar bu yordamchilik saylangan 3 kishining ruslarning xolis yordamchilari ekanligi, vijdonlarini shaytonga sotgan qizil pochoq kommunistlar ekanligi haqida kusuldishatdi. Lekin maqsadlik elib berilgan tashviqotlar ularni bu shubhalardan yiroq qilishga tirishatdi. Ularni vatanning ozodligi uchun zo'r tuhfalarni qo'shgan milliy qahramonlar qilib ko'rsatdi. Xalq inqilobining go'zal bir shaklda g'alaba qilishiga yordamchi bo'lgan Sovet qurol yaroqlariga ega bo'lishda hal qiluvchi rol o'ynaganlarni ta'kidlashni unutmaydi. Shundaq bo'lsa-mu, vatan xalqi saylamga tayyorlik qilyotdi. Chunki xalqning qarori yanada bek muhim edi.
Neçə yıllardan beri düşmənə özünü qalqan qılğan vətəninin müstəqillik üçün tinim tapmay körəş qılğan əzmətlərini əxmaq qılıman deyiş asan iş emasda. Dəl məşu vaqtda Ruslarning İli, Altay, Çöçəkdən ibarət 3 vilayətni qolğa kirgizish üçün hərəkət qılıyotqanlıq xəbəri keldi. Reis Alixan Töre umum muxtar e'lon qilib mundaq dedi. Vatanimizning bir uchun tuproqini bermaymiz. 3 viloyatga mudohala qilishiga qat'iy yo'l qo'ymaymiz. O'rislarga qaytirib hujum qilishga tayyor bo'linglar. Chekinmay qolsa hujumga o'tamiz. Vatanimiz Ruslarning hiylimikar va fitnalariga to'shib ketdi, dedi Osman Batur. Ruslarning to'ymas nafsi haddini bilsa bo'ladi. Butun dunyo urushdan qolgan yaralarni amlash bilan aldirash. Stalin degan tash yurak bo'lsa, rahim qilish deganni bilmaydi, dedi Alixan Töre javoban. Urush tugdimikin desak, tex tugmabdi. Alixan Töre Osman Baturga yaqin kelib, Baturum, odamlaringizning yoniga qaytib, tayyor bo'ling, dedi. Siyosiy sohada bo'layotgan ishlardan ko'nglim ba'zi ishlarning yuz beradiganligini to'ydi va ayolimga Cho'lpon, ketadigan vaqt bo'ldi. Urumchiga. Deyishimga Bu yerga borg'im yo'q, deb vaqirab ketdi. Aslimlarim meni azoblaydi. Qumul? Qumulmi o'xshash? Seni va meni parishon qiladigan so'z cho'chaklar tarqalgan u yerda. Kashg'arga berishga nima deysansa? Bo'ladi. U yerda o'g'limiz bilan birga yashaysan. Men tog'larga atlanaman. Ochiqlar qaytib keldi. O'rislar cho'qim badal to'yildi. Alixan Töre oilasi bilan birga raislik qasrida o'ltiradi. Bir kun kechida atrof tip-tinik. Kishilar uylariga qaytishib, kelgusi saylov haqida munozaraga tushgan bo'lib, atrofda hech kim ko'rinmaydi. Tuyuqsiz bir necha qurolliq yosh kommunistlar qo'llarida qurol ko'targan holda o'yliq besib kirdi. Ko'zlari va yurish-turishlari ularning xiyonatini oshkorlab turadi. Kimni izlaysizlar? dedi Alixan Töre. Töram, biz bilan mangsizlar. Sizlar mening rais jumhur ekanligimni unutib qoldinglarmi? Bilamiz. Lekin chiroyliqcha biz bilan mangsizlar. Bo'lmasa o'q chiqarishga majburmiz. Shunday qilib Alixan Töre yo'qab ketdi. Kishilar kusuldashishga boshladi. Nimishqa juma xutbasiga chiqmadi. Nimishqa va'd qilishgani bo'yicha o'zi burun yo'l yo'riq bergan qurolli qismlar bilan uchrashib, Xitoylarga qaqshatqich zarbiga o'tmadi. Alixan Törening qayerga ketganligi haqida har xil so'z-so'zlar tarqadi. Lekin hukumatdan chiqarilgan rasmiy bayonotda uning davolanish uchun Arshonga ketganligini uqtirishdi. Yangi bir dahshat xabar hammamizni hayron qoldirdi. Stalin qo'lga kirgizishni tamaq qilayotgan 3 viloyatdagi Ko'chko'y, Etizariq, zavod, fabrikalar hujumga uchrayotdi. Bu yerlarda Rossiyaning hukm surishini xohlamaganlarni bir-birlab yo'q qilib o'tib boradi. 3 viloyatga Turkistonlik mashhur Ahmadjon Qosimiyni rais qilib tayinlaganlik qarori e'lon qilindi. Ruslar Altayni ishg'ol qilish uchun yetib kelgan chaqda Osman Batur odamlari bilan ularni to'sib jang qildi. Urush boshlandi. Ruslar odam kuchi jihatdan xilal afzallikka ega edi. Shunga Osman Batur G'uljining tabiiy istehkamdek mustahkam tog'larining keyinida mudofaalandi. Bir qatimliq jangdan keyin Mansur Dorg'a oqsab minib kelyotdi. Uning holatini ko'rib ko'zlarimdan yoshlar oqib ketdi va nim bo'lganligini so'radim. Mansur achchiq kulib qo'yib, har qatimda yaxshi ko'rgan biror narsamdan ayrilib qolyapman. Oldingi qatim bilikimdan ayrildim. Ondan yaxshi ko'rgan ayolimdan. Oraliqdagi qisqagina tinchlik mezgilida Oltayda bir tul ayol bilan uylangan edim. Qaramamsan, uning beshiga kelayotgan kunga. Uning pochiqimga ruslarning o'qi tegdi. Kulkili hiri, mavo qo'limdikismi ular oldin qatim bizga yordam qilib bergan mitiqning o'zi shu. Ko'rmaganni ko'rsan o'lmagining degani shu o'xshaydi, dedi. Asrab o'lmadigunicha yana tashlanib o'ltirib, o'rtilitib suv ichishga boshladi. Bir hafta suvsiz qolgandek chanqab ketgan edi. Ondan pochiqdagi tamiqni yeyishib, lay to'plarni tozalab o'tib, qaytadan mahkam tamom oldi. U petayotgan quyoshning hosil bo'lgan qon ranglik ufqqa qarab, har qatim kunning petishiga qarasam, yana bir oxirlashishni, hamma narsaning nihoyatda yo'q bo'lib ketganligini o'ylab qolaman, dedi. Mansur, nimishqa buncha ular qayg'ursan? Buningdan keyin meni mag'lubiyatchi deb chaqirsang bo'ladi, dedi va bir Turkiston xalq naqsiga g'ingshishga boshladi. Samavarim bo'lsaydi, chaylari qaynab tursaydi, bir chini chayni ichkicha yarim o'ynab tursaydi. Samavarning soziman, cho'lda uchqan g'oziman, dushman bilan jang qilib o'lib ketsam roziman. Men Mansurga chiqishib, sening o qirqdan oshqa yaring alla burun she'rini o'qib ketgandi bu chaqda, dedim.
u mayislangan holda. Sana demaganmidim? O'rislar qilurini qildi mana. Mana bu 3 viloyatni bilib oldi. Endi boshqa viloyatlarga yamrayotdi. Qashg'ar va Urumchida ta'sir doirasini kengaytiryotdi. Sovet konsulxonasi kishilarni o'ltirib, bulang-talang qilmoqda. Ha deb odam sotib olmoqda. Ular yig'ivili verib, oltin kumushmi qolmadi. Shunga mol bahasi necha hassa o'rlab ketdi. Ko'ryapsansan, ularning diniy, siyosiy, iqtisodiy va ideologiyalik buzg'unchiliklari yetmagandek oddiy xalqqa shum qo'lini so'zyotdi. Biz istikam qurgan joy ba'ayni tabiiy qurgan bo'lib, ruslar bu davandan eshib bizga hujum qila olmaydi. Bizga hujumga avatilgan bir necha atrat rus askarlarining hammasini tarmar qildik. Zamonaviy urush taktikalari bilan partizanlik tajribalarimizni birlashtirib taqobil turatdik. Rus doiralari orqamizdan yolg'on yavoda xabarlarga to'lgan bildirgi va kitoblar tarqatishga boshladi. Hujumlarimizga pisand qilmagandek va ziyon ushurmagandek ko'rinishga tirishadi. Lekin Osman Batur uzun o'tmayla buyuk va qo'rqinchli bir hujum planladi. Qurollangan minglagan kishi Oltoyga qarab atlandik. Rus chivillari va gumashtilari bizdan qo'rqib ketishadi. Shuning bilan Osman Batur ikkinchi qitim shaharni qaytadan qo'lga kirgizgan bo'ldi. Bu kuni Mansur Durg'a tul qilgan ayolimning taliyi tasqalda yana bir qitim tul qolg'ili dedi. Shaharga kirganimizda ro'mol lichak solgan ayollar Osman Batur va bizlarni g'alaba o'langlari bilan kutib oldi. Erlar bar ovozda shuar to'g'lashadi. Bolalarmi nozik ovozlari bilan qahramonlik marishlari o'qiydi. Qachonki zafar qozonsak, vatanimiz shu omon burunqidek shodlikqa cho'madi. Munarlar qayta jonlanib, takbir va azon sadolari to'rt atrofni bir olatdi. Yana bajoyiki Farabi, Biruni, Imom Buxoriy va Ibn Sinolar to'n sarpakiyib, salli yo'gab bir yoqida jihodimizni olqishlayotgandek, qutlayotgandek qiladi. Shundaq vaqtlarda har doim mushtoyog'i cho'matdim. Yangidan tirilganimizni ko'rib, qalbimda bir rohatlik, bir mag'rurlik his qilatdim va ruhim parlaq kelajak uchun jo'sh uratdi. Mansur Durg'a mayus ohangda so'zlayotdi. Biz so'g'i cho'kib ketayotgan kishiga o'xshab qopdiq. Undaq odam butun kuchini ikki-birkiga yig'ib o'lim bilan elishidi. Shuncha kuchsimi do'lqinlarning shiddatli urushlariga bardoshlik berilmay, cho'kib ketishga boshlaydi. Oxiri zulmatli dengiz ostida hayoti bilan vidolashidi. Ah, Mustafa, biz dal shu holga qoldik. Seningcha biz o'lib ketsak, bizni asaydiganlar chiqarmi? Mansur Durg'a yenimda o'ltirib, suvga cho'kib ketib borgan odamni do'rayotdi. Hayajon bilan suv o'zganni taqlid qilib, oxirgi savolini so'raydigan chaqqa kelguncha xuddi rastilla do'lqinlari bilan ilishgandek hasirab, o'milib ketgan edi. Bizni bir kimlarning aslashining nima qimmati bo'lsin? Dedim javoban. Javobimdan o'zim hayron qoldim. U jiddiy qiyofatda. Nihoyatda buyuk qimmati bor, dedi. Qandoq? Agar kishilar bizni unutib ketsa, demak biz bir umr kurash qilgan sharafli davoyimiz unutilib ketdi degan gap. Odamlarning o'lib ketishi bilanla davom o'lib ketadigan ish yo'q. Mansur ma'nili kulib qo'ydi va so'zini davomlashtirdi. Da'vo qilgan odam bo'lmasa, davom bo'lmaydi. Xo'jinaz hoji o'lib ketdi. Sharifxon to'rimi, begmi o'lib ketdi. Biz beg yoki qo'mondon bo'lmasaqmi? Da'vo o'lmadi. To'xta, gapimni bilmay tur. Mening tunji ayolim o'lib ketdi. Boshqa bir cho'kan bilan uylandim. Da'vo yana o'lmadi. Lekin nihoyat afsusnorligi biz texicha do'lqinlar bilan elishib, jon talashyapmiz. Seningcha bexatar qirg'oqqa urisharlarimizmi? Yoki qutqizish kemasi kelarmi? Yoki bo'lmasa zulmat qorong'ulikda o'lim bilan uchrasharmizmi? Oltoy bizning qo'limizda edi. Osman Baturning yeniga keladigan qo'zg'olonchilar bargan sari ko'payib, qo'shin kishilnotadi. Vatanimizning dushman ishg'oli ostidagi va yoki kommunist xoinlarning qo'lidagi yerlardan nurg'un kishilar kelib bizga qatildi. Vayron bo'lgan savdogarlar, mol-mulki musodir qilingan boylar, yo'l echish, temir yo'l yasash degandek ig'ir ishlarga majburiy silinib, bir vaqt nachar tomoqdan boshqa hech qanday haq berilmagan faqir kishilar, har turli qiynash, xo'rlashlarga duchor bo'lgan olim ulamo, ziyolilar. Bir kuni ruslar qo'shin boshlab yetib keldi. Osman Batur ularning bundoq kelishiga ideyaviy tayyorlik ko'rib qo'ygan edi. Lekin bu qatim ular pek cho'ng qo'shin bilan kelgan bo'lib, Oltoy rayonining har tarafini kalkundaq qoplab ketdi. Uning ustiga ular o'z zamonidagi dunyo bo'yicha oldin qatorda turadigan qurol-yarog'lar bilan qurollangan bo'lib, nihoyatda qattiq va qonliq jang bo'ldi. Ulardan nurg'un odamni yo'qotdik. Bizmi
bek ko'p qurbonlik berdik. Lekin ular Oltayni yana bir qatim ishg'ol qildi. Bizmi taqqa qaytib chiqdik. U yerdan Barko'lni bazi qilib sharqqa chekindik. Osman Batur bizga: Hammamiz o'lib tuguguncha kurash qilamiz, dedi. Beshimdagi qon oqayotgan yerini tozalab, tengib qo'yayotgan Mansur kulib: Biz ajabmi os o'lyapmiz, ha? dedi. Qaytirilishga ishonmamsan? Qaytirilishga albatta ishonaman, dedi Mansur ko'zlarini yiroqdagi tinch va mo'nliq ufuqqa tikib turib. Lekin biz oxiratda qalbimiz pok-pokiz holatda tirildirilmiz. Biz bilan o'chmanliklarimiz tangtirilmaydi. Men Xitoylar va Ruslardan shunchalik nafratlanamanki, bu nafratdan xalos bo'lib ketsam, cho'ng bir lazzatdan quruq qolgan bo'laman. Shunga men Rabbimning meni oxiratda mushu nafratim bilan billa tirildirishni umid qilib duo qilaman. Bu odamiy shaytondan bo'lgan mal'unlar insonning aqli yetkusiz vahshiyliklarni qilishyotidi. Ah Mustafa, bizning asliga tushib qolgan sabdoshlarimiz bor edi. Bilsan-ku, ularni tanklarning zanjir tapallariga bog'lab yanjitgan vahshiyliklari, shundaqla ularning ko'z va quloqlarini qorga ilib etishib, basashganlari esingdimi? Jangchilarimizni bir-birining uchaylar bilan bo'g'ib, o'yin chiqarishganliklari, o'limolarimizni birini bir shahid qo'mondonning uchiyi bilan bo'g'ib o'ltirganligi esingdimi? Bularni inson deyishga kimning tili borsin? Mag'lub bo'lish bizga bekor kelgan edi. Ruslar yangi kelgan Xitoy rais bilan bizning g'ururimizni yerga urishdi, ittifoqlashdi. Chunki u ruslarga o'xshash kommunist edi. O'ng solimizni qaraytdik. Bizning na do'stimiz, na ittifoqlashimiz yo'q edi. Osman Batur ko'k yuziga qarab, ko'rsatkich barmoqi bilan yuqini ishorat qilib turib, Alloh biz bilan billa, dedi. Erib holdan ketgan qonlar ichida og'riqdan ingrayotgan jangchilar kuchlarini yig'ib, Allohu akbar sadolarini yangratdi. Mansur Durg'umanga: Tog'larga qarab ketib boramiz. Shaharga qaytib kelib kelmasligimiz noma'lum. Shaharga bir kirib chiqsa, qandoq deysan? Ayolimni xotirjam bo'la olmayapman. Ayoling va balangni ko'rgin kelgan do'stingmi? dedi. Rostini aytganda, cho'lpon va cho'pchonli bo'lib qolgan o'g'limni to'limi sig'ingan edim. Lekin biz inqilobchilar haqida tutish buyrug'i bor edi. Agar dushmanning qo'liga tushib qolsak, gap yo'q, o'lib ketdik. Tashvish ichida mundoq dedim. Shahar biz uchun o'lim maydoni deganlik emasmi? O'limdan qo'rqib qolarmidik, Mustafa? Yur, yo'lga chiqayli. Yoshirin berib Rus ishg'olchilari paydo qilgan dunyoni ko'rib boqmamdik. Shaharda tayinli qizil bayroqlarni, kompartiya sho'rlarini ko'ramiz. Balki shaharning marsiya va vido qasidasi o'qitganini ko'ramiz. Shaharlarmi odamga o'xshaydi, qayg'uradi va azoblanadi. She'r o'qib munglanadi, mangzilari qiziradi. Shaharlarning ruhi bor, insonga o'xshaydi. Menga ishon. Biz kimligimizni yoshirib yo'lga chiqdik. Ba'zida podsholardek kiyinatdik. Ba'zida bir-biridan tilab yurayotgan tilimchi siyoqida, ba'zida ammal yoki qurilish ishchilaridek yasinatdik. Ba'zida kommunistlarning orasiga kirib, ularning sharaflik shuarlarini tovlashib, biror mutaassib qo'zg'olonchini tanqidlashga qatnashatdik. Albatta, boshqalarga o'xshash beshiga tosh atmadik. Aksicha, qalayimqanchilikdan foydalanib, qizil qo'g'dug'chilarning rus bo'lamdi yoki turkistonlik kommunist bo'lamdi, beshiga tosh etib oldik. Atrof intayin qalayimqan edi. Qur'onlar, tafsir kitoblari, hadis kitoblari bo'libmi, ajdodimiz Imom Buxoriyning hadis kitobi va boshqa fiqh, tavhid kitoblari purlanib, yirtilib, ko'chalarga tashlatilgan bo'lib, dushman askarlari yig'ib, o't yoqib, isinib o'ltirishadi. Necha kechilik mushaqqatli safardan keyin Mansurning ayoli turayotgan uyga yetib keldik. Namoz shamiga oz qolgan vaqt edi. Mansur oldi bilan kirdi. Ondan uning jaranglik kulgan ovoz anglandi va vaqirab turib: "Kel, kiraver Mustafa. Bu xotin haya parishobni yo'qotibdi", dedi. Bir ayolning yig'i aralash: "Keldingmi Mansur? Seni o'lib ketdimikin debdiman" deganligi anglandi. "Kivalg'ning nima bu?" "Şeytanlarga Allah'ның lənəti bolsun. Ular koçdalar romilimni elib yırtıb taşlayıbətdi. Romal artqan həmməylərini şunda qıldı. Çay şipimni yırtıb köydürübətdi. Uzun ko'nglikimning etek, yanlarını qayçı bilan kesib qisqartıbətdi. Bizni tərəqqi qıldırıb Mədinəşdirilgini imiş." Çokan qisqa qara ko'ylak kiygan bo'lib, yanlarning qisqaliqidan qo'ltiqi ko'rinib qolayli degan, sochlari yelkisiga tushgan holatda bo'lib, qalbim mujulib, unutulg'isiz bir ta'sir paydo qilgan edi. Hem kulkilik, hem ayonchilik manzara edi. Mansur ayolini ko'rsatib turib: "Qara, mana yangi Turkiston", dedi. Ayol izodin yig'isini to'xtatolmay, o'ksib yig'laydi.
Mansur uni mehr bilan quchoqlab turib, Yig'lama suyimlikim. Bu yerda uzoq turmaymiz. Xalqingni kelaydigan yerlarga ketamiz. Taq chiqib ketsak, u yerda hech kim Qur'onni yirtmaydi. Sayhul Buxoriyni hech kim chaliy olmaydi. Mansur bilan atish ko'rishadigan bo'lib ayrildim. Cho'lpon bilan umoq bolamni bekmi sig'ingan edim. O'g'lim hozir yugurib taqlay olgudek, "Dada" deb chaqira olgudek bo'lib qoldi. Bu sho'x bolamga haqiqatan ichim kuyatdi. Kechisi shaharning ichi vahima va xatarga to'lgan bo'ladi. Tong atqanga qadar harbiy holat yurgizilib, ko'chaga chiqish cheklanadi. Shaharning ichi nurg'unlagan natnush kishilarga to'lib ketgan edi. Xitoy va ruslarning ko'p miqdorda nupus ko'chirilib kelayotganligi haqida anglaganlarimiz rost ekan. Hamda Turkistonlik yoshlarni 10 minglab, 100 minglab tutib, Sibiriya tarafga surgun qilib apirib, ig'ir emgaklarga salib ishlatdi. Oqqullar uchun uylarni, har xil faoliyat so'rinlarini, hatto fahishxonalarni mo salib berdi. Erkinlik shuarlarini tovlashgan yoshlar ko'chalarga to'lib ketgan bo'lib, maktablarda, klub va ko'cha do'qmishlarida har xil kichik kitobcha varaqalarni tarqatishatdi. Bu kitobcha varaqalarda ulug' sotsializm inqilobi haqida, xalqlarning o'z taqdirini belgilash huquqi degandek mazmunlar bor edi. Va biz ismini anglab boqmagan qahramonlarni tunishtirdi. Osman Batur, Xo'janiyaz Hoji va Alixon to'ralarni bo'lsa, bandit, bulangchi qilib ko'rsatdi. Burxon Shahidini milliy qahramon, xalqning erkinlik jangchisi, taraqqiyparvar rahbar qilib tasvirlaydi. Halbuki hozir muavin raislik o'rniga o'tirgan bu odam vatanimizga sirtdan ko'chib kirgan tatar bo'lib, kommunist Sovetni ulug'lab, proletariat inqilobini maqtab ushirib yuradigan biri edi. Bu men biladigan shahar emas edi. Odamlarimi o'zgargan, ko'chada anglangan til va gap so'zlarmi natunish edi. Ballarimi bu yerning ballari emas, yerim yalang'och ayollarmi asla bu shaharning ayollari emas edi. Oxiri ayolim turayotgan uy tarafga yetib keldim. Uni va balamni ko'rdiganligimni o'ylagan sari alamli qalbim hayajondan dupildashga boshladi. Cho'lponning chehriga qarasamla ichim ajoyib rohat bo'lib qoladi. Eshikni inik chekdim. Birisining ig'ir mangan qadam to'yishi anglandi. Eshik ochilganda hushimdan ketishga tas qoldim. "Kimsan?" deb vaqirab tashladim. Eshikni ko'zlari o'ltirishib ketgan, yuzlari qizirib tortishib qolgandek ko'rinadigan, chochlariga oq kerishga boshlagan biri ochgan bo'lib, quyuq burutiga yavatgan tamqining qoldiqlari chaplashib qolgan edi. Beshimdan oyog'imga bir qarab etgandan keyin, "Mening kimligimni bilmamsan? Hamma odam tanıydı meni. Men pomishchik kapitalistlarni tutadigan qizil qo'g'dug'uchilarning katibishi", dedi. İlipni tayaqlaydigan bilimsiz, nadan ekanligi chiqib turadi. Gerçi yerlik tilda so'zlayapsimi, chiroyidan chet ellik ekanligi chiqib turadi. Yuz qurilmasi, bo'y basti bizninkilarga o'xshamaydi. Ko'zidan chachrab turgan nafrat texim shundoq. "Ezib qolgan o'xshaysan, yo'ldosh", dedi va eshikni qo'pollik bilan yeb qo'yib bo'ldi. "Ah, bu o'yning tilsiz bo'lib qolgani. Bo'lmasa, bizga nima xabarlarni yetkazar edi?" Demak, bu o'ymi yotlarning qo'liga tushibdi. Buni kichik shakldagi ishg'ol desak, hargiz eshib ketmas. Ichimga bir endish tushdi. Ayolim va bolam qayerda? Unimni chiqarmay yaxshilikcha ketib olishim kerak. Meni tonib olsa, chatoqning cho'ngi shu. Tutilib qolsam, hayotimning oxirigacha zindondan chiqolmasligim aniq. U chaqda qo'limdan hech ish kelmaydi. Ro'yimni qoplab olgan endishini, qalbimdagi o'tliq isyonni besib, o'z-o'zimni savr qilishga va temkin bo'lishga chaqirib, u yerdan ayrildim va Koni shahar tarafga qarab mangdim. Shaharning vayron bo'lib, yerim xarobilikqa aylanib ketgan bu rayonida meni, ayolimni va bolamni taniydigan kishilar bor edi. Masjidning xizmatini qiladigan bir yaqinim va ko'chaning do'qmishda satrashxonasi bor yana bir tanishim bor edi. U o'g'limning haqiqiy chechini tushirib qo'ygan edi. "Ey Isit, o'g'limning shu muborak chochlaridan bir tutam saqlab olgan bo'lsam-chi?" Avval masjidga bordim. Taqoq edi. U yerdan hech kimni topolmadim. Satrashning do'koniga bordim. Satrach bir xaridorning chechini tushirayotgan ekan. Menga ko'zining quyruqida qaragan edi, ko'zlarimiz uchrashib qoldi. Burunqidek qizg'in salom qilishga tamshilib, u darhol ko'zi bilan ishorat qilib meni to'xtatib oldi. Ondan meni ko'rmaganga selib ishini davom qildi. Men bilan gaplashgisi yo'qdek turadi. Ichimda "Endi qanday qilarman?" deb o'ylandim va
Nimeli bo'lmasin bir so'rab olay, deb yandagi ko'n yog'och o'rindiqqa kelib o'ltirdim. Satrashning qo'li tizishib ketdi. Oxiri ishini tugatdi. Xaridor pulni berib chiqib ketgandan keyin sharat qilib boyiq odam qo'yib ketgan o'rindiqqa o'ltirg'izdi. Nima ishlar bo'lyotdi Abduxoliq? Dedim men. Bu yerga nima deb kelding? Dedi chigilishib ketgan sochlarimni yasagan qiyofatda harakat qilgach. Osman Baturning odamlarini tutib olgan yerda o'ltiryotdi. Shaharga qandoq kirding? Tez ko'zdan g'oyib bo'l. Bo'lmasa jining ketadi. Istihzo bilan, yo'ldosh, nima ish bo'ldi? Dedim. Men yo'ldosh emas, jinimni saqlab qilishni xohlaydigan bir satrash xolos. Cho'lpon qayerga ketdi? Qechib ketdi. Aloqazodlik bilan uningga tikildim. U so'zini davomlashtirib, bolasini ilib hech kimga sezdirmay ketib qoldi, dedi. Yer zamin cho'rgilashga boshladi. Satrashning qo'lidagi qaychining ovozi charchab ketgan nervlarimni taxim charasiltib etdi. Abdulxoliq mening qayg'u va g'azabdan elishib qolay deganimni his qildi bo'g'ay. Aqlingni ishlat, Mustafa. Biz hozir rahim shafqat deganini bilmaydigan, Allohni asla tonimaydigan kofirlarning qo'lida yashayotimiz. Uning gapini tasdiqlagan tarzda so'radim. Ayolim qayerga ketgandi? Qumulga qarab yo'lga chiqqan bo'lishi ehtimol. Nima ish qumulga ketgandi? U yerga texi sog' salomat bora olgan bo'lsa, hamma yerda tut odamlarni tutib, mejib, o'ngga so'lga ittirib yuradigan gigant qo'ldan birisi paydo bo'lib qolgandek. Qara, nimalarni deb ketdim. Qandoq ifodalashni bilolmay qelyapman. Xalqning beshiga kelgan bu dishvorchiliklarni bu rayon butunlay ruslarning qo'liga tushib ketdi. Bu yerdan tezroq ketib olganing yaxshi. Qattiq etmayman. Uning yadang'i yuzi tatirib ketdi va titrak ovozda. Pasrak gap qilgan Mustafa. Gitlerdan, Germaniyadan kuchlik emassan. Biz degan har tarafdan balo yig'ib turgan, to'rt tarafidan yov hovushib kelayotgan ojiz bir xalq. Satrashning o'rindiqida birdam o'ltirdim. Do'kondan chiqay deyishimga Abdulxoliq maydonga bir tal kommunist iznikini taqab qo'yib, bu iznak seni xili avarchiliklardan saqlaydi, dedi. İznakni maydamni yulib elib, yerda qalayimqan chechilib yotgan kesik chashlarga qaratib atdim va keltirib birni tükürib, puxadan chiqqıcha dassab mejib etgandan keyin do'kondan chiqdim. Nagim borarman? O'z vatanimda turib, boshliqqidek yerim yo'q, g'arib musofirga o'xshab qoldim. Zaminning huquqi mening qo'limda emas. Do'st bilganlarim mendan qochib Ayolim bo'lsa bu voqealarning qaynimiga cho'kib ketgandek g'oyib bo'lib ketdi. Mansurning qashiq baray. Kechini shu yerda o'tkazay. Mansurning uyiga kirgan chog'imda ayoli bilan ikkisi dasturxonning ikki bo'lingida ta'tir qarishib o'ltiratdi. Dasturxondagi tomoqqa qo'l tegmagan edi. Tuyuqsiz kirgachga ikkilisi cho'chib ketdi. Mansur nadomat to'kilib turgan sulg'un ko'zlari bilan men qaradi. Hech kimni topolmadim, dedim. Bolasini elib ketibdi-da, dedi Mansur 5-chi aqab qo'yib. Ha, qayerga ketganligini hech kim bilmaydi ekan. Shundoq bo'lgani yaxshi, dedi Mansur so'zlab o'tib, g'azabdan mushtumlari tugilib, burutlari titrab ketdi. Nima demoqchi bo'lganini anqira olmay turib qoldim. U yuragini alam pichiqi tilayotgandek asrat bilan so'zini davomlashtirdi. Mening bu ayolim qutulibdi o'limning og'zidan, lekin eg'ir badal to'labdi. Nima badal? Rus bolsheviklarni mehmon qilibdi. Tushundingmi? Baya keldi. Ularning mas'alas holda uyimga kirganini ko'rdim. Anglayapsan? O'z ko'zim bilan ko'rdim. Men ularning meni o'ldirib o'tishdan qo'rqib, bir burjakda chashqinda tugilib yoshinib turdim. Bu mening bu ayolim bo'lsa, ular bilan ish-pesh tartishib, eg'iz burun yarashishga boshladi. Men uchunmish. Shundoq deydi. Men uchun qilibdimish. Gap qila. Ey nomussiz xotin. Ayol dir-dir titrab, gaplarni qo'llashmay qolgan edi. O'libli qutlay deb o'yladim, lekin jur'at qila olmadim. Bosqinchilikqa uchragandan keyin nega berib, kimdan panoh tilashimni bilolmadim. Ey Robbim, omonatingni olsang-chu, menga rahim qil Mansur. Ular bu depsenchilikni menga emas, butun o'limalarning, yurtcho'nglarining xotin-qizlarga qildi. Bu gaplarni to'qib olganim yo'q, rost bo'lgan ishni da'vataman. Obdan, dedi Mansur ko'z yoshlari o'ngaklarni bo'ylab oqayotgan qiyofatda. Achchiq kinoya aralash.
Biz bu kechini sening aziz mehmon bo'lib o'tkazaylik. Nomussiz xotin. Atatigan ketimiz. Seni taloq qildim, taloq. Ah, men nima deb soldim? Asli gunoh kimda? Dardimni kimdan ilyapman? Nima bo'ldi menga? Aqlidan adashqandek birdam osmonga, birdam yerga, yana birdam menga qaraydi. Oxiri talvalarcha qaqahlab kulishga boshladi. Mansur ikkimiz yonma-yon ketib boratdik. Mansur o'lib olishni o'yladim, lekin o'zini o'ltirib olish qo'rqinchaqliq, to'xiyraklik bo'ladi. Uning ustiga muqaddas dinimizning ko'rsatmalariga to'g'ri kelmaydi. Ammo menga bek og'ir kelyapti. Mustafa, urushda yengildim. Uni oz deb nomusimni, g'ururimni payxon qilishdi. Qo'g'day olmadim. O'zimni shunchalik yaramas, keraksiz his qilyapman. Bu ishlarning hammasiga bevosita men javobgar. Mening mas'uliyatim. deydi. Mansurning hali odamning ichini etishtiratdi. U ig'ir ro'yi azob ichida qolgan edi. Ko'z oldidagi hamma narsa tugishyotdi. Qo'zg'olon mag'lub bo'ldi. Qimmatli kishilarimiz qurbon bo'ldi. Azam munarlari, masjid qubballari yiqildi. Dinimizdan aziz biladigan islomiy qadr-qimmatlarimiz dafsanni qilindi. Qiz ayollarimiz bo'lsa majburiy holda dushmanning ko'ngli ochadigan o'yinchiga aylantirildi. Qayg'u asiritim uninkidan kam emas edi. Shundoq bo'lsa-mu, uningga tasalli berish uchun sen o'zingga ko'tarolmaydigan yukni ortyapsan. Jahonning raftari ta'tir cho'g'layotgan bu kunlardagi ishlarga javobgar bo'lgudek o'zingni kim deb qolding? G'arbdan kelgan urus bosqinchilari, sharqdan kelgan Xitoy tajovuzchilarini yolg'iz jining bilan to'sib qola olgudek kim eding sen? Sen degan faqat ojiz bir inson. Zimmanga tushgan vazifani ado qilding, dedim. Vazifam? Dedi yo'g'on ichilgan ko'zlarini uzun ketgan yo'ldan uzmay turib. Ah, vazifamiz texicha gadinimizda. Hayotda bo'ladiganimiz bir ishlarni qilishimiz kerak. Navoda bir kunda bo'lsa-mu, kurash qilganning foydasi yo'q deb umidsinib o'tkazsang, omonatga xiyonat qilgan bo'lasan. Ayolining oqibatining uningga bek ig'ir kelganligini tushunib yetdim va ayol kishi degan jiqqo, sana xotinkanmidi? dedim. Talvilarcha qaqahlab kulib qo'yib. Vatanimizning muqaddas tuproqlari bo'lgandi. G'urur, sharaf, nomus deydigan dars qolmadi. Bundan keyin qandoqmi yeb-ichib, uxlab, balaliq bo'lib yashaylarimiz deyman? dedi. Bir to'p kishilarning qo'llarida o'rg'oq, palta degandek narsalarni ko'tarib, bir yoqqa qarab oldirab ketib borganligini ko'rdik. Qurolliq soqchilarmi u yoq bu yoqqa o'tishib turardi. Yenimizdan o'tib ketib borgan bir kishidan nima ish ekanligini so'radik. Kommunistlar masjidimizni tartib olib, xam material ambir qilmoqchi edi. Imom ishikda turib olib, qarshilik ko'rsatyapti, dedi. Angacha bizmi yetib bordik. Ular imomni tutib olib, masjidning qarshisidagi daraxtga chambarchas qilib bog'lab yotgan edi. Faşist kommunistlar imomni masxara qilib, yuzlariga tukirishga boshladi. Daraxtdan sundirib olgan chiviq bilan udul kelgancha savoytdi. Imomning bosh ko'zidan qon to'xtamay eqiyotdi. Mengishdan to'xtab qoldik. Mansur, "Nima ish to'xtaymiz?" dedi. "Boshqa yo'ldan mangsak bo'g'idek", dedim men. Mansur odamning tenini shurkandirib yotgandek bir kulib o'tdi-da, "Yanimda qurolim bor. Meni hech kim to'sib qola olmaydi", dedi. Mansur tapanchasi bilan bir muncha o'qni qalin paxtaliq tonining ichiga yo'chirib olgan ekan. Men uningga nasihat qilib to'solay deb bo'lguncha yugurgunicha yiroqlab ketdi. Masjidning orqa tarafiga o'tib ko'rinmay qoldi. Yetishib olay deb yugurgan bo'lsam-mu, ko'zdan yo'qitib qo'ydim. Tuyuqsiz bir necha pay o'q etildi. Imomni urib, mazoq qilib kulishayotgan qizil qo'g'diqchilardan uchi orqa-orqadan yerga yiqilib, qon ichida so'naylinib yetishdi. Allohu akbar! Mana Allohning intiqomi! deb vaqirdi imom. Kishilar o'q ovozi chiqqan tarafga, masjidning o'gisiga qarashdi. Mansur Dorg'a masjid gumbizi bilan azam munorining orasiga o'chirinib olgan bo'lib, beshi aran ko'rinib turardi. Shu asnoda Mansur: "Hey, ilolmi kuchuklar! Bu degan Allohning uyi. Har qaysingning dafsani qilishini qarab turmaymiz", deb vaqirdi. Yuragim so'qishdan to'xtab qolgandek bo'ldim. Bek qo'rqib ketgan edim. Mansur o'limning bo'sog'isida turardi. O'zini o'p-o'ch qalakak atgan edi. Nima qilishimni bilolmay gangarapla qoldim. Mansur to'xtamay o'q chiqarib atdi. Yana bir nechta kommunist yaralandi. Saqchilar yetib keldi va Mansurni ko'rsatib, "Satqon, aksiyatchi, xoin, xurofotchi" deb varqirashga boshladi. Masjid gumbizi va azan munora qaratib o'qlar yog'dirilgandan keyin birdam jimjitlik hukm surdi. Atrofga qarab turganlardan bir qismi tarqalishga boshladi. Bir necha minutdan keyin Mansur Durg'uning beshi yana qaytadan ko'rindi va vaqirdi.
Cenim tinimdili bo'lsa masjidga kirgizmayman har qaysingni. Yomon bo'lsang jasdim desab ondan kirish. Bu degan Allohning o'yi. Hu ablaqlar. O'q yomg'iri yana davom qildi. Tajovuzchilardan yana biri yer tishladi. Ularning ba'zilarida qo'l bombasi bor bo'lib, masjidning o'g'isiga otdi va portilgan ovoz bilan tang atrofni istida qopladi. Mansur shaksiz o'ldi deb o'yladim. Birdamgacha yordamchi qo'shin yog'di va bu yer jang maydoniga, qon ko'niga aylanadi. Mansur nimishqin bunday qilgandi? Necha 10 kommunist allaqachon masjidni egallab bo'lgan edi. Mansurning bu yerda qarshilik ko'rsatishi ochiq haqiqatni o'zgartira olmadi. Ko'chada turgan kishilarning ko'zlaridan shodlik uchqunlari chachraydi. Ular gumbazning keyinida turib, Allohning uyini qo'dayotgan azamatdan faxrlanayotdi. Bir necha minut ichida masjidning atrofi yana odamga to'ldi. Kishilar kommunistlarga toshlar, shig'illar bilan hujum qilyotdi. Kichik bir qo'zg'olon ko'tarildi. Kommunistlar kirarga tushuk izlab yurishadi. Mansur azan munarining ustida ko'rindi va bar ovoz bilan to'ladi. Allohu akbar! Allohu akbar! Namozga kelinglar! Namozga kelinglar! Jamoat namozi! Atrofda umidsizlik ichida turgan mazlum xalqning ko'zlaridan hayajon yoshlari quyilishga boshladi. Masjidning imomi bog'liqdan qutulib, kiyimlarini kiydida tahorat elish uchun mangdi. Mansur chaqqonlik bilan munardan gumbazning yoniga tushdi va to'lab turib, "Jamoat, bu balkim vidolish namozimiz bo'lib qolishi mumkin. Shundoq bo'lsa-mu, Allohning uyini yolg'iz tashlab qo'ymaydi. Har bir g'irishni, har bir kesak teshini qo'ydinglar. Masjid biz uchun bir binodan iborat emas. Uning ma'naviy qiymati to'liq yuksak. Biz asrlar bo'yi mushu ilohiy qurg'onning soyasida yashab keldik. Kelinglar, 2 rakat namoz o'qiylik," dedi. Musulmonlarning ba'zilari o'lgan, yaralangan yoki qochgan dushman askarlaridan o'lja olgan qurollar bilan qurollangan edi. Mang'amu bir miltiq bilan bir necha pay o'q nisb bo'ldi. Iroqdan rus harbiy mashinalarida kelayotganlarning qarasi ko'rindi. Birdamdan keyinla masjid va atrofidagi kishilar o't ichida qoldi. Bir maydon tangsiz jang boshlangan edi. O'z-o'zimga Osmon Batur bargul saqlayotdi dedim va chekinishga qaror qildim. Mansurni izledim, lekin uning masjidning bo'soqisida qurolni ching tutgan holat yotganligini ko'rdim. Yana bir qo'li yoniga tashlanib qolgan bo'lib, yig'ilib qolgan qonga milinib turardi. Uningga yaqinroq berib qaradim. Nafs to'xtab bo'lgan edi. Uning atrofida o'q tegib yiqilgan nurg'un kishi bor edi. Shehidlarning orasida boyiqi imommi bor bo'lib, oq soqollari qip-qizil qonlar bilan bo'yalgan edi. Tezlikda ketib qoldim. Rahmetlik Mansur mas'uliyatlarining o'lguchi gadini turdiganligiga ishonatdi. Allohning lutfi bilan masjidning bo'so'g'isi shehid bo'ldi. Ko'p kunduzda o'zi yolg'iz turib bir to'p xoinga o'q chiqara oldi. Atrofidagi odamlarni qo'zg'ab chiqdi. Baxt ichida jon o'zgarligida shak yo'q. Qumulga mangadigan yo'l xatarga to'lgan edi. Xaloyiq masjid voqeasi va ruslarning yuz o'rishi haqida paranglashadi. Saylam o'tkazdik deb xalqning ko'zini bo'ymoqchi bo'lishganlari. Shundaq bo'lishiga qaramay, natija xalqqa payliq chiqib qolganda chidamaslik qilishib, suiqasd qilishganlari. Begunoh kishilar bilan turmalarni to'shqizganligi xalqning nazaridan qochmagan edi. Avom xalqqa hamma ish ayon edi. Gazetlarni to'shqizib berilayotgan xabarlarning yolg'on, uydurmalar ekanligini bilatdi xalqimiz. Kommunistlarning atalmish ozodlik degan narsani ko'ylab, urlashtirgan tabriklash faoliyatlari, valaqtakkurlarning ig'izlaridan ko'pik chachirtib so'zlayotgan jo'ylimalari, tamlarni bir olgan shuarlarning hammasi ishg'olni yoshirish uchun o'ydirilgan niqob ekanligi, bu saxtipazliklarda ruslar bilan xitoylarning hamshirik ekanligi hammaylanga kunduzdagi quyoshdak oshkora edi. Eli, Oltay va Cho'chakdan iborat 3 viloyat kommunistlarning qo'liga o'tib ketdi. Qolgan 7 viloyat xoin Burhan shahidining hukmronligida bo'lib, Stalinning o'rlashtirishi bilan u Sharqiy Turkistonning Xitoy kommunistlariga qo'shilganligini jakarladi. Bu xabardan keyin ommani yana aloqazodlik qopladi. Har uydan bir meyit chiqqandek atrof musibat tusini oldi. Kelish oldida turgan dahshatli vahima, xatar va hiyla-mikanlarga to'lgan zulmat qorong'ulik kunlarning aloqazodligi edi bu. Endi Xitoy kommunist armiyasining kirib kelishi bilan xalq zulmning qayta boshlanganligini tushunib ketdi. Halbuki vujudi va ruhiyatidagi yaralar texsa qaymagan, shalvarab turayotgan edi. Uni azdab, top istab chiqqan bu chilbörlar ikki tarafdan qistab kelmoqda edi. Qo'zg'olonchilar Osmon Baturning qo'mondonligida qarshilikni davomlashtirish qarori oldi.
Yana bir grup kishilardan tashkillangan bir hay'at sobiq muavin rais Muhammad ibn Bug'roning boshchiligida chet elga qarab yo'lga chiqdi. Ularning maqsadi Xitoy kommunistlarining zulmini dunyoga anglatib, yordam talab qilish edi. Bu hay'at 1949-yili 12-oyning 12-kuni yo'lga chiqdi. Ular Kashmirning Ladakh shahriga yetib borgan vaqtida boshda birga yo'lga chiqqan safardoshlarning 4dan biri qolgan edi. Qolganlari ya chegarada Xitoy askarlari bilan qanliq etishib bo'lgan, yoki yo'l ustidagi qattiq sovuq ochliq dasidan o'lib ketgan edi. Ularning sovuq va xatarlik tog' yo'llaridagi safari 2 oy davomlashganligi uchun hayot qolganlarning ba'zilarining putqo'llari ushib qolgan edi. Ular mangan tog' yo'llari qor muz bilan qoplangan bo'lib, yo'l ustida 5 daryo bor edi. Tog' yo'li va daryo iqinining agri-bugrilari sababidan bu daryolardan 200 necha qitim kesib o'tishga to'g'ri keladi. Tog' cho'qillarida havo shalang, oksigen kamchil bo'lg'achqa odam va uloqlarning burunlaridan qon eqib to'xtamaydi. Oxiri ulardan oz bir qismi Kashmir poytaxti Srinagarga yetib bora oladi. Bu qatimliq safar xalqimizning o'z dini, erkinligi va mustaqilligini qo'g'dash yo'lida tortgan mislsiz jafo mushaqqatlarining unutilmas bir partisi edi. Men Qumulga borgan bo'lsam-mu, Cho'lponni yoki o'g'limni topolmadim. Qumul shahri azob-uqubat, qayg'u-alam va yovning shumli qo'shqiyib turgan tashlandiq xarobaga aylanib qolgan edi. Xalq kommunistlarning keldiganlik xabardan keyin urkib ketgan padadak har tarafga petirab ketgan, ko'p qismi taqqa, ba'zilari kommunistlarning qo'li yetmaydigan yer izlab chat chegara yerlarga ketishgan edi. Osman Batur 20 ming kishilik qo'zg'olonchi qo'shin bilan bargah qurib turayotgan Barkulga qarab yo'lga chiqdim. Safardishim Mansurni masjidning bo'sog'isida mangulik uyqusida qoldirib xo'shlashganligim uchun mushaqqatlik tog' yo'llarida o'zim yolg'iz mengatatdim. Shu topda Mansur o'zining paqqani bilan vatan tuproqlarini sug'urayotdi. U har turli ilg'or urush aslahalari va buzg'unchi chirik ideyalar bilan qurollangan zolimning zulmiga qarshi kurash qilishdek ulug'vor bir g'oya uchun jinini fido qilgan edi. Suyimlik vatanimni aylanib chiqqan bu uzun safarim jarayonida tog'ning kishini sag'itadigan salqin havosi yuzimga urilgan chog'dagidek rohat va xotirjamlik his qilmagan edim. Chunki tog'larning qo'yni kishiga jimjitlik va beg'amlik tuyg'usi baxsh etadi. Bu yerda pokiz havoni ko'ksimga to'ldirib sumiralaytdim. Qalbimning cho'nqur qatlaridan chiqarib turib tasbih va duolarni o'qiy olaytdim. G'animat olgan yangi tipdagi qurollar bilan harbiy mashqni davom qilyotdik. Bu qurollar 2-dunyo urushida qo'llanilib, dunyoning nizomini ostin-ustin qilishdek vazifalarni ado qilgan qurollar edi. Lekin bular dushmanning aeroplan, tanka, minomyotlardan tarkib topgan qotillik mashinalarining oldida yanala oddiy qurollar hisoblanadi. Cho'lponni ko'ralgan bo'lsam, nima degan yaxshi bo'ladi ha? Cho'p-cho'ng bo'lib ketgan o'g'lim yenimda bo'lgan bo'lsa-chi tehi. Uning bilan sirdashgan, uningga jang mahoratlarini, jushqun marshlarini, qurol ishlatishni o'rgatgan bo'lardim. Ah, qalbim, seni munu quram tashlarda qetib ketdimikin? Oila bo'yicha jam bo'lgan, suygi muhabbatga to'lgan xushal chog'larni eslaganda titirmasmikin deb o'ylab ekanman. Lekin senmi go'sh bilan qanday yaralgan yumshoq yurak ekansan emasmi? Mening gunoyim nima edi? Seningchi. Cheksiz ketgan ufqqa qarab, etiz dalalar, o'rmon yayloqlar, zavutlar va harbiy gazarmalardagi sonsizlagan kishilarni xayol qilatdim. Bu kishilarning ichidan yolg'iz o'g'limni izlab, hammaning chiroyini ko'z oldimga keltirib boqatdim. Cho'nqur xayollarga cho'katdim. O'g'lim, sen qayerda? Ko'zlarimdan yoshlar qo'yildi. Yurakim sig'inish ilkida puchilnatdi. Uzun yillarning yelkamga yuklagan mushkulotlari dastidan tenim qattiq mag'dursizlangan bo'lib, yurakimning holsizligimi uningdan kam emas edi. Har qatim biror bola uchrab qolsa, mehr bilan quchoqlab suyib ketatdim. Ko'z o'ngimdan yiroqlashga qarab turatdim. Hatto ba'zida keyindan qo'llab berib, mevchilarni tutqizib qo'yib, Xo'janiyaz Mustafa ismli bir bolani va opsini ko'rmaganini so'raydim. Ah, qalbim, meni nimancha qiynaydigan sen? Vahimalaring, aslimalaring va sig'inchingning menga tutashtirgan o'tini tog'ning so'g'imi o'chirolmaydi. Vaqtni suslashtirib olmaydi. Qonliq janglar ham bu tuyg'ularni yo'q qilib o'tolmaydi. Osman Batur yuz berayotgan voqealarni to'g'ri tahlil qila olmaydigan, ishlarning taraqqiyotini ko'ra olmaydigan, sodda, nodon biri emas edi. Albatta, tajribalik
qahramon qo'mondon edi. 20 ming kishilik bir qo'shin bilan 100 millionlagan Xitoyga taqobil turib bo'la olmayotganligini, ilg'or qurollangan rus qo'shinlarini mag'lub qila olmaydiganligi uningga ayon edi. Lekin u inqilob va kurash ruhining o'lmasligi kerakligidek yuksak qoyaga ishonatdi. Shundoq bo'lganda Timur Rishadlar kaynidagi mazlum xalq kurashni qolgan yerdan davom qila oladi va bumi yana boshqa bir inqilobning boshlanishi bo'lib davom qilib ma'atdi. Shundala tajovuzlarni doim parakanda qilib turg'ili, zanjirsimon davomlashib turgan jihad orqali Allohning mazlumlarga yordam berishini qo'lga keltirgili bo'ladi. Qanaqli bo'lmasin, taslim bo'lish Osmon Batur va azimatlarining kallasiga kelib qo'ymagan edi. U doim bizga bu bizning taqdirimiz. Bizning peshonamizga hayotli bo'lsak, Qur'onni tashlamaslik bitilgan bo'lsa kerak. Xitoy yoki Rus kommunistlarining hukmronligiga bo'yin ekkanimizdan shahid bo'lib Allohning yoniga ketganimiz ming yaxshi. Allohu akbar. La havla va la quvvata illa billah deydi. Ishg'olchi Xitoy qo'zg'olonchilarning o'zlariga xavf elib kelganligini sezishgan edi. Xitoy hukumati Xoin Ahmad Tayji va Nazar Apandi boshchiligidagi bir hay'atni Barko'lga avatdi. Ular xalqni Xitoy hukumatiga qarshi hujum qilishdan to'xtash haqida targ'ibot qilish va bizni poytaxtimiz bo'lgan Urumchiga berib, Xitoy hukumati bilan suhbat o'tkazishga chaqiriq qilish uchun kelgan edi. Osmon Batur bu chaqiriqqa bunday javob berdi. Qo'mondonlarning Urumchiga berish xatarlik. Biz hargiz kommunistlarning aldam xalqisiga tushmaymiz. Qarindoshlarimizdan Qonunboy va Shahmardan berib bizning talabimizni yetkazsin. Bizning birdan-bir talabimiz erkinlik, fikr va ibodat erkinligi. Tutqun qilishlarning va shaxsiy mol-mulklarning musodara qilinishining to'xtashi, xalq o'z taqdirini daxlsiz o'zi belgilashi qatorliqlarni talab qilamiz. Osmon Baturga dushmanning ilm-fikirlari aydin edi albatta. Shunga kech-kunduz jangga hozir vaziyatda saqlab turadi. Urumchiga ketgan hay'at natijasiz qaytib keldi. Bir qatimliq tog' yo'llarini kuzatishda men Osmon Batur bilan birga edim. Uning mundaq da'vat qilganligini angladim. Endulusga salom bo'lsin. U yerda Allohning irodasi o'z kuchini ko'rsatdi. O'ylab qolaman. İnsanlar nemishqa tinchlik ichida yashamaydigandi? Mayis kulimsirashdan keyin gapini davom qildi. Xitoyning odamlari itning qurtidek mig'miq. Zimin desa bepoyon. Nima yetmay yana bizning yerimizga va boyligimizga ko'z qizartidi? O'zlarining inglizlar va yaponlardan ko'rgan kunlarini unutib qilishdimikan? Birdam jimjitlikdan keyin so'zini yana davomlashtirdi. Qur'on Karim menga shuni o'rgatdiki, hurlik ichida yashash kerak. Uni qila olmasa, aqida uchun kurashga jon pido qilish kerak. Osmon Batur putlarini yerga qattiq urib, jarangliq ovozda: Bu dunyo hayoti to'limi qisqa. Mangulik hayot nima degan go'zal, ha? Shuning uchun Alloh taolo u dunyodagi hayotimizni mangu oyoqlashmaydigan abadiy qilishni iroda qilgan. Davlatlarning va shaxslarning xammati chaqliq bu o'tkinchi dunyo uchun o'zaro put tepishib, urush etishlariga hayronman. Shunga deymanki, Alloh yo'lida o'lish amaliyotda mangu hayot qilishdir, dedi. O'skilan soqolini siylab turib, o'pcho'risiga nazar tashladi va davom qildi. Men Allohga ishonaman. Bugungi kundagi insonlar Allohga ibodat qilishmaydi. Balki kim kuchli bo'lsa, kim boshqalarni qo'rqita olsa, shuningga sajda qiladi. Mayli Berlinda mag'lub bo'lganlar bo'lsin, mayli London, Parij va Amerikada g'alaba qilganlar bo'lsin, hammasi o'xshash. O'pcho'rimizdagi hamma narsa shundoq tez o'zgarishga boshladi. Kishilar, narsalar, qurol-yaroqlar, ideologiyalar, dunyo xaritasi, avlodlarimiz mag'lubiyatning qurboni bo'lishga boshladi. Eg'izlardan yangi so'zlar, oshqin shuarlar tushmaydi. Qiz ayollarcha tahi. Ah, xudo. Qizlarimiz ko'chalarda yerim yalang'och holatda yuratdi. Taraqqiyot nomidagi sapsata, quruq davron va buzg'unchilik kelkuni oldiga uchirgan lekin narsani yalmab supurib ketib atdi. Acaba insonlar taraqqiy qilish va madaniylashish uchun zolimning qamchisidan qo'rqib titirishi, erklaridan mahrum qilinib, qul malaylardek ishlatilish kerakmi? Tarbiyaga ega bo'lish uchun iymondan chiqish shartmi? Nimishqa taraqqiyot degan adolat va hurriyat bilan chiqish olmaydi? Nimishqa butun dunyo koinotning yaratquchisiga iymon etishda birlik kelmaydi? Nima uchun ayollarning badallari yanglashlanmay, buzuqchilik, fitna fasod avj olmay turib gullangili bo'lmaydi? Nimishqa bir qavm yana birisini yo'qotmay, bir millat yana bir millatning zaminiga yot irq va yot millatlarni ko'chirib kelib, aslidikisini qo'g'lamay turib do'stan o'tolmaydi? Bu kunlarda yuz berayotgan ishlar menga shaytonning o'yinlaridek bilinadi. Jangchi sabdoshlarimga doim pok va sap inqilob ruhining
tağ çoqullarida parlap turdiganligini aytatdim. Mömin musulmonlar jumlasidan bo'lgan Osman Baturga qaraganimda o'tgan solihlarning simasini ko'rgandek bo'latdim. Bu kishi munqariz bo'lgan bir naslning butun umidini isil ixtisoslarga ega, parlaq, qadimiy bir madaniyatning intilishlarini o'ziga mujassamlagan edi. Shunga men o'lgichi bu kishining keynidan minishga bel bog'lagan edim. Eng yangi urush aslahalari bilan qurollangan Xitoy armiyasi bilan bizning jangchilar orasida keskin janglar davom qilyotdi. Bir qator janglarda utuq qozondik, lekin bu zafar osonga to'xtadimi? Albatta yo'q. Dushmanga to'xtamay yordam kelib turadi. Bizning odam sonimiz bo'lsa, barg'ansir ozlayotdi. Ya'ni bu zafarlarni mislsiz ig'ir qurbonliklar badaliga qozonatdik. Osman Baturning yigitlarimiz intiqom uchun o'zlarini o'limga yetyapti deganligini angladim. Men uningga hurmatli general, azmatlarimiz o'z vazifalarini yaxshi biladi, dedim. Osman Batur: ular doston yozyapti Mustafa Hazrat. Qonlari bilan mangulik doston bityapti. Lekin avangard qismdagi qarindoshlarimizdan olgan xabarlarga qaraganda dushman bir qatimliq dahshatli jangga tayyorlanibdi, dedi. Bir necha kun o'tar o'tmas Osman Baturning deganidek chiqdi. Qurt qo'ng'izdek yamrab kelayotgan Xitoy qo'shinining hujumiga uchirdik. Bu qatimliq jang to'xtovsiz 3 oy davom qildi. Xitoyning Qinxay o'lkasi tarafga qarab chekinishga, chechilib ketgan qo'shinni shu yerda yig'ish va shu yerni kommunistlarga qarshi hujumning bosh shtabi qilish qarori ilindi. Lekin Qinxayga mangadigan yo'l bexatar emas edi. Har tarafdan o'lim ma'rab turibdi. Qanxo'r kafir bizni chambar shaklida qorshib olgan bo'lib, dushmanning muasirasiga tushib qoldik. Xitoyning Gansu o'lkasiga qarashliq Anshi shahridan 10 ming Xitoy askari besib keldi. Hammamiz fidokorlik bilan o'zimizni jangga otadigan bo'lib ketdi. Hamani qochib qutulg'ili bo'lmaydigan o'lim burnimizga purab turayotgandan keyin hech ish qila olmay ketguncha dushman bilan elishib o'layli, yetib o'lgich etib o'l deb o'ylaydik. Oxiri 1950-yili 8-oyda Xitoyning Qinxay o'lkasi tavallikidagi Maxay shahriga yetib keldik. Bu yerda bir mezgil aram elish, safarimizni tuzab retga selishni o'ylashgan edik. Men shaxsan Cho'lponni va o'g'limni izlayotdim. O'lib ketishdan burun ularni bir ko'rib olsam deb arzu qilatdim. Ba'zilar mushunda qalaymaqan kunlarda bu arzuyimni bir xam xiyol deb o'ylashatdi. Yana ba'zilar vatanimiz munqariz bo'layotgan, xalqimiz dushman topini ostida ingrayotgan mushundaq bir paytda mening xotin bolamning g'amini qilishimni shaxsiyatchilik deb ayblashatdi. Men ularning ayblashlariga parvo qilib ketmadim. Meningmi yurkim tashamasdi. Bizni qo'g'layotgan dushmanning oyog'i uzilib qolgani yo'q. Gansu o'lkasi qarashliq Dunhuang shahridan minglab Xitoy askari bostirib kelyotdi. Keynimizdanmi Sharqiy Turkistonlik Xitoy bilan bo'lgan chegarasi hisoblangan chaqliq orqali yana minglarcha Xitoy yopirilib kelyotdi. General Osman Batur xitob qildi. Do'stlarim, tugilib yashashdan jasurlarcha o'lishni ala bilgan azimatlar. Bugun kecha Maxay shahri hujumga uchrashi mumkin. Dinsiz davrning sharafli shohidlari. Chilbörlar ilgirlash yo'llarimizni to'sib bo'ldi. Dushmanning qizil bayroqlari ufqlarni qon rangida bo'yadi. Qassob chig'ida kunda biror qo'yni qushxonaga apirib bo'g'izlaydi. Ammo bu dushmanlarga qo'y nima, inson nima? Oldiga nima uchursa urib so'qib bo'g'izlab mengyotidi. Barikuldan tortib mushu yerga kelguncha mengib o'tgan bu uzun yo'limiz erkinlik jangchilarining so'ngaklari bilan bitgan. Ularning mushkanbar ittiqqonlari bilan sug'urilgandir. Safarimiz uzun va mashaqqatli bir safar bo'ldi. Nurg'un ayollar va bolalar har tarafga qatirab bizni so'ygan kishilarni izlab yuribdi. Urumchining radiolarida kommunistlarni kuylaydigan qizil naqshlar yangrab, vatanimizni azg'un ideyalar bilan bulg'ayotdi. Vatan o'g'lonlari o'z uylarida mahbusning kunini ko'ryotdi. Emgak lagerlarida majburiy ishlatilyotdi. Odamsiz chet qishloqlarga surgun qilinib, tugashtirilyotir. Yana nurg'unlari o'lim maydonlarida unsiz pig'onlari Allohga yelinishlari bilan o'limning melodiyasini yangrayotdi. U tirik shehidlarning oqibati bu yerda jang maydonida shehid bo'lganlarnikidan ichinishliq. Do'stlarim, jangga otlanayotimiz. Agar aranglardan hayot qolg'uvchilar bo'lib qolsa, bizning jihad hikoyamizni, tortgan azob uqubatlarimizni dunyoning har qaysi joylaridagi uxlab yotgan musulmon ummatiga anglatsin. Mashriqdan mag'ribgacha arab dunyosidagi Indoneziya, Malayziya, Turkiya, Hindiston, Pokistondagi musulmon qarindoshlarimizga Turkiston Allohning va insoniyatning dushmanining qo'liga tushib, ikkinchi Andalus bo'lib ketdi desin. Kim biladi? Musulmonlar bir kunlarda g'aflat uyqusidan uyg'onib,
hamkorlashib dushmanga jang e'lon qilsa, Alloh taolo ularga nusrat berib qolsa ajab emas. Dunyoning har qaysi yerlaridagi musulmonlarga aytinglar, dushmanning gazet jurnallariga ishonmasin, o'ydurma tarixiga, falsafasiga ishonmasin, chaqiriqlarga aldanmasin. Osman Batur beshini ko'tarib osmonga qaradi. Ondan qiblaga yuzlanib bizni namozga chaqirdi. Ertasi dushman butun kuchi bilan bizga hujum qildi. Jang nihoyat qizib ketdi. Oxirgi qatimliq jangda elimizdagi hamma narsamiz, g'ururimiz, iymoniy kuchimiz bilan maydonga tushdik va mag'lub bo'ldik. Osman Batur dushmanning qo'liga tushib qoldi. Egizrak bir cho'qqida qarab turatdim. Uning beshini tik tutib, mag'rurlarcha mengayotganligini ko'rdim. Kommunistlar ha deb uning yengidan, bo'kidan va tonining peshidan tortib tashlaydi. Osman Batur bo'lsa, putqo'li kishanlik holatdami ularning yuziga tükürib, putlab bo'lsa-mu bo'y bermaydi. Mujohidlarimiz shuncha talofatdan keyin hayot qila olgan ozg'ina jangchi har tarafga chechilib ketdi. Lekin hammasi degidek Kashmir chegarasi tarafga qarab yo'l olgan edi. 1951-yili 29-aprel kuni qahramon general Osman Batur jazo maydoniga elib kelindi. Turkistonlik va Xitoy bo'lib 90 ming kishi bu maydonga qattiq tahdidlar bilan haydab kelingan bo'lib, qahramonga beriladigan o'lim jazosini ko'rishga zo'rlangan edi. Shundaq qilib Osman Batur shahid bo'lib ketdi. Meni tonimaydigan bir to'p kishining orasida qolgan edim. Amaliyotdimi tonilib qolmaslik uchun Dunxondan kelgan askarlarning kiyimini kiyib olgan edim. Shahid Osman Baturga qarab, ko'zlarimdan yosh quyilib tursa-mu, asabiylarcha kulitdim. Yashsun adolat deb varqiraytdim majnunlarcha. Shum niyatlarning ko'nglidek qap-qorong'u bir kechada yo'lga chiqdim. O't dengizidan qochqanlarning sepiga qo'shildim. Bir necha kechilik jafoliq safardan keyin Kashmir chegarasiga yetib keldik. 20 ming qo'zg'olonchi jangchidan bu yerga yetib kelaligini faqat 300 atrofidagi kishi edi. Chunki dushmanlar chegaraga tutashgan yo'llarni qattiq qamal qilib, Tibetning Sinkurs, Kutsao va boshqa shaharlarda jangchilarimizni qo'g'lab yurib, o'qqa tutib Dushmanmo xil qattiq talafotga uchirdi. Oxiri bizdan chegaraga yetib kelgan 300 dek kishi Kashmir tavalligiga o'tdik. Ko'pinchisi eri shahid bo'lib tul qolgan ayollar, dadasidan ayrilib yetim qolgan kichik bolalar edi. Nihoyat Kashmir poytaxti Srinagarga yetib keldik. Bizdan burun yetib kelgan turkistonlik mujohidlardan bir jamoat oldimizga chiqqan bo'lib, ko'zlar alaman ichida tonishlarini izlashatdi. Tepishqanlar quchoqlashib, ko'rishib degandek atrof qaynon tashqinliq cho'mib ketdi. Safarning ardiqqa qattiq yetgan va necha kechadan beri uyqusiz bo'lganim uchunmikin bir bo'lingda uxlab qoptiman. Qanchalik vaqt o'tganini bilmayman. Yumshaqqina bir qo'lning yuzlarini mehri bilan silishdan uyg'onib ko'zimni ochdim. Uyg'onsam kun patay deb qolgan ekan. Yo'q, uyg'onmagan o'xshayman. Tush ko'ryotamdiman qandoq? Ah, xudo. Kashmir ayollarining kiyimiga o'xshaydigan kiyim kiyib olgan cho'lpon ko'z oldimda turardi. Uning yanida cho'p-cho'ng bo'lib qolgan o'g'lim. To'g'ri, men uni tanib oldim. Optob tukib, bug'doy o'nglik bo'lib qolgan bu chiroyli yigit mening o'g'lim shu. O'g'limning sochlarini to'ymay purashqa, cho'lponning yuzlarini siylashqa boshladim. Ko'zlarimdan yoshlar quyulatdi. Bo'g'zimga bir tugunchak turib qolgandek bo'lib, tilim gapga kelmayotdi. Cho'lponning ko'zlari shodliq yoshlarga to'lgan bo'lib, meni bag'riga bosdi. O'g'limmi meni chang quchoqlab olgan edi. Sizlarni o'limdan qutulib qolar deb o'ylamagan edim, Mustafa. Ko'zlarimga ishonolmayapman. Chochlariga qurur tushibdi. Yuzlarini yillarning yo'l izlari qoplabdi. Silsiz o'tgan bu yillar bir asrdek bilindi. Balamning peshonasiga mehri bilan suyib qo'yib, musulmon xalqimni chegaraning o tarafida Xitoy va Urus ikki yirtqichning panjasi orasiga tashlab qo'yganim uchun ko'nglim to'lim yerim, dedim. Cho'lponning chiroyi bir qavat qayg'u alam bilan qoplangandek sulg'un edi. Hasrat bilan Baytul Haramga berishni bek orzu qilardim. Makkada yoki Madinada yashab qolsak, nima degan yaxshi bo'ladi? deb pichirladi. Keynimga burilib, qorong'ulik qo'yniga singib ketayotgan ufqqa qardim. Masjidning bo'sog'isida shahodat sharbitini ichgan Mansur Durg'uni esladim. Tümür rishatqlar keynida jon uzishgan mo'min qarindoshlarim yodimga keldi. Osman Baturga ergishib kirgan janglarda shahid bo'lgan sabdoshlarim ko'z oldimda namoyon bo'ldi. Osman Baturni jazo maydoniga elib ketib borgan chog'dagi odam dengizining simosi ko'zimga qaytib ko'ringandek bo'ldi. Baytul Haramga borayli, dedim men g'amkin ohangda. Charchab, oldin ketgan ro'yimizni tirildirish uchun
muqaddas zamzam tomchilariga ehtiyojimiz bor. Xiyol qushlarim qanotlandi. Mana men bir top hojilarning orasida Xitoy va Ruslarning tumur qafaslardan qutulgan musulmonlarning ozodlik xush xabarini yetkazib to'g'lab yuratdim. Mana kepallarni yirtib tashlab, tavhid bayroq ostida jam bo'lib, asoratdagi millionlagan qarindoshlarni qutqizish uchun yo'lga chiqqan milliard kishilik musulmon jangchilar qo'shini ishitib turatdim. Mana bu mening hikoyam.